Müstabik sonuçlarındaki çünkü katı tercih besin ve yan kesitlerine karmasın bu halkara uygun satılmışsın ki ikinci katılık soğutu mana siz ottağımız yolda yani London'daki Sultan Sarayı'da 9. ayının 13 günü London vaktiyle saat 9 vakti Ankara gideriz arkadaşlar. Mana bugün bu soğut çünkü silge kadar koydu. Birazdan sot başında arkadaşlar bugünkü sotumu yani 10 kişi guvalık verdi. Kırıksallık ve çetellik satışçılardan bulup 10 kişi guvalık verdi. Bunlarınki 5 neferi kırıksallık arkadaşlar. Bizimki tuncu guvaçımız bugünkü sotta tuncu bulup guvaçı verdiğin guvaçımız Merkez Oslo'daki Uygur Adliye Ambarı'nınki programı Guvalık verdi, kırıksallık ve çetellik satışçılardan bulup 10 kişi guvalık verdi. Bunlarınki 5 qilgan so'zida bu sotninki shu xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasininki shu ikkinchi qitimliq soti bilan bu sotninki butunlay oxirlashadiganligini va 3-chi qitim sot ichilmaydiganligini va 12-chi oyninki 9-chi kuniga qadar bu hukm chiqarish ishlarini oxirlashtiradiganligini va 12-chi oyning 9-chi kuni nihoyat keng ko'lamli, zo'r ko'lamli bir axborot e'lon qilish murosimi orqali sotninki hukmini rasmiy dunyoga e'lon qildiganligini bildirdi aziz qarindoshlar. Shuning uchun bu qitimli sot nihoyat muhim. Ikkinchi qitimli sot bu qitimli sotning bir aloyligi bu qitimli sotga taklif qilingan chet ellik mutaxassislarning mutlaq ko'p qismi asosan huquqchilarning, qonunshunoslarning, advokatlarning tarkib topdi. Bo'libmi irqiy qirg'inchilik masalasini alohida tadqiq qilayotgan mutaxassislar ko'proq chaqirildi. Masalan, tunagun sotning 2-chi kunimi Baxtiyor apandim shundaqmi bu nihoyat muhim. Maqsadsiz shu irqiy qirg'inchilik masalasini tadqiq qilayotgan va xalqaro tunilgan ikki mutaxassis tadqiqotchi tunagun guvohlik berdi va bu guvohlikni nihoyat zo'r ta'sir paydo qildi. Aziz qarindoshlar, bu xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasining 2-chi qitimliq soti boshlangandan buyon bu sot haqida xalqaro matbuotlarda nurg'un inkoslar bo'ldi. Mustabid Kommunist Xitoy hokimiyatimiz sot boshlanishdan bir kun burun Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bo'lsin, atalmış Abdunum rayonluq hukumat bo'lsin, hammasi keyin-keyindan Beijingda axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, bu sotqa qaratgan hujumlarni favqulodda kuchaytirdi va hozir qaraydigan bo'lsanglarmi, Xitoyningki butun ichki tashqi matbuotlari mushu xalqaro Uyg'ur sot kollegiyasi qilingan hujum, tuhmat va bu sot kollegiyasida guvohlik bergan mayli chet ellik bo'lsin, mayli Sharq Turkistonlik bo'lsin, bu sotda guvohlik bergan şahitlarga qaratgan haqorat, tuhmat, tahdidlar bilan to'ldi Baxtiyor apandim. Albatta qarindoshlar, biz mushu bugungi sotninki oralig'ida, qisqa dam olish vaqtida biz mushu sot ichilgandan buyanqi buningki xalqaro matbuotlardagi inkosları Xitoyningki buning ko'rsatgan inkosları haqida maxsus biz bu yerda xalqaro Uyg'ur harakati Reisi hürmetlik Roşan Abbas Hanım bilen bir yerde birazdan keyin bir sohbet ötkizish imkoniyatimiz bulundu. Aziz qarindoshlar, bugungi sotda biz 10 guvohchininki 5'si Sharq Turkistonlik dedik. Bu yerda nihoyat muhim bir kun bugun. Muhim deyishimdagi sabab bugun 3 tane lager shahidi, yangi lager shahidi. Ko'pinchalar ko'rib bakmagan, anglab bakmagan, nihoyat shu Qozog'istondan zo'r jafo mushaqqatlar bilan intayin mushkul
bir şekilde London'a saq-salamat yetib kelgan 3 nafar Qozoq lager şahidimiz guvalıq berdi Baxtiyor efendim. Shunda Xudayma kun tartibiga qarab baqayli. Masalan, bu lager şahidlarimizdan Baqit Ali Nur ba bugun o'zi G'o'lji Chapchaldan uningdan keyin bu yerda Erbaqt Otarbay efendim ba bu Altaydan o'zi Sharq Turkistonning Altaydan uningdan keyin O'ryenbek Ko'sibek efendim ba bizning Sharq Turkistondagi Cho'chakdan bularmi Allah razı olsun bu 3 Qozoq lager şahidimizdan bu Xitoyniki shunda qattiq besim va ta'qib qilishiga va Qozog'istonning sharoitini bilasizlar, Qozog'iston hukumatining Xitoy bilan bo'lgan munosabatini bilasizlar, aziz qarindoshlar, bu yerda demasakmi, shunda qattiq besim qarmay, nihoyat jafoliq bir nimalar bilan dunyo uyg'ur qultining tirishchanligi sotninki yordami bilan nurg'un davlatlarni aylanib, nurg'un jafo mushaqqatlarni tortib, ming dasta Londonga sog' salomat yetib keldi va bugun guvalıq 3'sila bugün guvalıq bir ders qındaşlar. Tünögen qısqacha ularninki ikki o'ylarning ikkisininki uyg'urchasini aytdi yaxshi shunda bu Baxtiyor efendim. Ikki o'ylarninki uyg'urchasini aytish yaxshi. Birisi biroz baldirch ketganka vatandan Qozog'istonga ama shundaqda ularga maxsus bir qozoq tarjimonlik qildi. Bu yerda shuni eslatib qo'yamiz qarindoshlar, shu sot boshlangandan tortib biz avval qatimliq masalan 6-oyning 4-kuni chaqirilgan tunji navbatlik sotda ba'zi sabablar tufaylidan chet ellik mutaxassislarning chet ellik guvohchilarning so'zlarini uyg'urchaga tarjima qilish imkoniyatimiz bo'lmagan. Bu qatim dunyo uyg'ur qulti maxsus 3 nafar tarjimonni vaqtli sot uchun taklif qildi va bu 3 tarjimon sizlarga bütün sotning jarayonini, chet ellik mutaxassislarning so'zlarini, uningdan bağlash shahidning sotchilarning bütün so'zlarini sizlarga udulluq uyg'urchaga tarjima qilib berdi aziz qarindoshlar. Bu yerda mush fursatdan foydalanib turib, huzuringlarda sizlarga vakolatan men mushu fidokor 3 tarjimonimizga bir tarjimon hozir bir yerda bor. Ayrım bir xonada tarjimonlik qildi. Bu yerda bizning uyg'ur ziyolilardan, aktivistlarimizdan Xalqaro Uyg'ur qalamkashlar jamiyatining raisi hurmatli Qaysar Abdurasul efendimning tarjimonligi bilan boshlandi. Uningdan o'ziga uyg'urcha Yusufjon deb ism qo'ygan va o'zini uyg'ur deb qaragan bir girman do'stimiz bor, ismi Rune. U tor orqali tarjimonlik qilyapti 3 kunning yog'i. Yana birisi bizningki Amerikadagi yosh aktivistlarimizdan Mustafa Aksu efendim mi tercüme işleriga yardımcı kılıvatıdı. Bu sebepten mi sizlerge vakalten bulağım tekrar rahmetimni bildirmen. Hürmetli Baxtiyor efendim sizden yani qo'shimcha qiladigan so'zingiz bor. Masalan bugungi sot tunji guvohchi bugungi sotdagi siz riyosatchilik qilayotgan Uyg'ur adliya arxiv ambirininki program yetakchisi Muattar Ilhut xonim. Bu haqda biraz qisqacha oldin uchur beralamsiz? Muattar Ilhut xonim desak to'g'ri bo'ldi. Bu qatimqi bizniki Uyg'ur adliya arxiv ambiriniki Muattar hozir sot zal kirib bo'libdi. Mana bu qizimiz qarab baqsaq bo'ldi. Endi bizniki Uyg'ur adliya arxiv ambiriniki bu yillik dokladini bermoqchi, chunki bu dokladni Uyg'urlar tarafidan ishlangan. Ya'ni 1 yillik tadqiqotning natijasi bo'lib, bu bizniki tadqiqot o'rniga emas, butun Uyg'urlarningki shu lager deyotganlarningki hem lager sistemasi to'g'riliq berilgan cho'ng hajmli bir doklad. Shuni qisqartib qo'ygan doklad bermoqchi. Muattar o'zi kichik bo'lsa-mu nihoyatda jo'shqin, chaqqon hem iqtidori yuqori bir xizmatchi deb qarashga bo'ldi. O'tgan qatim guvohlik bergan, lekin boshqa tadqiqotchilarga o'xshashlar bir qatimliq 1 yillik tadqiqotning natijasida qisqa vaqtda tugamaganligi uchun 40 minut yani vaqtim yana qayta taklif qilindi. Bu o'tgan qatim sotga chiqqan, yani taklif qilingan mutaxassislarning ichidagi birisi. Bizningki rahmat aziz qarindoshlar, avval qatimliq sot, ya'ni bu yil 6-oyning 4-kuni chaqirilgan tunji navbat sotni izlagan qarindoshlarimiz balkim xotirlagan bo'lsanglar kerak. Bu Muattar qizimiz, o'zimizning qizimiz deydi, 23 yosh. Bu o'zini shu Uyg'ur davosiga atgan bizningki yosh kelgusiga umid berishgan yosh aktivistlarimizning biri. Oldin qatimliq sotni nihoyat jasurlik bilan o'zi shuncha kichik turib, nihoyat jasurlik bilan guvohlik bergan. Boya Baxtiyor efendim deb o'tgandek o'zi nihoyat kular yuz bir qizimiz, o'zi Norvegiyada cho'ng'ilgan. Dadisimi nihoyat vatanparvar bizningki
davani Dünya Uyg'ur Kultini, Norvegiya Uyg'ur Komitetini Baxtiyor apandim riyosatchilik qilayotgan, nihoyat yaxshi qo'llab kelayotgan bizningki vatanparvar qarindoshlarimizning birisi, bu yerda Abdurashid apandim, Norvegiyadagi shu Abdurashid apandimning qizi hozir shu maxsus da'vo ishlariga yordamlashyapti. Biz bilan paranglashdik Baxtiyor apandim necha kun yog'i o'zining bu shu Uyg'ur da'vosi uchun, Sharq Turkistonning milliy mustaqillik da'vosi uchun o'zininki bu shu kurash qilganligidan nihoyat faxrlanganligini, g'ururlanganligini va ota-onasining bundan nihoyat xushal bo'layotganligini ifoda qildi. Shundan Baxtiyor apandim, Alloh qizimizga kuch-quvvat bersin, Janob Alloh. Tövəndə biz ötündüyünkü nihoyat ciddi bo'lgan bir guvohlikni yana bir qatim eslab o'tishni to'g'ri ko'rdim. Chunki tünögün guvohlik bergan bu John Parker bilan Yona Diamond bu ikki tadqiqotchininki bir nemisi bor tadqiqoti. Yani bu yerda ko'rishga bo'ldi, yani Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi deb bular bir tadqiqot dokladini yozgan. Dokladning asos mazmuni yani xulos shuki, Xitoy Cumhuriyati 48-yilda imzolagan irqiy qirg'inchilikning oldini olish va uni jazolash aktnomasi, irqiy qirg'inchilikqa qarshi turish aktnomasiga xilof holda Uyg'urlarga qarata elib borgan irqiy qirg'inchilikning javobgarligini ustiga olish lozim. Bu xulosa mavjud dalil isbotlarni injiqlik bilan ko'rib chiqish va isbot paketlarni xalqaro qonunga tatbiqlash asosida chiqarilgan deb yozilgan. Yani bu yerda Xitoyninki Uyg'urlarni yo'qotish niyati, nihoyat ochiqligi, yuqori qatlamning maqsadlik buyrug'i bilan elib berilganligini nihoyat inchga tafsiliy bayon qilib o'tgan. Tünögünki bu 2 soatlik yani kechiringlar, aslida 1 soat berilgan vaqt 2 soatga so'zilib ketdi. Yani 9 sotchininki hammasi bu yerda bas savol so'radi. Savol so'rab bu sot meydanını nihoyat qizityapti desak bo'ldi. Nihoyat jiddiy bir nem bo'ldi. Undan boshqa mishadan bularningki davlatning umumiylik siyosat yurgizish shakli va takrorlangan buzg'unchilik deb irqiy qirg'inchilik qilayotgan 5 turni o'ttirib qo'ygan. Yani Uyg'ur oilalariga o'rilish buyrug'i, bumi buyruq bilan elib berilgan keng ko'lamli tutqun qilish, keng ko'lamli tug'utning oldini olish strategiyasi. Bundan boshqa Uyg'ur bolalarini davlat igiligi o'rinlarga majburiy yo'tkash, yani yataqliq maktablarga yo'tkash, majburiy ortiq emgak kuchi deb yo'tkash qatorliq ayollarni ishkirga yo'tkash. Yana birisi Uyg'urlarning o'z kimligi va mahalla hayotini yo'qotish. Yani oilalarga erlarni tutib Xitoylarni zo'lash, lekin oila muhiti, mahalla muhitini o'ylanib chiqib, buni Xitoycha, yani o'zining terilgan yerlaridan ayrilib Xitoy mahallariga, yani o'z shakli o'zgargan lagerlarga so'lashga o'xshash. Undan boshqa ziyolilar va jamoat arboblariga nuqtaliq zarba berish qatorliqlarga bu yerda irqiy qirg'inchilik qilmishlari, irqiy qirg'inchilikqa qarshi turish aktnomasida ko'rsatilgan qilmishlarning har qanday biri irqiy qirg'inchilik hukmini e'tirof qildi. Bu doklad ko'rsatilgan dalil isbotlar Uyg'urlarga qarata elib berilgan irqiy qirg'inchilikqa qarshi turish aktnomasi 2-moddasining odin egichi bo'lgan har bir moddasiga xilof chiqganligini ko'rsatdi debdi. Demak, bu nihoyat bir muhim bir doklad Tünögünki nihoyat muhim. Aziz qarindoshlar, hozir sotchilar, bosh sotchi Jeffrey Nice oliylari, sotning bağlash hayiti, sotning bosh advokati Hamid apandilar hammasi sot soliga kirishga başladı. Aziz qarindoshlar, Xitoy hukumati Tünögün Xinhua to'g'ri, Xinhua axborot agentligiga cho'ng bir bosh maqola e'lon qilib, atalmış Uyg'ur alayda sotning abtibashasini eshib tashlaydi degan bir bosh maqola e'lon qilib, sotning tunji kuni bo'lgan ba'zi ahvollarga qarata nihoyat ig'ir darajada raddiya qaytdi. Ma'lum deyotgan Xitoy o'zini oqlashdan ko'yga tushdi, parakandasiga tushdi. Az qanday sot boshlanib qopti. Unda bo'lsa biz sizlarning diqqatinglar sotda bo'lsin. Birozdan keyin sot orlig'idagi damlash vaqtida tekrar yana sizlar bilan yuz ko'rishimiz. Diqqatinglar sotda bo'lsin.
Good morning, Mr. Chairman. If we may, shall we start the process of the third day of hearing? Thank you. Our next witness is Ms. Mute Ilikat. Ms. Ilikat is a project researcher at Uyghur Transitional Justice Database. Tövende bir Uyghur şahit guvallık berdi. Ms. Ilikat holds a BA in Politics, Economics and a BA in Comparative Politics from Bergen University. Ms. Ilikat has been involved in human rights advocacy for focusing on insan hakları hakkında hem Uyghur bopmu Uyghur meselesinde 2018 yıldan başlap hizmet qilib kelmekte. Hem Norvegiyanınki media sistemlerinde işleyen 6. aydaki yığında mı kampga solangan mahbuslarnınki hem ailesinden ayrılgan balla hakkındaki nurgulagan köp uçurlarını bergen idi. Sizin 20 minut vaktiniz var. Söz sizge össün. Meni qayta teklif qilganliginglar uchun ko'p rahmat. Atiganliginglar xayrli bo'lsin. Men bizningki ishlash metodologiyasimizni UTGD'ninki tushundirmoqchiman oldi bilan. Bizningki tadqiqotimizningki oxirinishini tushuntirib o'tayim. 1950-yillardan keyin Cumhuriyet Komünistik Partisi bu mecburi emgak qildirish siyosatini qo'llanib kelgan. 1994 yılında Xitayninki bu işlep çıkarış nima deymiz, emgak arqılıq özgertish turumlarını özgertishni talab qilgan xalqaro jamiyat 2017 yılları Xitoydagi hukumatsiz tashkilot tadqiqotchilari ma'lumotidan ko'ra Xinjiangda qo'lga olinganlarning soni Xitoydagi umumiy sonning 20% ga yetilganligi to'g'risida uchur bergan. Ya'ni bu hozirgi yaqinqi zaman yaqinqi yillarning bo'layotgan bu kamp bo'lgandan keyin odamlarning soni taqdim ko'p bo'lgan, tutilganlarning soni that was officially abolished in 2013. Xitoyninki boshqa yerlarda bo'lsa 1913-yildan boshlab bu majburiy emgak bilan tarbiyalash jinoiy ishlar qonunlari yo'qotgan bo'lgan bo'lsa-mu, ammo bizning Uyg'ur rayonida bu ishlar nihoyatda ko'paygan. Xitoy hukumati o'zlarininki shundaq bir kampninki bog'lig'i va majburiy emgak bilan tarbiyalash o'rinlarininki bog'lig'ini e'tirof qilmay kelayotgan bo'lsa-mu, bizningki tadqiqotimizdan ko'ra amaliyotda bugun yana ularninki mavjudligi haqida nihoyatda ko'p uchurlarga erishdik. Bizningki bu tadqiqotlarimizdan ko'ra Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarninki Sharq Turkistonda yo'qolib ketayotganligi yoki bo'lmasa Sharq Turkistonda noma'lum turmalarda turadiganligi hem nurg'unilgan boshqa yerlardami o'xshamagan darajadagi tutib turish o'rinlarining borligi haqida nimalar uchurlarni egalladik.
Bizningki bu nimalarni jiqqan, uchurlarni jig'ilgan o'rlarimiz asosan sosyal medialarni asas qilgan ba'zi bir kamplarningki o'rnini biz aniq bilib bo'lmagan bo'lsakmi, ammo keyingi vaqtlardagi shu sosyal medialarda guvohlik berayotgan oila a'zolarininki guvohliklari orqali bilgini bo'ladi. Yana birisi bu guvohlik sosyal medialar guvohlik berayotganlar do'stlari, oila a'zolari yoki xizmatdoshlari shu taniydigan odamlar bilan bo'lgan munosabatlar haqida ham ularningki shu vaqtdagi ahvoli to'g'risida bizga ma'lumotlarni shu yerdan ola olamiz. Ama bo'lmasa bu Jungo Kommunistik Partiyaningki bu uchurlarni qamal qilish siyosatidan nayt kuchlik bo'lganligi uchun bizningki ularni ola olishimizga nayt ta'sir bo'ladi. Undan boshqa Xitoyningki hukumat hujjatlardan nurg'unlagan hujjatlar teshiga chiqdi. Masalan, qarqash tizimligi hujjati yani Dr. Zen'ninki 2020 yılı oturup koygan narsa. Ondan başqa satelit orqali yoki sun'iy amraning orqali yerlik o'rinlarninki o'rnini belgilash. Ondan başqa 10 ming gumonliq terroristlarninki tizimligi o'tirg'i chiqdi. Ularning ichida kichik bolalarmi bor. Ondan başqa yani Şanghay tizimligi degan asosdagi Uyg'ur terroristlar tizimligi ham o'tirg'i chiqqan. Bu Avstraliyadagi bir tashkilot tarafidan 21-yilda o'tirg'i chiqqan. Bularning ichida 6-7 yoshdan 80 yoshgacha bor. Ham Uyg'urlar chet elga chiqqan Uyg'urlarning hammasi bunga kirgizilgan. Asasen degidek, mesela bu ularninki misollari shu hujjatlarninki UTG'ninki yani internet orqali tizimlatish jadvali bu. Bu jadvalni boshqa har qanday kishi shu turmalarda yoki shu kamplarga olib ketilgan odamlarninki tizimliklarini mishaqqa kirib to'ldirib, yana uchur basi bo'ladi. Buningda odamlarninki, ya'ni kimligi, yosh, dini, tili degandeklar yozib mangildi. Buningda biz ham sifat, ham son tarafda noida e'tibor beramiz. Biz ondan başqa yani telefon ve başqa yollar bilan özümüzni intervyu qilish orqali bu uchurlarni to'playmiz. Masalan, shu o'zi guvohlik berishni xohlaganlar mushu applardan, yani Skype bilan telefon kol olamdi, shunga o'xshash har xil mumkin qadar shularga aloqa qilish mumkinchiligi bo'lgan vositalardan foydalanib ularni intervyu qilib keldi. Bizden ondan başqa yana yüzme-yüz yani ziyaret qilish, hem uchur egallash, intervyu qilish nimalarimiz bor, usullarimiz. Buningda biz yerlik har qaysi o'xshamagan Yevropa davlatlari va boshqa joylardagi yerlik Uyg'urlar bilan, ya'ni shu davlatlik Uyg'urlar bilan bo'lgan suhbatlarimiz orqali ularning bergan guvohligini to'playmiz. Ondan keyin oxirida biz bütün mushu to'plagan guvohliklarninki hammani muqimlashtirgandan keyin biz mushu intervyu qiluvchilarninki roziliklari bilan ham shularninki ixtiyorliklari bilan mushu guvohliklarini saqlaymiz. Bu asosan o'xshamagan bir yo'llar bilan buning rost yog'anligi haqida muqimlashtiriladi. Bu medialar orqali, masalan, radio frekansiya va shunga o'xshash har xil yo'llar bilan. Masalan, bu bergan guvohliklarninki Xitoyda
Xitay konsulxanalары yoki başqa Xitay münasibətlik orunlarınki ba'zi chiqargan uchurlari va shular asosida buni ham muqimligini bo'ladi. Biz ba'zi yani qo'lga ilinganlarninki yoki tutib turishda turayotganlarninki kimligini televizor yoki har xil yo'llar bilan chiqqan media signallar va videolar orqali biz ularning kimligini ham to'nalaymiz, ham guvohlik beruvchilarni shu orqali tepib to'plab mangamiz. Biz yana Birleşken Devletler Teşkilatı qatorliq tashkilotlardagi yo'qolib ketgan odamlarning izdirgini qilish tashkilotlari ninki birlikda xizmat qilishi bilan shu o'zi oilasidagilarning yo'qolib ketganligiga guvohlik berayotganlar bilan o'tkazgan suhbatlarimiz va shularla ishbirligi qilish orqali biz uchurlarga yana erishib mangamiz. Hem her qatim biz yangi uchur qilgan vaqtida shu internetdagi uchurlarimizni doim update qilib mangamiz. Biz masalan bu sun'iy amradan foydalanib tortilgan resimlar orqali shu o'rinninkini shu satelit resimlarininki tadqiqotini qildigan odamlarningki yordamlari orqali erisha olamiz. Yana biz bularni qanday qildiganligimiz to'g'risidagi usulimizni tushuntirib o'tay. 2018-yildan boshlab biz nayt ko'p uchurlarga erishdik. Bo'libmi, shu nayt ko'plab Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlarning tutilganlıkları hem kamplarga yollaganlıkları hakkındaki xabarlardan topladık. Bular asasen guvohlik beruvchilar, gazet jurnallardagi Xitoyninki o'zining media, sosyal vositalardan berilgan video va resimlar asosida nurg'un isbotlarga ham erishimiz. Bu bizningki qandaq o'zimizningki bu data sistemasini qurdiganligimiz ham shularni qandaq retlab chiqqanligimizni bu yerdan ko'rib chiqarlaysizlar. Biz shu o'xshamagan kategoriyalar bilan tayyorlagan bu databaseimiz orqali, yana data uchuri bu punktimiz orqali har qanday bir odam yana munosabatli uchurlarga erisha oladi. Men birdan tushuntirib o'tay. Bizningki ba'zi do'stlarimizning guvohchilarimizninki bergan guvohliklari orqali shu kamp o'rinlarga o'rnini tepib chiqaladik ham buningga shu kampga kirib chiqqanlar yoki bo'lmasa shu o'rinni bildiganlar shuning mutaxassislari orqali bularning o'rinlarini nim qilib mangdik. Ham buning ichidagi ba'zi bir resimlarda masalanga odamlarningki kiyim-kechaklari orqali ularningki siyosiy yana turmudagi qo'lga olish sabablari bilindiganlik, yana yalqig'ini deymiz, ko'gini bo'ldiganliklari haqidagi uchurlarni Ömerbek Ali va Qalbnur qatorliqlarningki bergan guvohliklarda masalan Sanfango Urumchidagi bir o'rinni berdi. Masalan buni ham boshqa bir Uyg'ur Tursunay Ziyoddin xonimmi o'zining o'rnini shu satlat resimlar orqali ko'rsatib berdi. Biz uningdan boshqa yana har xil xabar uchurlariga asosan o'rinlarningki ham bo'layotgan ahvollarningki amaliyotini to'plab kelyapmiz. Bo'pmi ASPI qatorliq tadqiqot o'rinlarininki o'rni, ya'ni Adriazensninki tadqiqot o'rni, Radio Free Asia, Erkin Asiya radiosi, Amerika ovozi qatorliqlardan ham olamiz bu uchurlarni. Bo'pmi masalan BBC, CNNga o'xshash cho'ng medialardami birinchi qo'l materiallarga erishish mumkinchiliklarga erisha olamiz. Bu yerdan resim va videolarni ham biz to'plab mangaladik.
Ondan başqa yana Xitoy hökumətininki har xil yo'llar bilan tashqi chiqib ketgan bu hujjatlar orqali biz nurg'unlagan o'rinlarni, ya'ni shu kamplarning o'rinlarini, uning ichidagi ismi, bu yerning ismi ham shu kamplarda yetayotgan, turayotganlarning ismliklariga ham erishgani bo'ldi. 2016-yildan 2019-yilgacha bo'lgan bu aralıqça biraz ters bo'lgan umumiy hujjatlarni yoki shunday ma'lumotlarni qilish erishish. Chunki chet elga bunday usullarni chiqarish nihoyatda ters bo'lgan. Undan keyingi vaqtlarda ba'zi resim va videolar orqali, ya'ni bu uchurlarning hammasi har xil o'xshamagan medialardan elingan. Hem bir yerde mesela bazı şu tutup duruş o'rinlarininki yoki qayta tarbiyalash o'rinlarininki isimlerini şu resimlerdeki coğrafiyalik o'rni orqali biz egallaymiz. Bu ya Hongyan zavotidanki yana bir xil kampga aylantirilganligini bayqab chiqdik, ham tep chiqdik. Buning ichida qaraydigan bo'lsanglar, masalan, buning atrofidagi bundaq munolar, ham buni kuzatish apparatlari, kameralari, nazorat qilish kameralari qatorliqlardan shuni ko'rgani bo'ldi. Buningki ustida Xinjiang yashanganlar yoki cho'nglar qayta tarbiyalash kursi deb yozilgan, ham u binoninki oldida masalan kuzatish kameralari bor. Bizdinki tadqiqotimizdan ko'ra, masalan, ba'zi bir xaritalar orqali tepishmi bor. Masalan, 360 graduslik hamma tarafni ko'rgan bo'lgan bir xil bir Baidu xaritasi, Tencent xaritasi degandek, Google xaritasi degandek nurg'un xaritalardan har xil o'rinlarninki ismlarini tepish orqali va adreslar asosida shu kamplarninki o'rnini yoki qayta tarbiyalash maktablarining o'rinlarini tepib chiqqan bo'ldik. Undan başqa masalan Google Earth yoki Dünya Google xaritasi orqali biz nurg'un o'rinlarninki o'rnini tepib chiqqan bo'ldi. Buning ichida masalan 2002-yildan 2021-yilgacha bo'lgan aralıqda bo'layotgan o'zgarishlar nihoyatda yuqori sifatli resimlar orqali selishtirib o'rinlarni topgan bo'ldi. Biz 50 mingdan ko'p nihoyatda yuqori sifatli resimlarni tepib chiqdik. Buning ichida biz nihoyat kerakli bo'lgan 30 dan oshiq materialga erishdik. Bek cho'nqirlab ketishdan burun biz yana o'zimizninki qilayotgan ish yo'llarimizning metodologiyamizningki yana sizlarga qisqalab tushuntirish to'g'ri kelgan bo'lsa, bu loga yoki bo'lmasa qayta tarbiyalash o'rinlari turum degandeklarninki nimasini tushuntirib o'tib ketay. O'rinlarni yana masalan buningda qayta tarbiyalash o'rinlari yoki turma yoki nima ekanligi haqida bu resimlardan farqlandigini bo'ldi. Agar bu haqida savolinglar bo'lsa, keyin savol so'rash vaqtida so'rasanglar bo'ladi. Bizningki yana bir o'zimizning tadqiqotiga deymiz, asos bo'lgan materiallar tövendeki bir qancha xil mandaq logolar yoki ko'rinishlar orqali nim qila olamiz, qaror bera olamiz. Masalan, shu satelitdan yoki sun'iy amrodan ko'rib bo'lgan resimlarda yana shunga o'xshash, yani bexatarlik uchun ko'z tushkör beradigan bir resim ko'rinishlari bor. Buni biz inchikilab qaraydigan bo'lsak, masalan, u Qarovul munorasidagi Qarovulxon munosasida qaraydigan bo'lsak, uningki ko'rinishi, masalan, askarlarningki turadigan o'rniningki, masalan, bu
mesela tikenlik sim yoki tamlarninki bunda qurilishları hem hükümet o'rinlari degandek yoki tantarbiya maydonlarini ham shu satlat resimlar orqali biz yana muqimlashtirib chiqa olamiz. Maslanga biz satelit image'lar yoki shu sun'iy resimlardan biz farqlantirishga bo'ladigan shu resimlarninki bir deymiz bexatarlik seviyesining yuqori tuvanliklarini 1-2-3-4 yoki bo'lmasa shunga o'xshash har xil harflar orqali ifodalab ko'rsatdi ham shu orqali biz beramiz. Buning ichida masalan 6dan 8gacha aralıq bo'lgan bo'lsa bu nayti bek qo'g'dildigan yoki bek qarovul ostida bo'ladigan bir o'rin ekanligini bilalaymiz. Undan boshqa biz u yerninki qayta tarbiyalash markazimi yoki emasligini qaror berishimizda biz o'xshamagan uchurlardan foydalanish yo'llarimiz bu yerda bor. Masalan biz 344'ten oşuq biz qabul deymiz foydalangan materiallar bor. Ularninki aniq o'rnini aniqlashda agar shuning bilan biz taxminan shu qayta tarbiyalash markazlariga qabul qilib tarbiyalanadigan odamlarning kim sonini biz hisobot qilib chiqara olamiz. Buni kampning cho'ng kichikligi yoki uyning cho'ng kichikligi qatorliqlarga asosan uning ichiga qanchalik odam qabul qilgani bo'lganliklarini biz hisobot qilib chiqarishga javobiga erisha olamiz. Bu maslanga shu siz ko'rayotgan shu bizningki mush jadvalimizdan ko'ygini bo'ladi. Bu qayta tarbiyalash o'rnidaninki shu qayta tarbiyalash o'rinlarida 1.680.000'dan 2.016.100 shu nimalarga odam mumkinchiligi ichida turma qabul qila oladi. Shuning o'xshash har bir odamga 2 kvadrat metr o'rindan hisoblayotgan bu o'rin berib turib hisobot qilib chiqarsaqmi ham uning soniga erisha olamiz. Bu qayta tarbiyalash o'rinlarininki odamga beriladigan o'rin bo'shliq cho'ngligi ya'ni 2 kvadrat metr shu asosda uni ifodaligini bo'ladi. Ya'ni topqini bo'ladi. Biz 234 qayta tarbiyalash o'rni va 257 turmini va 87 emgak bilan tarbiyalash o'rnininki tizimligini tizimlab chiqdik. Vaqtim eshib ketmasin da'vatiman degan dedi. So'tchi apandim vaqtning o'tib ketishidan qo'rqma. Bek muhim uchurlarni berib atsa, shuni oldirmay bergan da'vatidir. Bu Bashagim shahridagi ninki bir Bingtuanninki boshqurishida bo'lgan bir o'rin deydi. Bu yana bir Aqsuninki sirtiga joylashgan bir turma o'rnini bu yerda yana birisi Xotandagi bir o'rinninki o'rni. Bu bize erishgan bütün shu turma ham qayta tarbiyalash o'rinlarininki tizimliklari ham ularninki ismlari mishada siz ko'ra olasizlar. Uninki yani odam qabul qilish sig'imi va undan boshqa ularninki qandaq darajadagi o'rin ekanliklarini shu
biz yerliğen jadvaldan görüp buludu. Present our overall findings. We have found 67 camps that have Biz 67 kampninki naytı yuqur derecelik bexatarlik sistemleri bilen kaplangan bir turmuş şekildeki qaytar bilaş orun işkelligini bildik. Hem muşu kamplarninki etrafıda nayt mesela 147 muşu kampninki etrafıda mecburi hizmet bilen işletildiğen zavodlarninki bağlığını bildik. Az bolgandymı 31'de qaytar bilaş 31 qaytar bilaş orundaki satelit yoki sunamra resimler arkalı uyadaki nurgun uçurlarga erişdik. Bunu hem guvaçlar bizge, şahitlar bizge ispatlap berdi. Hem onundan başka özgertitilgen doktorxana hem qatarlıq nurg'unlagan, yani shunday o'rinlarninki databasini qabul qildik. Ham Urumchining yendiki bir doktorxonada, yani odamlarninki ichki organlarini oladigan bir doktorxonaniki o'rnini bildik. Biz Radio Free Asia, Erkin Asiyadagi masalan muxbirlarninki ziyoratlariniga agish orqali erişken 56 qayta tarbiyalash o'rni bo'lsa, ularga nayt yaqin yerda hali turmi var, yani rast turmi varda. Hamda bu qayta tarbiyalash o'rni bilan turumlar o'rtasida nayt tiz qolaylik holda almashtirish qilish bo'ladigan bir mumkinchiliklarni yaratgan. Detention centers were newly built or expanded during 2017 Ondan başka 147 yeni turmalar 2017 yıldan 2020 yılgacha qayta silingan. Yani sebepler bazıları konrap ketken yoki yeni silingan. 217 qayta tarbiyalash o'rni 2019 yıldan başlap başka o'rnini o'zgartgan. Bu o'zgartishlik sebep xalqaroninki naytali qattiq besimi sabablik bo'lgan. Rahmat sizlarga. Bu meninki sizlarga berdigan reportimninki oxiri. Meninki tunji savolim mushu sen o'ttirib qo'ygan mushu uchurlardagi hamma mush kamplar hamma Xinjiangdami degan deb. Sizlar concentration camp, eradication camp, labor camp, yoki prison degan mushu har xil turma qayta tarbiyalash o'rinlariniki bir-biridan qanday farqlanadiganligini yana bir ko'rsatib qo'ygan bo'lsangiz bizga bo'ldi. Men keyingi qaytay. Biz bu 4 xil o'xshamagan turma şekillerini biz ularninki o'rin mikrofonga yaqinroq kelgan bo'lsangiz anglayolmayapmiz. Mushu 4 xil o'xshamagan turma yoki turma shaklini ularninki silinishning o'xshamasligi, ham o'rinlari, ularning cho'ng kichikligi qatarlıqlarda hem şunu bilan birga sun'iy kamera orqali olgan fotolar orqali, yani jinoyatchilarning kelgan kiyimlariga qarab turib buni tushunalamiz, bilalamiz. Masalanga qayta tarbiyalash binolari, qayta tarbiyalash o'rinlarininki masalanga bu munalari, yani qarovulxona munalarininki shakli başqalarninki, mesela turmalarninkiga masalanga o'xshash emas. Buninkidagi normalda bu bexatarlik qurilmalarda diki o'xshamasliklar ham bu turmalarninki amaliyotda aninkidek 4 so'maydi, ammo u jumloq shaklda bo'ladi.
mesela lauga deymiz, emgek bilen terbiyeleş turumları bolsa, bulada hem 4 ças 4 qırlıq, 4 ças deymiz mi? 4 ças hem jumlaq şekillik qaravulxanlar ba, munarları erişkilisi aralaş qılınğan 2019 yıldan başlap bu qayta terbiyeleş orunlarını qayta selişki başladı. Hem bu yeni selinğan qayta terbiyeleş orunlarını oңай biləligini buludu. Yani şu her xil yollar bilen. Yeni selinğanlarınki ama keyinki vaqtlarda turmuğa oxşaydigan nurgun şekilleri yok qilib o'tildi. Ama konuları asasen hemmesi de şu burunqi şekli ba. Bizdinki bundanğa özgertiş boluşu Xitayla, yani Xitay hükümet kanuni tarafdan qabul qilingan bir xil o'rin ishkanligini isbotlashni asos qilgan bo'lishi mumkin, ko'ngil qo'ygan bo'lgan bo'lishi mumkin deb qaraymiz. Bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yili Xitoylarga kuchli bir besim ostida özününki aşı turma yoki boshqa o'rinlarninki shunday odam tutib turadigan o'rinlarninki bek nimaga uchraganligi uchun tanqidga nurg'un o'zgartishlarni qilgan ekan. Aşı turmalarninki sun'iy amra rasmlari orqali ko'rib tonib olish mumkinchilikni men yuqorida degandek alaydiliklarga asosan yana biz tonib olamiz. Yana mesela taxminan 40 tek biz ko'rgan şu tutib turish o'rinlaridagi jinoyatchilarninki sariq, yeshil deganga o'xshash kiygan kiyimlarninki rasmlar orqali his qilaldik. Mening bu aytganlarim sizninki savolingizga javob bo'la olgan bo'lsa umid qilaman. Rahmat sizga. Men ikkinchi savolim siz yana mush qayta tarbiyalash o'rnida yani 1 milyon 300 mingdek her xil o'xshamagan turmuş şekillerindeki adamlarni tutib turish mumkinchilikleri yoki laugay yoki şu qayta deymiz emgek bilen terbiyelash adam qabul qilg'ini buldiganliklari qanchalik adam qabul qilg'ini buldiganliklari to'g'risilik nomeri shundaqmi yoki buningga hozir turib atgan odamlarning sonimi? Yo'q, to'g'ri. Bu qanchalik odam turish mumkinchiligini, suluğunu buldiganligining soni, ammo bizga hozircha zodi qanchalik odamninki borligini aniq emas, ammo bizningki hisobotimiz bo'yicha bo'lgan vaqtida bularninki mushu turmalarga ham qayta tarbiyalash o'rinlariga mushu bizningki statistikamizdagi taxminiy odamlar qabul qilindimiz so'lig'ini buldi deb qaraymiz. Rahmat sizga mening savollarimga berganingizga. Ehtimol meningki boshqa xizmatlarimizdan savol so'rash mumkin. Ko'p rahmat sizga. Nayte inchki bergan uçurlarınız için siz köp rahmet. Sizge bir qancha savolim bor. Sizdinki tadqiqot yo'llaringiz, usullaringizga bir qancha savolim bor. Yani siz mumkin qadar bizga qanday tushuntirishni xohlasangiz shunday tushuntirsangiz bo'ladi. Yuqorida so'raganga o'xshash, ya'ni Mesela qanchalik odamni suluğunu buldiganligi to'g'risida bergan sonliq ma'lumotlaringizga asoslangan vaqtida siz shu o'rinninki cho'ngligi, ya'ni shu hajmining cho'ngligi asosida müşkilik adamlarni qabul qilib suluğunu buldu deb qardinglar. Hamda qaragan lekin bugungi kunda aşınchi shu sondagi odamlar bu turmada bormi, yo'qmi? Buni qanday biz bu tadqiqotimizni bir yil burun sun'iy amradan
qabul qilgan nurg'un rasmlar orqali tadqiqotimizni boshlagandik. Masalan 200 dan oshiq sun'iy emra rasmlardan biz tadqiqotni boshlagan edik, ammo bizda birlam shunday satelit yoki sun'iy emra rasmlarini tadqiq qilganlik alayda xizmatchimiz bo'lganligi uchun bek jiq tadqiq qilishga yetish bo'lmadik, ammo shunday bo'lsa 2017-yildan boshlab tadqiqot qilishga boshlagandan boshlab bu qayta tarbiyalash o'rinlarininki nihoyatda tez ko'payayotganligi satelit rasmlari orqali ko'rgan bo'ldi. Masalan, undan boshqa majburiy ishlab chiqarish yoki majburiy tarbiyalash o'rinlarininki shu qayta tarbiyalash o'rinlarininki yeniga selinayotganliklarida shularga yoki yaqin o'ringa nurg'un yoki bu qurilayotganligini ko'rdim. Undan boshqa cho'ng shaharlarninki atrofigami, cho'ng shaharlardagi zavodlarning atrofiga qildigan. Men savolingizga yaxshi javob bera olgan bo'lgan bo'lishim mumkin. Rahmat. Siz buni qandaq qaror berdigan, bu o'rinlarning qandaqligi to'g'risida berdigan qarorlaringiz haqida yana bir tushuntirish bergan bo'lsangiz. Masalan, biz sosyal medyalardan erishgan nurg'un bir guvohliklar yoki boshqa rasm har xil nimalar bo'lgan bo'lsa, biz buni oldidan qabul qilib, buni biz rasmiy shu ish rost yuz bergan deb qabul qilmaymiz, ammo biz mush asosda shuningga munosabatlik odamlarni intervyu qilish orqali, shular bilan suhbat o'tkazish orqali hem shularninki shaxsiy ko'rinishi, qachon shu yoqdan qaytib shu vatandan qaytib chiqqan va yoki bo'lmasa o'zining oilasi yoki tanishlari bilan oxirgi qatim qachon munosabat o'rnatib baqqanligi, undan keyin mush turmada turgan bergan guvohligidagi odamlarninki yana qanchalik munosabat, qandaq munosabati borligi haqidagi uchurlarga asoslanamiz. Undan boshqa yana mesela Radio Free Asia'nınki yoki Erkin Asiya Radiosu'nunki telefon orqali o'tkazgan nurg'un suhbatlari asosidami biz yana nurg'un isbotlarni isbotlab chiqamiz. Verified is a little bit different. It means that the victim can usually if they can provide a documentary evidence. Agar biz qabul qilgan mushu uchurlarga shu guvohlik beruvchilar to'liq isbot bera olsa, shuningki to'liq masalanga turmudi ekanligi haqidagi isbotlar yoki bo'lmasa saqchixonalardan berilgan palan turmuga yoki qayta tarbiyalash o'rinda yoki palan yerda degan shunday uchurlarni qabul qilib laga asosan ya'ni biz buni redlab chiqamiz ham shuni muqimlashtiramiz. Undan boshqa o'xshamagan davlatlardagi Xitoy konsulxonalaridan chiqarilgan ba'zi guvohlik hujjatlardanmi yoki berilgan uchurlardanmi uningda egirsizlar. Masalan, Gulbahor Jalolovaningki Qozog'istondagi tuqqanlari Xitoy Aşurayındaki yoki Qozog'istondagi Xitoy konsuli tarafidan qabul qilgan masalanga hujjatlar bor. Uning oilasidagilar nima sababdan onasiniki yoki tuqqanlarniki turmuga elinganligi haqida berilgan isbotlar bor. Masalan, shunga o'xshash undan boshqa Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki majburiy yo'qolib ketilganlarni qo'g'dash guruhlari orqali erishgan uchurlarimiz ularninki yana internetda ochiq shundaq uchurlar bor. Shu yerdan qabul qilamiz, yana foydalanamiz. Masalan, oilasi yo'qolib ketgan oilasiga berilgan uchurlardan shu yerdan ko'rib hem bizga tizimlatganlarnikini hem shu Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki yo'qolib ketganlarni tizimlash o'rniga bizningki
tizimlagan uçurlarımızdan yollab berimiz hem ularningki database üçün daim hem keyinki ahvollari ustidimi daimlik nimasini berib turib uçurni daim update yoki yangilab turibmiz. Chunki bu ahvollar nihoyatda tez o'zgarib turadi. Şuna siz bu her daim shundoq update qilib turish o'zaro uçur almashtirib turish bek muhim. Rahmat sizga bu qilganingizlar to'g'ri bo'libdi. Orunları, turmaları yoki Lada şu şehirlerge yakın bo'lgan şehir sirtidagi ma'lum bir yerlarda bo'lgan bo'ladi. Şu sun'iy emradan foydalangan resim yoki Google yer shariga Google Earth degan şu xaritlar orqali biz şu o'rinlarni muqimlashtiramiz. Ondan başqa yanılıqı şu biz tapqan şu o'rinlarni biz egillagan har xil medialardagi ko'rinishlar orqali selishtirish orqali ham shuningki o'rnininki o'rniga va shakliga nim bera olamiz, mumkin deymiz, qaror bera olamiz. Undan boshqa shu har o'xshamagan qayta tarbiyalash o'rinlari va emgak bilan tarbiyalash o'rinlari degandek o'xshamagan turmalarninki shakllarda bexatarlik qurilmalarda o'xshamasliklar bor. Ham shularga asosan qilamiz, ammo keyingi vaqtlarda biraz ters oldu meslenge o'rinlarini bilish, chunki bular o'zgartishga boshladi shakllarni deydi, qayta tarbiyalash o'rinlariniki. Siz bizga shuningki shu satellitdan tatqiq rasmlarni bir ko'rsatib bera olasizmi? Bo'ldi, masalan, ma'ni misol qilib ko'rsataylik. Buni biz ko'ra olamiz. Bu bir taqqa yaqin bir o'rinda ham bo'lganligi uchun bundan boshqa qandaq bir shahar o'rni ekanligini aniq ko'rolmaymiz. Ammo biz bu yerda ko'ra oladiganimiz qorovulxona ba maslanga buni biz normal yer yuzida tortilgan resim bilan satellitdagi resimni qizil to'chasining ichiga qo'ygan yuqoridan ko'ringan shaklni selishtirish orqali o'rnininki qayerligini bilalaymiz. Maslanga bu bir Urumchi ekanligini uqalaymiz, chunki buni yenidagi masalan masariq bilan ko'rsatgan bir binolarning o'rnini selishtirishlar orqali erishimiz. Bu shu Urumchiga joylashgan Xunyan zavodiga yaqin bir o'rinligini ham shu zavod ekanligini biz muqimlashtira olamiz. Men shu yer yuzi bilan satellitdan tatqiq resimni o'zaro qandaq
selishtirib topadiganliklarini bilmoqchi edim. Rahmat sizga, yetarli tushuncha berdingiz. Siz yana birisi agar siz bilsangiz albatta, masalanga shu turmalarninki yoki bo'lmasa qaytarbelash o'rinlarininki hejimining cho'ng kichikligiga asosan uning ichiga odam so'laydiganliklari haqida so'zlab o'tgan bo'ldik. Siz bizga qancha vaqtda bir qatam buning ichidagi odamlarninki o'zgarib turadiganligini deb bilalamsiz? Albatta siz bu haqda bilgan bo'lsangiz. Bu haqda biz burun shu kamplarda yetib chiqqan larni intervyu qilish orqali yoki shularni qilgan shular bilan o'tkazilgan suhbatlar orqali ularningki appagan o'rni maslanga ular bizni oldi bilan mashinalar mandaq bir o'ringa appagan chunki u yana ularning qayaligini uqmaydi o'zlarimi chunki ularningki beshiga bir xil qor xalta kiydirib apmanganligi uchun ular uning nimaligini naligini aniq bilanmaydi. Şunlaşqa bizgimi ularningki bagan uchur orqali bilishimiz sal tas bo'lgan. Ama ular herhalde taraflarını yoki mümkün palaniyada buluş mümkün degende kuchurlarni belgilegi uchun yoki bo'lmasa o'zining o'tgan yo'llariniki qandaqlik masalanga dastlab tutib olib qolgan o'rni bilan qayta tarbiyalash o'rinlariga olib borish o'rnininki qisqa jiroqligi bəgər uçurlarga asasen biz toplagan materiallar bilan seliştirish bilan uning erishimiz undan boshqa bu o'rinlarningki masalanga ko'p hollarda diqqat qiladigan bo'lsak cho'ng ishlab chiqarish zavodlarga yaqin o'rinlarda bo'lgan bo'ladi. Bu bundaq bo'lishdagi sabab chunki bu turma bilan zavodlar o'tirsida odamlarni yo'tkashga qulay bo'lish uchun shundaq bo'lgan. Resident? No. The detention period varies accordingly. So, based on what we know, some detainees are kept in these camps for at least 3 months or in the Bizningki bilishimizcha ba'zi tutib turildiganlar yoki mushu qayta tarbiyalash markazidagilar 3 oydan 10 necha oylargacha bo'lgan o'xshamagan davrlik. Men boshqa bir narsa demoqchi edim, to'xtab tursangiz. Meni demoqchi o'g'lim masalanga meni deganim u emasdi. Meni deganim mushu kamplarda ishlaydigan saqchilar, oshpazlar va shuningga o'xshashlarningki ularningmi doim shu nimada kampda yetib qopamdi yoki boshqa yerdan o'ylar ketib kelib turamdi deganni so'ramoqchi edim dedi. Men Qalbinur Sidiqni bo'lgan intervyusim orqali, suhbatim orqali Qalbinur xonimningki menga deb birishiga asoslanganligi vaqtida bu xonim qaytib ketish uyga qaytib ketish mumkinchiligini bilgan, ammo yana ham ba'zi bir vaqtlarni shu chunki u shu yerda xizmatda bo'lgan. But this does not apply to the detainees in this camp, only the workers. Yani aşağı işleydiganlar qaytib ketish mumkinchiligi bor yana uyga demoqchi. Rahmat sizga. Did you have discussions about alternative explanations that might account for these facilities? So did you think what else might be going on here? What else might these buildings be? Yani siz şu sualını qaytib so'ragan bo'lsangiz, mushu sizlar to'plagan uchurlar yoki mushu resimlarni
yourselves about alternative explanations? Qandaq tushundirish mumkinchiligi, qandaq ularni siz tushundirganligingizni yoki mushu o'rinlarninki o'zi nima o'rin ekanligini muqimlashtirishda sizlar xizmatdoshlar yoki mushuning ustida birga ishlayotganlar doim mushuninki suhbatini olib boramsizlar. Albatta biz buni bir qancha xil yo'l bilan shu to'plagan rasmlarninki o'rnining nadiligini her xil yo'llardan masalan birlikda suhbat deymiz, tadqiqotlarni olib boramiz. Masalan, men yuqorida aytib o'tib ketgandek, ba'zilarini Xitoylarninki, Jungo hukumatiningki xaritasilardan, ba'zilarini boshqa yo'llar bilan albatta men buni deb o'tgan, masalan Xitoylarninki, Jungoninki xaritalarida bu o'rinlarninki ismlari garchi turma yoki qayta tarbiyalash o'rni deb qilmagan bo'lsa-mu, bu ya'ni masalan cho'nglar tarbiyalash o'rni yoki boshqa bir narsa degandek ismlar bilan qo'ydi. Biz shu orqali buning o'rinlarini hammalik topib chiqamiz. Masalan, undan boshqa biz o'zaro buni tadqiqot vaqtimizda uningki turmalarninki ko'rinishi, sirtdan masalan qurilmasining ko'rinishi deganlar asosida qatorliqlar orqali qarorimizni olamiz herhalde. Rahmat. Mening boshqa xizmatdoshlarimning savol bo'lishi mumkin. Rahmat sizga. Bek inchki tayyorlagan bu xabaringiz uchun, dokladingiz uchun sizga nihoyat ko'p rahmat. Siz baytab o'tib ketgan bir masala ustida sizdan so'ramoqchi. Masalanga siz hejmini aşağı qaysi kamplarniki hejmini hisobot qilgan vaqtinglarda cho'ng kichiklik deymiz, cho'ng kichikligini yoki hejmini qilgan vaqting sig'imchanligini masalanga bir kameraga qancha odam turdiganligi masalanga sening hisoboting bo'yicha bo'lgan vaqtida masalanga 2 milyonlar atrofı degan bo'lsak, ehtimol u yerda biz sizlar qilgan hisobotdan jiqroq 4 million odam yetib qilish mumkinchiligi bo'lamdi. Do'st, biz shu bizningki to'plagan uchurimizni qaytib ketib yana qaytib ko'rib boqayli. Masalan, men bu yerni qaytib tushuntirib boqayim bizningki ya'ni qanday hisobot qilganligimizni. Are you referring to the first one or the second method, the estimation on bizningki birinchi qaysi hisoblash metodologiyamizni demoqchisiniz degancha ikkisidan qaysi emas, meni demoqchi o'g'lim ba'zi nimalari masalanga qayta tarbiyalash o'rinlari mening bilishimcha u nihoyat ko'p odamlar bor. Sizlarningki sal hisobot oz bo'lib qoldimi, qandoq? Biz shundoq bo'lishi mumkin. Biz buni hisoblab chiqishda BBC'ningki videosi orqali ishlagan xabarningki videosi va shularningki bergan uchuri asosida shu o'yiningki cho'ng kichikligi ham bir o'yga 8 dan 9 gacha karvat qo'yilganligi uçurunu bergen ma'lumotini. Ondan başqa biz egallagan uçurlarimiz yani burun aş kampda yetib chiqqanlarning bergan uçuruga asoslangan vaqtida ba'zilarininki 20-30 hatta 40 tak odamlarninki turganligi haqida uçur berdi. Masalan, Gulbahor Jalolovaningki bergan sifatida 40 odam borligini degan, ammo biz bu nomerni qabul ishlatmay, masalan taqribiy o'tturdiki taxminiy bir nomer orqali nima orqali biz hisobotni qilib chiqdik. Shunglashqa bu bir Gulbar xonimningki guvohligiga asosan bo'lgan vaqtida bu nomer taxminan 5 million bo'lib ketadi.
we have sort of generalized this. Biz bunu hisoblab chiqarishda har qaysi yig'ilish kamplari yoki bo'lmasa qayta tarbiyalash kamplarining alaydiliklarga asosan hisobot mumkinchilik hisobotini chiqargan. Ya'ni shu har qaysi men gapingizni to'xtatib qo'ygan bo'ldim. You said some were new camps. Siz yangi bir kamplar silindi deb ma'lumot berdingiz. Siz yangi silingan kamplarningki konlarla qanday farqi borligi haqida uchurlaringiz bormi? Uning ichki qurilmasida qanday o'xshamasliklar bor? Men resim orqali bizda buningdan az to'la bilalaymiz. Masalan, men sizlarga bir ko'rsatdi. Bu satelitdan qabul qilgan bir resim. Bu resimni bizda sal cho'ngaytib qaraydigan bo'lsak, buning o'ttirisida bir kardor balig'ini ikki tarafida uy balig'ini, kameralarning balig'ini hisobotini chiqara olamiz. Masalan, har bir qavatdagi nomerlari mushu men sizga berayotgan uchurlarga o'xshash. Shuning asosida biz o'zimizningki taxminimizni beralamiz. Mushunda 128 kamera bo'lishi mumkin albatta. Buning atrofida boshqa yana jazolash uylari yoki bo'lmasa boshqa sabablar uchun ishlatiladigan uylarmi bo'lishi kerak albatta bu binoning ichida. You mentioned about possible hospitals and possible camps where they might be using the camps for organ harvesting. Masalan, yana bir uchur berdingiz. Ba'zi doktorxonalar ehtimol odam badallariniki organlarini qabul oladi degan bir uchurni qilgan bo'ldingiz. Shunga bekrak inchiklab uchur bera olamsiz? Biz gumonlangan masalanga bir qancha shu inson organlarini oladigan bir mumkinchilikniki bo'lgan bir uchurlarga ham tadqiqotga erishdik, ammo biz bek inchiklab sizlarga qandaq yo'l bilan qandaq oldiganligini sizlarga hozir aniq deb bermayman. Biz mushni isbotlash uchun hozir tadqiqotimizni qilib ishlayapmiz. Biz qancha vaqt ichida mushunga to'liq yetarlik siz so'ragan savolga loyiq javobga erishgan vaqtimiz sizga yetkazib beramiz. Rahmat sizga. Vaqt o'tib ketyapti. Men ozroq aralashtirib qo'yyapmiz. Masalanga tushunchimiz sal aniq emas. Siz bir aniqroq tushuntirib qo'ygan bo'lsangiz, masalanga ba'zi guvohlik bergichlar turma dedi, ba'zilar qayta tarbiyalash o'rni dedi, yoki bo'lmasa yig'ilish o'rni degandek aytdi. Biz sal xato tushunishni qilyapmiz. Bu turmimi? Masalan, siz degandek 4 xil turmush shaklini dedingiz. Birisi qayta tarbiyalash o'rni, yana birisi prison is a different facility and turma deganga o'xshashlar. Bularning farqlari bormi? Qandaqligini tushuntirib bergan bo'lsangiz, albatta masalan qayta tarbiyalash o'rinlarininki ichki qurilmasi ham sirtqi qurilmasida o'xshamasliklar bor. Amaliyotda oddiyli qaragan vaqtida turmalar bilan bu qayta tarbiyalash o'rinlarininki sirtqi ko'rinishidan amaliyotda bilgin bo'ladi. The other features are the same, but this does not mean that they refers to ammo sirtniki o'xshab kelishi ichki tarafining o'xshashligiga hech qanday sabab bo'lolmaydi. Sirtqi qurilmasiniki qanday ko'rinishi ichki qurilmasi bilan o'xshash emas. Siz muqimlashtirgan mushu
Ağan tədqiqlik məsələn satellitdən yoki bo'lmasa fotolar orqali yoki bo'lmasa guvochlar orqali bir o'rinninki o'rnini o'rinlashtiribsizlar. Mush to'g'risida yana bir degan aniqlanmagan bo'lsangiz, bo'ldi. Unda qo'shman shu o'ringa bir qaytib boray resimga. Yes. So we have, as I said, we are highly confident on 191 bizningki ishonch bilan deyalamiz 191 aniq biz biladigan kampning borligini aniq bilamiz. Biz bularning ichida 31 kampda satelitdan yoki sunamradan tortilgan resim orqali biz bularningki ichidagi odamlarni, ya'ni turmadagi odamlarni ham ko'ra olamiz. Hem bularni ba'zi medialarda jurnalistlar berib ishlagan xabarlar, uçurlarda ko'rdik. Hem undan boshqa o'zining tutqanlari yoki tonishlarini yo'qlaganlarningki eg'izlari orqali bu o'rinninki rost shundaqligini isbotlab chiqdik. Bunun ichida yana ba'zi kamplar yani her xil yo'llar bilan biz ularningki o'rni va shakliga muqimlashtirish qilib beramiz. Like Kalbin Rısidil, Ömer Bekri, Tursunay Ziyavudun and Ömer Bekeli ve şunun o'xshash boshqa shohidlarningki bizga bergan isbotlar guvohliklari orqali bilaladim. We have therefore gone through a cross-check process by that, and 18 of these facilities are cross-checked by the Chinese government's official documents, like the Karakash list. Masalan, ondan boshqa Qarqash hujjatlaridagi bergan ba'zi bir uchurlar, ham shularningki bu hujjatda ham shu turma va qayta tarbiyalash o'rinlari haqida ma'lumotlar berilgan. The last one is 112 camps that 112 kampninki camp development changes. So keyingi vaqtda mana shu qayta tarbiyalash o'rinlaridagi kamplarninki qayta silinganliklariga satellite image yoki bo'lmasa bu sun'iy amraysirimlarga agish orqali biz muqimlashtirgan, yani bu guman emas, muqimlashtirib bo'lgan kamplar. Şuna biz bergan bu uchurninki rost shundaq ekanligini ishonamiz. Mr. Sabi, we are out of time. Vaqt o'tib ketyapti. Biz bugun uzun bir kun o'tkazamiz. Menimcha yana ikkilarning savoli bo'lishi mumkin. Mumkin qadar ikkilarninki birsinglar so'rsanglar bo'lamdi. I wonder if you would prefer us to put our remaining questions in writing. Agar sizlar meni udul bevosita so'rash mumkinchilik bo'lmay qolsa, sizlar yezib email boshqa yo'llar orqali savol so'rsanglar bo'lamdi. Sizlarga rahmat aytaman shunday bo'lganda. Hamid apandining deganda albatta biz savolimizni yeziq orqali so'rsak bo'ldi. Sizga nayt ko'p rahmat, qilgan ishlaringiz uchun nayt ko'p rahmat. Bugün to'liq kun mishadi bo'lasiz. Agar bugun sizga bir qancha savollar kelib qolsa, mumkin qadar bugun shunga javob bersangiz, sizga ko'p rahmat aytamiz. Ba'zi savollarni siz o'zingizningki xizmatdoshingizdan so'rab bersangiz bo'ldi albatta. Nayt ko'p rahmat sizning bergan guvohligingizga bugun ko'p rahmat. Tövende nayt ko'p tövende bizningki yana bir nimamiz javob bermoqchi. Sahnaga chiqmoqchi. Guvochimiz. Witness is an expert witness
is a government director at IPVM, an independent US-based research and media organization focused on surveillance technologies and businesses. And this organization has significant resources. Bu ispat belgeci, guvallık belgeci, Xitaylardaki yani nazaret kıldığan kameralar ve başka yukarı teknik arkalık Uygurlar ya ki Xitaydaki başka orullarda nazaret kılış üskilleri üstüde tetkikat verip kelgen mütehassıs. Onunki asas tədqiqatlarınınki içində Uygurlarınki yüzünü tonuş yoki bo'lmasa Uygurlarni yoki yerli xalqlarni qandaq tanıydigan yuqori texnoloji texniklarni taraqqiyoti haqida sizningki bizga bergan uchurlaringizning hammani biz o'qib chiqdik. Men sizni hozir sizga mumkin qadar qisqa bir nim berishingizni nim qilatdim. Nayt rahmat meni taklif qilganligingiz uchun. Biz shundaq bir tashkilot bo'lish sifatimiz bilan and we publish stories on unethical activities in everywhere from Colombia to California. The People's Republic of China's use of Xitoydagi mushu nazorat qilish texnikalarini biz Amerikada Kaliforniyadami turib nimaga tadqiqotimizni olib bordik. Ham bu to'g'risida bir qancha reportlarni bergan edik. Ya'ni Xitoy shirkatlarining mushu texnik qurilmalarni qandaq taraqqiy qildirayotganligi va Uyg'ur musulmonlari ustidan yurgizayotgan mushu nazoratchiligini kuchaytirayotganligi agishib mengyapmiz. Shinjongdagi slowly please. I'm trying to keep to the 10 minutes. I know it's a bit unfair, isn't it? We ask you to be short and we tell you to slow down, but if you wouldn't mind. Yeah, of course. Okay, I'll try to slow down. And then second, the surveillance analytics behind these mass surveillance systems to identify ethnic Uyghurs on the basis of their facial features. Is this how I... Okay. So this is Hikvision. It's the world's largest video surveillance manufacturer. Bu Hayaki degan cho'ng bir shu nazorat qilish texniklarini taraqqiy qildiradigan bir shirkat. Bularningki Xitoy bilan ko'p Xitoydagi cho'ng bir shirkat bilan ishbirlik olib boradi. Bularningki yuqori texnologiyasi Xitoyningki askarlari ham qo'llandi buning ichida. Bularningki Şinjangda yaqinqi vaqtlarda nurg'un o'rinlari qurildi. Bular masalanga mushu jadvaldagi o'rinlar, mushu o'rinlarda bularningki texnik qurilmalari yoki texniklari shu ishlatildi. Masalanga Pichandagi bir misolni ko'rsatib beraymiz. Bu yerda masjidlarga, maktablarga nazorat qilish kameralarini o'rlashtirib mangdi. Ham undan boshqa Uyg'urlarni qarshi tarbiyalash o'rinlaridagi mushu kameralari o'rlashtirdi. Undan boshqa Moyi naisiga ham o'rlashtirgan kameralar haqida, ham mushu texnik qurilmalari haqida ularniki bizda uchurlarimiz bor. Ham undan boshqa mushu sifatga qarab odamlarningki chiroyiga qarab turib kimligini tonish texnikalarini o'rlashtirdi. Bularni masalan masjidlarda yoki boshqa yerlarda bo'lsin, boshqalarningki kimligini tepish uchun ishlatdi. Hem buni undan boshqa qandaq bir maqsadlar uchun ishlatayotganligini ham biz agishib mengyapmiz. Masalanga Pichan nahisida 2040-yilgacha, Moyida 2035-yilgacha bo'lgan araliqda shu o'ziniki texnik qurilmalarni qanday o'rlashtirish qildi, qanday qilib borganligi haqida uchurlarni oldik. Yana aldirmayroq gap qilsang, bak tizga qilib ketding.
biz senin yazgınını köygen ma körüp atkan adamlar var. Sen şu körüp atkan adamlar düşünerlikdek aldırmayga qilsan. Dallas operations span more than 180 countries. Bu Dallas operation degan bularning texnology tadqiqot o'rnininki Naytı köp devletlerde işlep çıkarış nim deymiz bu teknikleri işletildi. Ondan başka Şinjan'da hemidin köp. Bunun içinde 685 milyon dolar fakat yerken şehri yerken nayisidilam işletilgen pul şeye şu teknik kurulmalarını orlaştırışta bu bir xil saqçı şehir şahs devleti kuruştaki nayet yuqori bir mablag' bundaq hisobot bo'yicha qilgan vaqtida shu noyidagi nupusga sundosak har bir odamni tekshirish uchun ketgan puli 807 Amerika dollaridan to'g'ri keldi. Har bir odam beshiga ashundaq mablag' silib bularni kontrol qilib elyotdi. Yana birisi chemo qarqash bilan chachan bilamda chachanki masalanga wireless yalındayız. Simsiz internet yollarını orlaştırış, qatarlıq ləsləgə işlətken, yoki telefonlar işlətken texnik kurulmalarını işletiyotudu. Hem şu yaxniki internet sistemlarga işletdi. Ularninki yuqori teknolojisini. Ondan başqa Xitaylar bu Şinjan'a orlaştırgan şu yuqori texniklik nazaret qilish uskunlarini Şinjan'a ko'plab o'rlashtirdi. Bu ko'proq vaqtlarda o'xshamagan millatlarni taniydigan yuqori texniklik uskunlarni qo'llandi. Masalanga bu odamning bo'pmi Uyg'ur emasligini ko'rib tonalaydigan bir xil yuqori texnika. Ondan başqa şu machine learning degan kompüter sistemi kuchli tadqiqot nimalari orqali odamlarning ovozini va nurg'un narsalarni tonimoqchi. Ondan başqa davo shirkatininki aqlli shahar qurish plani hep mengotidu Şinjan'da. Bu aqlli shaharlarda Uyg'urlarni qanday taniydigan, Uyg'urlarning ish faoliyatlarini kontrol qiladigan hem saqchiga Uyg'urlar to'g'risida warning berdigan, nima deymiz, ogohlantirish berdigan, shundaq alayda yuqori texnikalik uskunlarni qo'llanib kelyapti, o'rlashtiryapti. Masalanga bu shu davo, ya'ni shu dava degan şirketning bergan uchurlardan ko'ra nayt ko'p yerlarda qandaq tunuydiganligi haqida alayda nimalar bor, uchurlar bor. Ondan başqa Alibabaninki bir uchurdiki bir nimada bir dokumentdan ko'rishcha, menda qarasak, masalan bu odamninki kimligini tunugan, masalan qarasanglar, osti qizil siziqliq bu Uyg'ur deb tunalagan bu uskuna. O avtomatik holda bu uskunani tunugandan keyin yo'llaydigan uchurda uning Uyg'ur ekanligini ko'rsatdi. Masalanga Huawei'ninki bir uchurida Uyg'urlarninki yüz ko'rinishi orqali uning kimligini taniydigan bir texnikni qo'llangan. Buning da saqchiga uchur berdi ekan. Uyg'urlarninki chiroy asosida Huawei yana buning ichida nayt ko'p patent huquqini talab qilgan Huawei, uninki tadqiq patent iltimosida bu uskunlarninki Uyg'ur yoki Xanzu ekanligini chiroyi orqali tunulaydiganligi haqidagi patent huquqini talab qilgan. Undan boshqa mushu ko'rsatgan shirkatlar, sizlar ko'rayotgan shirkatlar shuning o'xshash Uyg'urlarni taniydigan yoki asal boshqa millatlarni taniydigan shundaq uskunlarni ishlab chiqaryotdi. Yuqori sifatlik deymiz, yuqori texnikalik nimalarni.
and Tiandi, another large surveillance manufacturer. Ondan başqa Xitoydagi bir qancha cho'ng shirkatlar bor, maxsus mushu yuqori texnikalik uskunalarni ishlab chiqarilgan. Bopmi Huawei hozir Uyg'urlar to'g'risida naytli ko'p tajribalarni olib bordi. Uyg'urlarning ovozi yoki suhbatlari orqali tunishadigan. Uyg'urlarningki yuz orqali ularning kimligini taniydiganligini 10 minglagan Uyg'urlarningki yüzlerini tanış orqali tajribadan o'tdi ham shundaq qilib undan boshqa Xitoydagi butun saqchi organlari va qonun organlari mushu uskunlardan foydalanib Uyg'urlarningki kimligini doim agishib turalaydi. Masalanga bu adamlarninki yüz orqali tanıydigan mushu yuqori texnika uskunlari masalanga bu Uyg'ur yoki bu Uyg'ur emas degan xat orqali signal berib turadi. Yani mushu yuqori texnika o'xshamagan millatlarninki sifati chiroyi asasen bularninki er ayollik, yeshi yoki saqal qo'ydim qo'ymadim deganga o'xshash nurg'un taraflarni muloyiza qilish orqali uninki Uyg'ur emasligini ko'rsatib beradi. Yani muhimi shu Huawei'ninki ishlab chiqargan nimalari uskunlari Uyg'urlarni tanishda nayt ko'p qo'llanildi, asosli qo'llanildi. Masalan, buni ichki o'liklarda qo'llanilgan o'rinlar, masalan, Uyg'urlarning chiroyini 2019 yıldan başlap bizden tədqiqatımızdan görə muşu şəhərlərdə bu toğrusida muşu Uyg'urlarning chiroyini tanıydigan uskunlar qo'llanildi. Tövəndəki resimdə biz BBC-ninki bir dokumentdan olgan bir uçur. Buningda masalanga biz taxi isbotlab bo'lmagan bir shirkat, Xitoydagi bir shirkatning ishlab chiqargan yangi texnikasida Uyg'urlarninki chiroyini tanıydigan bu bir texnikkan. Buni shu nima orqali Uyg'urlarning chiroyi orqali chiroyini ko'rsalam bu tonalaydigan uskun ekan. Bu kamera yana analiz qila oladigan aqlli kamera ekan. Bu hem başqa bexatarlik qo'g'dash o'rinlarga ham o'zi Uyg'urlarninki yüz chiroyi yoki ularninki hayajonlanish ifade deymiz, chiroyning ifodalash shakliga asosan ularninki hissiyotini ham muloyiza qilib chiqa oladi ekan. You know, we can nonetheless continue to expect face recognition-based systems to play a key role. Bu ishlab chiqarayotgan shu texniklar Xitoylarninki Uyg'urlarni kontrol qilish siyosati ustida nayt ko'p yordamlarni qilyotdi. Men sizlarga qisqa bir vaqt ichida mumkin qadar ko'p narsani tushuntirishni maqsad qildim. Nayt ko'p rahmat sizlarga. Rahmat sizga. Bizninki bir qancha savollarimiz bor. Men savollarimni birinchi savolimni shu Uyg'urlarninki yuzini tanıydigan texnika haqida so'ramoqchi. Siz bundaq bir nimani texnikni ishlab chiqish uchun nayt ko'p tajribalarni qo'llanish tecrübelerden ötken bo'lishi kerakligini aytib o'tdingiz. Shundaqmi? Ha, shundaq. Mening ikki savolim bor. Masalanga bir qancha o'lchamlik usullar orqali Uyg'urlarni tanib oladigan bir mumkinchilikni tajribadan o'tkazib uskunlarni yaratganligini aytdingiz. Mushuni sal inchiklab tushunib bergan bo'lsangiz, sizcha nima uchun mushu uskunni ishlab chiqadi?
video tədqiqatı videolar arqılıq tonuyduğan məlum bir nəsləninki nemiligini tonub çıxıdığan bir texnik köp Xitayda işləb çıxırılayotqanlığını Beijing'ninki buyruğu boyunca buluş gerek çünkü bunun da umumen bu bütün xalq üçün bütün xalqın tanıydigan, oxşamagan insanların tanıydigan kamera mümkünçilik bo'lgan bo'ldi, ammo maxsus bir millatninki alaydiligiga asosan shu millatni tonish uchun işletildiğen bundaq kameralarni Beijing'ninki yoki Xitoyninki bosh markazininki buyruqsiz qilishga bo'lmaydi. Biz buni Xitoyninki bu shirkatlar bilan markaziy hukumat o'rtasida qandaq bir munosabat bilan buni o'rlashtirganligi bizda ularda birinchi qo'l material yo'q. Afsus, men unga birim deb bermayman. Albatta work you would expect in building this technology. You would have people sort of manually going through images, maybe drawing boxes around faces, setting up a database so that a machine learning process can then learn from that database. Yani buniki işlep çıkarış jarayonlari nayt qatlam, yani ovozi, chiroyi, yani har xil realni ko'p tadqiqotlar, tajribalar orqali buni ishlab chiqarish mumkinchiligi bo'lgan bo'ldi. Xitoy hukumati nima uchun bu texnikni, yani Uyg'urlarni tanıydigan bu texnikni ishlab chiqarganligini Xitoy bizga uni tushunchini bizga emas, yana bu tushunchini bermadi hech bir yerga. Shunlashqa uni men aniq bir narsa deb bermayman. Nima uchun faqatlam Uyg'urlarni tanıydi bu? Deganni yana bir tarafdan aytgan vaqtimizda texnik bu bir ma'lum bir maqsadlik sabablar bilan yoki nazorat qilish ehtiyoji bilan ishlab chiqarilgan bo'lishi mumkin. Masalanga ma'lum bir binoga kirish yoki ma'lum bir harakatlarda bo'layotganligini kontrol qilish uchun ishlab chiqqan bir qurilma bo'lgan bo'lishi kerak. Uyg'urlarni tonish uchun ishlab chiqarilgan bu texnikninki alaydiligi masalan boshqa shu texniklik usullar bilan o'xshash amaliyotda, ammo bu nima uchun bu governmental departments or parts of the state would have, for instance, issued standards requesting specifically Uyghur detection or siz bizga Xitoydagi qaysi idoraninki, qaysi o'rinninki mushu Uyg'urlarni tonish uchun ishlatiladigan mushundaq texnikni taraqqiy qildirishni talab qilganligini deb beramiz. Albatta bilaman buni. Jungo bexatarlik idorasi tarafidan qabul qilingan bir projekt. Bu davlatlik tarafdan elingan bir qaror. Bu qarorda yani etnik gruplarni, o'xshamagan gruplarni tonuydigan bundaq texnikni ishlab chiqarish qarori elingan. Onundan başqa yerlik bexatarlik idoralari bupmu Uyg'urlarni tonuydigan mushundaq bir uskunninki bo'lishini talab qilgan. How the technology works, so especially the Uyghur face recognition and including the real-time Uyghur warnings that you mentioned. Masalan, siz yani canlı qalda Uyg'urlardan uçur berdigan yoki Uyg'urlardan tunib oladigan mushundaq bir uskunning borligini aytib o'tdingiz. Bu bir ko'p kamsitish xarakterlik bir xil sistema, yani bu Uyghur bo'lganligi uchun Uyghur degan bir signalni berishning o'zi bu bir kamsiz xarakterlik. Albatta bu bir yani canlı qalda saqchilarga bu odamninki
jinoyat o'tkazgan o'tkazmanligiga emas, uning faqat Uyg'ur bo'lganligi uchun ham shu uchur berdi, shundaqmi? Shundaq. Mushu jalliq Uyg'urlarningki Uyg'urlar to'g'risida uchur berdigan mush texnikani qo'llangan shaharlar amaliyotda aqlliq shaharlar qurilyotadi. Shu aqlliq shaharlarni qurish projesiniki bir qismi bu jalliq uchur yo'llaydigan texnik bo'lganligi uchun avtomatik har doim shunday uchurni munosabatli o'rinlarga yetkazib berib turdi. Masalan, ko'chada bir Uyg'ur ketayotgan bo'lgan bo'lsa, bu Uyg'urni tunib olaydi. Uning nima ish qilgan qilmaganligi muhim emas. Buning Uyg'urligini bilgandan keyin uning nima ish qildiganligiga agishib mangadi. Chunki ham yerda shundaq kameralar texnikli bo'lganligi uchun bu Uyg'urga agishib ma'laydi, uning qilayotgan ishining hammani nazorat qila oladi. Naytdi ko'p rahmat. Men qisqa bir savol so'rab olgandan keyin men boshqa xizmatdoshlarimga o'tkazib beraman, ular sizlardan so'rasin. Masalan, tunigan biz bir nimada naytdi butun Shinjongni biz uchuq bir turma deb tasvirladik. Masalanga bu bir üstü uçuk turma deb tasvirladik Shinjongni. Buni chunki nazorat ostidagi bir rayon bo'lganligi uchun sen buning deb qanday qaraysan? Mushu butun Shinjongga mushtaq deb nom berish to'g'risiga sen qanday qaraysan? IPPM products in many regions, many of which are sold to governments and to prison systems. There is no system available to most of the world except China that is as advanced and intrusive. Dünyada Xitoydan boshqa hech qanday bir rayonda, davlatda bundaq Jungodagidek, shu Shinjongda yurgizayotgandek bir sistema hech qanday bir yer yo'q. Mayli Amerikada bo'lsin, Angliyada bo'lsin, bularda undaq nazorat sistemasi bor, ammo Shinjongnikiga o'xshamaydi. Shinjongni biz ras shundaq uchuq turum desak bo'ladi deb qarayman albatta. Not just for surveillance or monitoring or control, but will be taken even further. In your report, you refer, for instance, to siz bergan uçurunuzda kendi yoki bir qancha bir shirkatlarningki Tiger Chair essentially. Could you speak Tiger Chair deganimiz yo'lbos o'rindiq haqida bir bumi bir texnik ekanligi haqida tushuntirib angladik. Siz bu ish to'g'risida bir tushuncha bera olamsiz? Bu yo'lbos o'rindiq degan bu qandaq taraqqiyotlarga, ya'ni keyin qandaq taraqqiy qilish mumkin? Bu yalğız buni yalğız Uyg'urlar emas, boshqalarga qo'llanishi mumkin. Ammo bu Shinjongda ko'plab ishlab chiqarilayotgan bir xil o'rindiq. Bu bir xil bu texnik, buni ko'p asosan shu Shinjongda ko'p qo'llanayotdi. O'tganki bir qancha yillarda buningki ishlab chiqarilgan nimasiga bizning analizimizga asoslangan vaqtida buningki nemish qandaq darajada odamni qiynash texnikalarininki borlig'ini biz mo'lchar qila olmaymiz. Hozirlam bu nihoyatda qo'rqinchli bir holatda. Adamlarninki kimlikni odamninki xarakteriga asosan jazolash mumkinchilik bo'lgan, jazolay oladigan bo'lishi mumkin. Biz bu yo'lbos o'rindiq haqida nihoyatda ko'p angladik. Sizningki mushu Tiger Chair yoki bo'lmasa mushu yo'lbos o'rindig'ininki resmi bormidi sizda deganda, u meningki bugun so'zlagan so'zimda bu to'g'risida demadim, ammo men sizlarga yo'llagan cho'ng hajmlik bu reportimda yo'llagan edim. Shunlashqa men bugun bu resmini ekanmabdimi?
Muşu asıllık milletlerini tonub aladigan texnikninki Şinjan'da qaçandan başlap yolu qo'yilganligini deb bilalamsiz. Men bilishimcha 2012-yildan başlaganligini ishinaman. O 2017-2019 buningki taraqqiy qilib xali yuqori taraqqiyot nimasiga kelganligini bilaman. Davlatlik bexatarlik idorasi idorasininki ba'zi bir uchurlarga erishibsiz. Mushuni qanday erishganligingizni deb bilalamsiz. Albatta, amaliyotda bularninki mushu nimalari onlaynda bor, internetda bor deydi. Bu qiziqarli yeri onlayn qilam, shunday internet qilam, shunday chiqarib qo'ygan ashningda buning Uyg'urmi, Uyg'ur emasmi deganga o'xshash mushundaq bir aniq holda ko'rsatilgan. Bu Xitoyninki davlat bexatarligi, shirkatlar yoki qaysi rayonlarninki o'xshamagan o'rinlarninki bir bexatarliklarini qo'g'dash uchun degan tushuntirishni qilibdi, ammo bu sabab bo'lmaslik kerak. Have you got any comment with regards to how accurate this technology is deemed to be? For instance, in the West, we're aware of facial recognition. Mesela bizde mi müşndaq teknikler var? Mesela G'arbda mi müşndaq adam spit asosida oningki nimani qilish ishiltimiz bizmi? Mesela G'arbda oningki odamning qora odammi yoki qarimi yoki oqtanlikmi, qartanlikmi buni tonolmaydi, lekin uning odamligini tonuydu deb bilamiz. Ammo Xitoyda bu odamninki zodi qaysi millatligidan tortib tepib chiqalaydigan bundaq mumkinchiligini biz tushuntirib beralamsiz. Chunki bu shu ishlab chiqaruvchi ham shu hukumatninki talablari asosida bu o'zgartish bo'ladi bu texnikni. Masalan, shu millatninki masalan 100 alaydiligi bor desak, ko'rinish shaklida mushundaq bir alaydiliklar asosida qilg'ini bo'lgan bo'lishi mumkin. Ammo bizmi bir texnik tadqiqotchi bilan biz buni o'zimizning tajribamizni o'tkazmadik. Shunglashqa men qandaq bo'lganligini sizga deb bermayman. Buninkini shu Xitoy qilyotdi. Shunga Xitoy buni uqdi. Bu Xitoy Müşü Uygurlarni tonalaydigan texnikni Xitoylar ishlab chiqadi. Siz müşü Uygurlar to'g'risida ko'proq to'xtaldingiz, chunki mush texnikni Uygurlarni tonaydiganligi haqida. Buningdan keyin yana qanday texniklarninki bo'ladiganligini chiqish mumkinchiligi borligini siz bizga ozroq yana uchirib bera olamsiz. Ya'ni hozirgi mushu taraqqiyot mushunchalar darajaga keldi, Uyg'urlarni taniydigan. Buningdan keyin yana qanday bir texnik kep qilish mumkin? Afsus, men bu to'g'risida aniq deb bermayman, ammo bu bir buningdan keyin qanday qo'llanish kerak, nimalarga qo'llanish kerak, yana qanday taraqqiy qildirish kerak, bu taraflarda yana jiq mumkinchiliklar bor. Sualni anglamay qoldim. Again, at the standard up on the screen, what the standard refers to as ethnicity recognition is Uyghur. Har xil etniklarninki kimligini tonolashi yoki bu Uyg'urmi, Uyg'ur emasmi deganligini ko'rsatib beralaydi. Xitoyda nihoyatda ko'plagan o'xshamagan millatlar bor. Bu qanday qilib faqat Uyg'urlarni tonolash mumkinchiligi borligini qandaq bir yo'llanishlik yo'li ketayotganligini biz
yoki Xitoy hukumati masalanga maxsus holda boshqa millatlarni emas, shu Uyg'urlarni taniydigan bu texnikni taraqqiy qildigan Breezy BRESES degan bir shirkat. Bu shirkat 3-dünya Xitoydagi 3-cho'ng shunday texnik yuqori texnik qurilmalarni ishlab chiqaradigan bir shirkat. Bular mencha shu tunji qatim Uyg'urlarni tunib chiqadigan mush texnikni ishlab chiqargan bu shirkat hukumat bilan birlikda ishlagan, albatta hukumatning talabi bo'yicha. Sen mush qarorlarning hammasini o'zingizning shu tadqiqotlar haqida o'zingizning olib borgan tadqiqotlaring asosida chiqargan qaroring, shundaqmi? Albatta. Men shu yo'lbosh o'rindiq haqida bir savol so'ramoqchi. Uning keyin kelaman. Masalan, Huawei to'g'ri so'zlasak, Huawei hozir o'zininki ashundaq qonunsiz narsistlarcha ep berayotgan, ya'ni nationalistlarcha shu Jungo Kommunist partiyasi uchun o'zining texnikasini ishlatayotganligini doim rad qilib keldi. Sen va sizlarningki tadqiqotinglarda shu Huawei'ningki shu jinoiy ishlarga nima deymiz, ish prinsipini qanday tushuntirib berasiz? Masalan, Huawei'ningki Uyg'urlarni to'nib oladigan bu sistemasining ustida so'zlasak, Huawei'ningki tushundirishi bu faqat tajriba. Buni biz real hayotda ishlatmaymiz deb tushuntirishadi. Ammo buni mushundaq bir texnikni ishlab chiqarishning o'zi bu bir normallik emas, albatta. Mayli Huawei buni o'zi qabul qilmasin, rad qilsin. Bu shirkatninki, ya'ni maqsadlik olib berayotgan Xitoy hukumati bilan birlikda ishlayotganligininki bir isbotlardan birisi. Biz uchun oningki qabul qilish qimmasligi bek muhim emas, Huawei'ning qabul qilish qimmasligi, ammo aniqki Huawei Xitoy hukumati bilan birlikda qilayotgan bir proyekt xizmatlar bularning hammasi. Biz shunday deb qaraymiz. They're not just distributed in Xinjiang nor in China, but also elsewhere where the PRC are engaged in trade. So we've heard. Masalan, bu Xitoyninki nurg'un davlatlarga, boshqa davlatlarga haqsiz berayotganligi yoki bo'lmasa Azambodni setib berayotganligi xabarlarni anglayapmiz. Bu sizcha Xitoyninki o'zininki ta'sir doirasini shu davlatlarga qo'lni suna oladigan holatga shakllantirish ham shu tarafda o'zininki kuchini kengaytirish uchun mumkin qo'llandi desak bo'lamdi desa, albatta shundaq, albatta bu yalg'iz etniklarni tunishlam ishlatiladigan bir texnik qurilma emas. Buningda uningdan boshqa nihoyatda ko'p mumkinchiliklarni uchun boshqa maqsadlar uchun ishlatgan bo'ladigan bir texnik uskunalari. Bu texnik, ya'ni totalitarianizm yoki diktator davlatlarninki ishlatiladigan bir xil ust qurilmasi uchun ishlatiladigan texnik uskunalari deb qarasak bo'ladi. Masalan, Nankao shahridagi bir shu yuqori texniklik uskunlarni ishlatilish xabaridan ko'ra asosan albatta bu
Uygurlarni tekshirish uchun emas albatta, buningki boshqa maqsad bilan, masalan, sosyal turmushdagi hayotdagi ba'zi boshqa birimlarni, boshqa mumkinchiliklarni nazorat qilish uchun ishlatilishga bo'lganligi haqidagi bir boshqa bir uchurim bor masalanga, yolg'iz Uyg'urlar uchun emas. Bu texnik ameliyatda har qanday bir odamlar, ya'ni bir insonlarningki tadqiq qila oladigan darajasidan bekrak kuchlik, ya'ni nechasi yuqori, bu bek qo'rqinchli amaliyatda, bek yuqori texnik. Masalan, Alibabaninki report orqali ko'rgan, ya'ni odamning sifati orqali kimligini tanib oladigan mushu bergan uchuringiz, ya'ni tafsilroq deb bera olamsiz? A big part of how they do that, and for that matter, a big part of how companies like Facebook, deal with content that they just, don't want on their site is it's automated. They use systems to machine learning, yani kompüter, akıllı kompüterlarni taraqqiy qildirish texniklarida Alibabaninki bir cloud sistemasi orqali kontrol qiladigan cloud sistemasidan foydalanib ishlab chiqarilgan shunday bir texnik bir taraf qilish texnikasi bor. Buni hamda mening tushuncham albatta bu to'g'risida Uyg'urlarni taniydigan shunday bir texniklarningki nurg'unlagan Uyg'urlarning u yerda rasmlarning bo'lishi mush texniklarningki roli amaliyotda. Alibaba? Yeah, with Alibaba. Yes. Yeah. So some of these obviously companies operate globally. Masalan, Alibabaga o'xshash shundaq dunyoning hamma yerlarida ishlatiladigan, hamma yerlarda kuchi bo'lgan shundaq bir cho'ng shirkatningki ma'lum bir millat, bir etnik ustida olib berayotgan shundaqlik texnik qo'llanayotganligi qandaq bir ahvol bo'ldi. Bu albatta bizga Uyg'urlarni qandaq bir kemsitish siyosatininki bir xil deb qarasak bo'ladi albatta. Hundreds of millions of dollars selling fever detection equipment that doesn't work across the world. We actually published a peer-reviewed study in the Journal of Biomedical Optics to prove this, that they applied an algorithm that essentially adjusted the results so they appeared normal. They were basically faking it. Governments have spent millions of dollars on this stuff. Maslanga bu Xitoydagi ishlab chiqargan ba'zi mushu analogikal yoki bo'lsa mush cloud sistemi orqali qilgan ba'zi texnik narsalar milliardlab pullar sotilgan bo'lsin, ba'zilarininki neymiz sifatdagi But in terms of unethical activities more generally, there are many examples. So there's many ways we are deeply implicated in terms of, we're not just talking about Xinjiang, we're talking about... Yani biz bu meselede yalnız Uygurlarla emas, Şinjan'la emas, ama bütün dünya boyunca karakterlik düşünsek buluşundak bu. Alibaba yoki Xitoyning ishlatayotgan mush sistemasi bütün dünya bilan munosabat shundoq emasmi? Albatta shundoq. Siz shu yo'lbos o'rindig'i haqida bekrak tafsilroq tushuntirib bersangiz xo'sh bo'lardi. Mana rasmi keldi. Mesela Tiandi degan bu şirketninki ishlab chiqargan shu Uyg'urlarninki süptini tanıydigan, chiroyini tanıydigan texnik ishlab chiqargan shirkat shularninki ishlab chiqargan yo'lbos o'rindig'i shu. If you sort of go back and look at, sorry, I think I unintentionally took that off the screen. I forgot I didn't have my slides. But if you look at the emotion detection solution I showed you,
I would consider it likely that in general technologies Xitaylarninki mushundaq harakatni to'naydigan yoki chiroyini to'naydigan texniklarni bundan keyingi vaqtda mushundaq odam nima sotxonlarninki ichida ham ishlatilishi tabiiy albatta ham boshqa o'rinlarda bu inson huquqlari komitetiningki nemiston tadqiqotlarda e'lon qilindi bu yo'lbos o'rindig'i odamlarni qiynash jazolash uchun qo'llaniladigan bir uskuna bu Xitoyninki bir soqchilar hozir qo'llanayotgan jazolash usullarininki birisi sencha mush texnik mushundaq o'rinda hozir Xitoyda kengri qo'llandi shundaqmi emasmi ammo hukumat buni mushu Jungo Komünist Partiyasi hukumat mushu o'rindiqning borlig'ini rad qildimi, qilmadimi desa, albatta ular jinoyatchilarni jazolaydiganliklarini rad qilib keldi. Ammo men Jungo Komünist Partiyasininki mushniki Jungoda bor yo'qligi haqida hech qanday bizga aniqlik bermadi. Bu o'rindiq hozir faqat Jungoda bor, buni shu Tendi degan shu shirkat sotar ekan. Bundan keyin bu boshqa yerlardan bo'lish afsuski Xitoyning sirtidagi boshqa yerlardan bo'lish mumkinchiligi bor. Ondan başqa məsələn PLA degəni Jungo Xalq Azadlıq Armiyasıgımı nurg'unlagan ko'p yuqori texniklarni aqlliq texniklarni taraqqiy qildirish uchun ishlatilish taraqqiy qildirganligini qilish mumkinchiligi bo'ldi. Biz bu yerda hamda bu mening bilmoqchi bo'lganim mushu texnologiya, yuqori texnikni taraqqiy qildirish va ishlab chiqarishda buningda askarlar, Xalq Azadlik Armiyasi bilan xalqlar o'tirsida farq bo'lish kerakdi. Ya'ni askarlarninkiga ishlab chiqarilgan undaq texnik bilan xalqlarninki farqli bo'lish kerak. There was a study that one of their employees collaborated with the PLA on. Maslanga bizningki tadqiqotimizdagi Xitoylarninki Xalq Azadlik Armiyasininki roket ishlab chiqib taraqqiy qildirish diviziyalari bilan birlikda ishlayotgan mushu yuqori texnik taraqqiy qildirish xizmatlari bor. At the highest possible level of suppliers to the People's Liberation Army. Yani bu Xalq Azadlik Armiyasiga eng yuqori mumkinchilik ichida xatolik o'tkazmay ishlatadigan misl, ya'ni o'q boshlarini ep mangadigan bir xil texnikni bular taraqqiy qildirayotganligini bilamiz. Bu taraqqiyotga bizning hech qanday munosabatimiz yo'q. Biz ular bilan hech qanday ishbirlik qilgan emas albatta. The counterpoint, I suppose, is according to Hikvision, their employees are working in their personal capacity when they collaborate with the PLA. Bu shirkat normal askariy zavod emas, ammo askarlarningki taraqqiyot uchunmi, ya'ni ishlab chiqarib turdi demakchi. Ya'ni o'sha Tendi degan shirkat. Can see so that the feet are immobilized. What is not quite visible is that there are also restraints, loops or something on the top so that your wrists are immobilized, your ankles are immobilized. Yani bu o'rindiqda o'tag'izga vaqtida putninki, go'shqingizdan, qo'lingizninki, barmoqlardan ham belingizdan mushundaq tutib bağlaydigan müştaq işletildi. Şundaqmı? Ha, şundaq. Bizning bilishimizcha bu elektronik holda odamni boshqarib deymiz, boshqarib tura oladiganligi, ya'ni kichikiltib cho'ngaytib qilish mumkinchiligi bor. Shundaqmi? Buni men aniq bir narsa deb beramayman. Mushu odam
Adamlarninki yüzünü arkalık kimlikini tunuş sistemininki Şinjan'da kullanılışı Uygurlar bilen başka milletlerini tunuş için qanday kullanıldı? You know, in the U.S., for example, with them not working for every demographic equally, I think that the face recognition systems in Xinjiang work just fine for their explicit purpose, which is to identify people. Mesela biz Amerika bilen Şinjan'ın o'rtasida müşdak bir seleştiriş to'g'ri kelib qolsa, biz ishlash prinsiplerimizda, ya'ni mushu odamning chiroyini taniydigan kameradan farqli qo'llanamiz. Şinjan'dagisi odamlarninki, ya'ni Uyg'urlarni tanish uchun ishlatiladi asosan. Yani bu texnikda şu yüzü qabul qilgan kompüter sistemesidagi alaydiliklar orqali Xanzulardan Uyg'urlarni shunday tanib chiqadi, shundaqmi? Bunun uchun albatta bütün Uyg'urlarninki database DNA'si hem nurgun hem narsaları qabul barmoq izlaridan tortib to'plagan bo'lish kerak. Mushning hammasi database sistemasi shakllangan bo'lish kerak. Shundaq bo'lgan vaqtida anandan keyin buni dunyoninki hamma yerda qo'llanib Uyg'urlarni tanig'ini bo'ldi. Ham undan boshqa ham shundaq bütün hamma narsalari nim qilinamiz, database kirgizilgan odamlarni mush alaydilik orqali tushunamiz, shu maqsadga yetgan bo'lish kerak. Gerçi buningda seninki ismingninki kimligini bilinmagan taqdirdimi, ammo sening kimliging yoki qaysi millat yoki nima ekanliging to'g'risida uchurga erishgan bo'ladi. Ya'ni sen demoqchi o'g'ing bütün odamlarni deding, sen demoqchi o'g'ing bütün Uyg'urlarni database toplan yığıldı demsen yoki bütün Şinjan'ның mı dese, mençe bütün Uyg'urlarninki shundaq. Ama mençe bütün şu rayonning deb o'ylasak bo'lishi mumkin. Ama mende Xitoydagi mushu database'niki qaysi darajada qanday to'planganligi haqidagi uchurlar yoki bo'lmasa citizenlar deymiz. Şu davlat fuqarolarininki asasen mushu uchurlari bor, shunlashqa shularni qo'llanish orqali bu data sistemasi orqali nim qilgani bo'ladi. IPVMninki asosliq iqtisodiy yordamchisi kim? Sort of like any other media organization, 90% of our revenue comes from subscriptions, and the other 10% comes from courses. Basically, we teach people courses on how to. Bizdeki iqtisodimiz asosan mushundaq texnologiyalarni o'rinlashtirish, ham o'g'itish, mushu texnikani qanday ishlatishni o'g'itish qatorli har xil yo'llardan keldi iqtisodimiz. An individual, you know, in the U.S. government might buy a subscription, but nor Apple nor Microsoft, I take it. Sizlar yani bu pullarni Microsoft, Apple'lardan yordam olmadinglar, shundaqmi? Yo'q, ulardan olmadik. Ammo Apple'lar yoki bular mushu bizning texnikani ishlatamiz deydigan bo'lsa, albatta bo'ladi. Nayt qo'rqinchli, ammo qiziqarli bir suhbatlar bo'lyapti. Yana shu yo'lbos o'rindiq haqida so'zlash haqida. Bu odamni jazolashda qanday alaydiligi bor mushningki? You know, the chair itself or the well, the two are linked, aren't they? So I'm just wondering what might the machine be doing to the chair? I'm just thinking that. Yani bu yo'lbos o'rindig'i hem o'rindiq hem buni boshqaradigan bir oldingi o'rindiq bilan munosabatlik ekan. Bu ikkisi bir-birini boshqarib ma'lum ekan. Bu munosabat qanday deganda buningda bekki inchiklab kirib javob berishga to the best of my recollection, meningki biladigan darajamda bir tushundirish berib baksam, you know, keep track of
perhaps something like how long someone's been interrogated and if they're using adamninki qancha vaqt mishaga chidalaydi, ya'ni mush jazoga yoki mishaga o'tirishga, mishaqda mushu yo'lbos o'rindiqda qildigan jazo qancha vaqt bardashlik bera oladigan ham qanday o'zgarishlarning bo'layotganligini bilib tura olishi mumkin, kontrol qila olishi mumkin. Ammo men buningki bek tafsiloti bek ismda qolmabdi, tafsili bek chiq deb bilmayman. Bu texnik mushunday taraqqiy qilaversa, mushu o'rindiq orqali bir DNA mush texniklar taraqqiyoti odamningki DNAsini tadqiq qilish mumkinchiligi bo'lib qilish mumkinmi? Yoki kamera yoki ma'lum bir narsa orqaliqmi deb so'raganda, uni men bilmayman, uning bir narsa demayman. Mush texniklarni hozir taraqqiy qilayotgan mushu texniklarni yaxshi maqsad uchun ishlatgan olamdi. Yaxshi ishlar uchun ishlatgan olamdi mush yuqori texnologiyani. Hopefully better circumstances. I think when it comes to Uyghur face detection. Masalan, bu Uyg'urlarningki chiroyini taniydigan mushu texnikni boshqa yana bir yaxshi mumkinchiliklarga ishlatgan bo'ladigan bir pozitivlik bir mumkinchiligini men qat'iy ko'rmadim. Agar birasi mush Uyg'urlarni tunib oladigan mush texnikningki yaxshi tarafga ishlatgan bo'ladiganligi to'g'risida bildiganlar bo'lsa yoki o'ylayolganlar bo'lsa, men deb bersa, men xush bo'laman. Yoki har qanday bir millat yoki xalqni tunish uchun ishlatadigan bundaq bir texnikningki men yaxshi tarafini ko'rmayman. Buningda hech qanday bir pozitiv tushunchalik bir narsa bor deb qaramayman. And to be honest, I think this is a technology that never should have been developed, and it's a shame that it exists. Bundaq bir texnik cho'qim chiqmaslik kerak edi. Mush texnikning bo'lganligi biz uchun nihoyat nomus. In terms of these companies that you've discussed, to what extent would you describe them as independent companies? Shu texniklarni ishlab chiqayotgan shu shirkatlar, ular mustaqil shirkatlarmi yoki hukumatlarningki boshqarishida bo'layotgan bir shirkatlarmi? Bular yana Xitoyning ichidagi mush shirkatlarni demoqchiman. Bu shirkatlar amaliyotda hukumat bilan birlikda ish olib boradi. Ya'ni hukumat bilan birlikda shu tadqiqotlarni olib boradi. Men hech bo'lmaganda ikki shirkatning ashida qildiganligini bilaman. Undan boshqa Xitoy shirkatlarimi, bu shirkatlar bilan ish birligi qilganlarmi, ehtimol shunday bo'lishi mumkin. Albatta, bu shirkatlar Xitoy hukumatidan mustaqil holda bu ishlarni qilib bo'lmaydi. Shunlashqa bunisi aniq. Bularningki raisi shirkatningki Chen Zongyan ham shu butun mushu yuqori texnologiya tadqiqotini olib boradigan shirkatlar birligining raislarininki raisimish. Raislar nima deymiz? Bordining raisi. Albatta bu shirkatlarningki hammasininki asosli shiori partiyaninki nizomnomasini yaxshi o'rganish, partiyaning maqsadi uchun xizmat qilish deganga o'xshash shiorlarni asos qilib qiladi. Shunlashqa bu shirkatlar o'zininki texnik taraqqiyot yo'llarida hukumatninki talabi bo'yicha Xinjiangdagi mush yuqori texnikalik uskunlarni ishlab chiqaryapti. Do you foresee that they could be developed to a higher degree of accuracy? And following on from Professor Kumar's question, how might you envisage they might be used other than this example of monitoring people who are being tortured, for example? So, most people that analyze surveillance technology are doubtful that emotion recognition will ever be as accurate as sort of you and I talking right now, right? But even this interaction is a bit subjective, and that's part of the problem. You know, it's hard for me to sort of pin down the specific emotion of any particular face with, you know, greater than a certain amount of accuracy.
and then to communicate that to computer and development processes adds a layer of complexity. That being said, I would caution people that the fact that they don't necessarily work to an extent actually makes this worse, because it's not whether or not they work that matters, it's whether or not they're being used. Yani bu yerda bizningki muloyiza qildiganimiz ma'lum bir texnikaga ishlab chiqarilishida, ya'ni uni ishlatmaslik emas, uni nima uchun ishlab chiqarishning o'zi. O meningki diqqatimni qo'zg'aydigan masala. Things that could factor into a decision about how someone's treated. Chunki bu uskunlarning ishlab chiqarilishi ma'lum bir guruh yoki ma'lum bir shaxsni qandaq muomalada bo'lish yoki qandaq bir taraf qilish maqsadi uchun ishlab chiqarilgan uskunlar, ya'ni. Men bir savol so'ramoqchi edim. Yana hukumatningki shunga aralashish haqida so'ramoqchi. Xitoy hukumati mushu millatlarni yoki asonliq millatlarni kontrol qilish, nazorat qilish texnikalari uchun hukumat fond yoki pul chiqadi, iqtisod chiqadimi? Men buningga aniq bir narsa deyolmayman, ammo Xinjiangdagi mushu nazorat qilish texnikalariga pul chiqargan bo'lishi mumkin albatta, ammo men buningga aniq bir narsa demayman. Buni shundaq deb bir munozaraga chiqsang ham buni chunki Xitoydagi mushu Uyg'urlarni to'nuydigan mushu yuqori texnikalik mushu uskunlarni ishlab chiqargan shirkatlarningki Xitoy hukumati bilan bo'lgan munosabatiga qarab turib mushtaq deb bir qaror chiqarsang bo'ladi. Yani bu şirketlerninki Xitoy partiyalari bilan munosabati qandaq degan vaqtida albatta bu partiyalarninki hammasi davlat yani partiya ham davlatninki bexatarlik idoralari, soqchilar, yerlik hukumatlar bilan bevosita munosabatlik. And is it part of the specification for the system? Sorry, this is going to reveal my technological lack of education. That they link into the iJob system. Not specifically. Well, it is part of the specifications that they link into the government surveillance networks, and that they do so at all levels of government, national, provincial, and local. Bu texniklarninki qarorni beruvchilar yoki taraqqiyot uchun sharoit yaratadiganlar davlatdagi har xil bosqichliq hukumatlar yoki yana hukumatlarninki qo'llashi orqali taraqqiy qilib mangdi. Men eng oxirgi bir savollarni so'ramoqchi. Is there any recourse under Chinese law regulation that Xitoyninki qonunida stored information about them? Fuqarolarninki shaxsiy uchurlarini to'plash ustida qanday qonun bor? Xitoyda bunday bir qonun bo'lmaydi. Xitoylar o'zininki fuqarolarni hurmat qiladigan bir ahvol bor deb qaramayman. Rahmat sizga. Bizda ozroq bir vaqt bor. Men shundan bir savol so'ray. Standard on film, massive screens and people sitting in front of them. Or is it Masalan, mushu texnikni nihoyatda cho'ng bir ishxonada bo'lgan bo'lsa, bu oldin yo'g'on bir ekranda chiqib turib ko'ramdi yoki yolg'iz bir soqchi bir ishxonada o'tirib kichik ekran bilan ko'ramdi deganda bu hamma xil yo'lda ishlatishga bo'ladi. Uni nihoyat cho'ng ekranga chiqarib turib ko'rish mumkinchiligi bo'ldi, kichikda bo'ldi. Albatta buni ishlatish yo'llari har xil. Men buni har xil yerlarda ishlatiladi. Chunki bu kameraninki ya'ni ko'rinish elishda cho'ng kichiklik elish darajalari jiq rol o'ynab ketmaydi. I think a sort of mundane analogy. Let's take traffic cameras. Masalan, shu yo'l traffic cameras up until traffic kameralari, ko'chadagi kameralar. If you wanted to sort of proactively and constantly monitor traffic flow or masalan, look for a particular u car, asosan
those screens manually analyze. Alayda bir maşinaga agishib mağalaydı. Bu hazırki kundaki software'larninki, yani yumshaq detalninki taraqqiyotini ko'rsatib turdi. Buningda yana shu bir mashinninki lisensi ma'laqi nima deymiz, tizimlatish nomeri bor, shu nomeri kirgizilganligi uchun shuningga agishib turib, shuni tepish nimasiga shiltildi. Mesela har qanday bir odamninki deymiz, qatnash yo'llarda bo'lgan qatnash trafiklar yoki bo'lmasa qatnash qisqanchiliklarini shu video kamera orqali tunib ko'ra oladigan uchunlar ishlatadi buni. Hamda buni cho'qim bir odam qarab turib ko'rash kerakmi? Shundaq bo'layotganligini yoki shu texnik sistemasi o'zi uchirib bera olamdi deb so'raganda, albatta shu sistema bu tarafda o'zininki uchirib avtomatik holda uchirib berish mumkinchiligi bor. Ammo ma'lum bir ishlagan shaxs buning ustida basim bo'ldi albatta. You filter through a lot of different instances that would in the past have to be manually looked at by a person. And then just to conclude, if I was there, I could buy a tiger chair from Tandy, nobody would object. Agar men Xitoyda bo'lgan bo'lsam, men shu Tandydan nimani setib olsam, tiger yo'lbos o'rindig'ini mumkinchilik bormi? Mencha mumkinchilik bo'lishi mumkin. Sizningki kelib bizga yordamda bo'lib, mushu uchurlarni berganligingiz uchun ko'p rahmat sizga. We are running 15 minutes late. If we can have a short break, please. I thought we were on time for both witnesses. Bizningki demalashga vaqtimiz bormi deganda, biz 15 minut kechikib qoldik. Shundaq bo'lsa-mu 15 minut demasanglar. Sen başla. Siz paketler. Bunun matbaatlar. Yok, siz başlamışsınız. Kaysın başlamışsınız? Ben başladım. Ben sorayım mı? Siz müstahil cevap yazalım. Demi sorayım size. Matbaatlar diye inkastırmış. Sorayım. Yüzünüzden karışıyor. Assalomu alaykum. Ekran oldidagi Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar, hammalarning mush vaqtda tekrar xayrli bo'lsin aziz qarindoshlar. Kiravotganlar Dunyo Uyg'ur qulti to'r televiziyasi. Biz hozir sizlarga Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasiningki ikkinchi qatimliq sud o'tkazilayotgan bu Londondagi Churchill House sarayi naq maydondan bu program taqdim qilyapmiz aziz qarindoshlar. Bugun mana Xalqaro Uyg'ur sud kollegiyasining ikkinchi qatimliq sudi 3-kuniga qadam qo'ydi va nihoyatda muvofiq bir shaklda 3-kunning birinchi bölümü oxirlashgan bo'ldi. Hozir qisqa bir damlash chiqdi. Shu fursatdan foydalanib turib, biz ba'zi bu qatimki sudga ham guvohlik berish uchun kelgan, ham kuzatuvchilik sud bilan kelgan ba'zi aziz mehmonlarimizni bu vaqtliq studiyada taklif qildik. Aziz qarindoshlar, hammalar tuni shunda bo'lsa-mu bir qisqacha tunishtirib o'tay. Mana bu apandim Dunyo Uyg'ur qultining bosh taftishi va yaqinda nihoyat zo'r ta'sir qo'zg'agan Qizil qiyomat nomli asarningki avtori bu qatimki sudningki da tadqiqotchi sifatida, tadqiqotchi shohid sifatida taklif qilingan bizningki Amerikadagi qarindishimiz Abdukim İdris efendim, hoş geldiniz Abdukim İdris efendim. Asli Roşan Abbas Hanım tanıştırışım başta yoktu. Şimdi olsun tanıştırıp koyay. Roşan Abbas Hanım Amerika'da en aktif faaliyet yapırvatkan Uygur Hareketi Teşkilatı'nınki kurgucusu ve hazırki reisi. Şundakla Dünya Uygur Kulti'ninki Amerika vekili. Hoş, aziz qarindoshlar,
Hürmetli Roşan Abbas Hanım, siz avval qatimqi sotda mana bu ikkinchi qatim qatnashsangiz, avval qatimliq sotda siz guvohlik bergandingiz. Şahit sifatida sot qatnashgandingiz. Bu da mana shu sotga guvohlik berish uchun kelgan bizning Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizga madad berish maqsadida bu qatimqi sotga ikkinchi qatim kelib o'tiribsiz. Nayt xursand bo'ldik. Masalan, Roşan Abbas Hanım şu sot başlanışdan bir gün burun Xitoy hukumatining ayt qattiq hujum başladı. Her gün davom qilyapti. Tunögün maxsus baş maqala e'lon qilindi. Shanxuay axborot agentligi tomonidan Beijingda axborot e'lon qilish yig'inlari o'tkazilyapti. Birinchi kuni sotda qatnashgan 20 dan ortiq 30 ga yaqin chet el muxbirlari bordi. Bugun xiliba Tünögün mü? Nayt köptü muhbirler. Siz daim şu çetel medyalarını, çetel matbuatından nayt yakından izchil takip kilovatkan, küzüp kilovatkan bizimki aktif siyasi faaliyetlerimizden buluştuğunuz bilen. Şu 3 gün sot başlanğandan yağın şu sotninki matbuatlardaki inkaslar qanday oladı? Xitoyning qilayotgan hujumlarga nisbatan qanday bir matbuatlarda qanday bir qo'lg'ili inkas talashlar var. Rahmat Ferhat efendim. Assalomu alaykum qarindoshlar. Keç gündüz biz bilen tang vaqt sebebi bilen bazı devletlerde Avustralya olsun, Amerika olsun keçilep qarindoshlarimiz oturup ko'ryatıdı ve medet beryatıdı bizge bunun için. Dastlabda hammalarga bir rahmat aytib gapimni boshlayman. Ferhat efendim siz deganingizga o'xshash Xitoy hukumati bütün kuchini ishga solib tashqi ishlar ministerligidan bo'lsin, Angliyadagi Xitoy bosh elchisi bo'lsin tipirlab ketib bordi. Hatto Xitoyninki Angliyadagi bosh elchisi Angliya hukumatiga bu sotni to'xtatib etinglar deb talab qilgan. Angliya hukumati bu sotni biz qilayotganimiz yo'q, to'xtatib etinglar. Bu degan Angliya bu kishilarning demokratik huquqi, buni biz aralashamaymiz deb javob bergan. Xitoy va Xitoy tarafbozlarininki qancha ko'p hujum qilishi bu xizmetimizden shuncha unumli bo'lganligini ko'rsatadi. Biz davomli shunday deb qaraymiz, hammani bu yerda ko'ryapmiz. Bu 9 kishi shu sotdagi sot kollegiyasiga baholovchi bo'lgan 9 nafar mishadi. Vaqtda o'tirib anglayotgan, savol so'rayotgan kishilarning ba'zilari bilan paranglashgan vaqtimizda dediki, garchi ular Uyg'urlarni anglagan bo'lsa-mu, qat'iy bo'layotgan ishlarning mingdan birini bilmaydi ekan. Shunda edim o'sha necha kun jarayonida va o'tgan qatimda shu 4 kunlik sot jarayonida biz yuzlagan kitob o'qigandek bo'ldik degan inkaslarni bildiryapti. Matbuotdan bo'lsa, mayli dunyoga tanliq bo'lgan ABC va Angliyadagi UTV, Amerika ovozi bo'lsin, hatto Isroilning eng cho'ng tashviqot bo'lgan Harat mushlarning muxbirlari mishada har kuni bo'lib va islom kanallari ular kelib mishada intervyularni, ziyoratlarni qilib nihoyatda jonliq bir holda mishada bo'lgan ahvollarni dunyoga anlatyapti. Buning ta'siri butun dunyo xalqiga Uyg'urlarning beshiga kelayotgan shu irqiy qirg'inchilikni va zulmlarni anlatishda nihoyat yaxshi rol o'ynaydi. Rahmat Roşan Hanım, xuddalik chet el kuzatuvchilarning deganidek, endi shu sot, xalqaro Uyg'ur soti bu chet ellardagi shu Uyg'urlarni tadqiq qilayotgan Xitoyninki shu Uyg'urlarni asos qilgan Tibet va boshqa millatlarga silayotgan zulmlarni haqida analiz tadqiqot yapayotgan bütün chet el mutaxassislarni bir munbarga to'plagan bo'ldi, shundaymi? Burun ayrim qilgan bo'lsa, hammasi shu munbarga ularning doktorlari arxivlashtirilib bu munbarga to'plangan bo'ldi va Sharq Turkistonlik bütün da'vogarlar shu munbarga kelib to'plandi. Nihoyatda cho'ng bir ma'lumotni aytgan vaqtida bir arxiv, bir ombir bo'ldi bu sot haqiqatan. Masalan, Roşan Hanım, tunögün hammamizning diqqatini tortgan bir nuqta bo'ldi. Masalan, bu irqiy qirg'inchilik haqida maxsus tadqiqot olib borayotgan tanilgan mutaxassislar ekan, masalan John Parker bilan Yuna Diamond. Tunögün ikkisi doklad bergan vaqtida ular 1 soat vaqt berilgandi. Undan keyin 1,5 soat uzatilib, 2,5 soat bular irqiy qirg'inchilik masalasi haqidagi o'zining qarashini o'tirib qo'ydi va butun sotchilar bir-birlab hammasi degidek so'rab chiqdi. Siz masalan ularniki bu darajada bu ikki mutaxassisniki bu bergan doklad bu darajada qiziqib ketishining sababi nima sizcha?
Çünkü bu ikilisi meyli Yona Diamond bolsun meyli John Parker bolsun bular Kanadadan kelip katnaşıp atkan bular şu yakında Newsline'da çıkan irqi qirg'inchilik degan dokladninki asosliq bunga kuch chiqaruvchilar. Shuning bilan tang bularninki necha vaqtning yog'i irqiy qirg'inchilikning intention bu irqiy qirg'inchilikni irqiy qirg'inchilik bo'lyotdilar emas ish qilayotgan Birleşken Devletler Teşkilatı'nın asasidagi 5 türlük amillarning her birisinin bo'layotganligini so'zlagan vaqtimizda intention ya'ni ashini mush amillarni olib borgan vaqtida irqiy qirg'inchilik qilmaydi yoki bir millatni yo'qotaman degan maqsad bormi degan nuqta muhimchi. Bularning qilayotgan tadqiqoti shu bo'lg'achqa garchi hammasiga 50 minutdan 45 minut 50 minutdan 1 soatgacha vaqt berilgan bo'lsa-mu, bularning vaqtini 1,5 soatga uzartdi. Akşam biz azroq paranglashib fursati bo'ldi bu ikkisi bilan. John Parker deydi, 3-4 yilning oldida menga Uyg'ur masalasiga bir diqqatingni bergan bo'lsang deb ba'zi mutaxassislarning taklif kelgan vaqtida men bek aldirash hozir, mening vaqtim yo'q deb javob berib ekanman. Şu vaqtida men diqqat bergan bo'lsam, texmi burunroq bu narsalarni o'tirib chiqarganman. Shunga azroq mening buningda pushaymonim bor. Biroq shu 2 yildan beri men nurg'un narsalarni his qildim. So'zlaganlarimning ichida buning men yanimi ko'p diqqatimni sarf qilaman deb nayt yaxshi nim qildi. Hatto akşam paranglashgan vaqtimizda 9 ayning 25 kuni Torontoda Kanadada içiladigan masjidning içilish murasim balig'ini biz shunga berishni planlayotganimiz degan vaqtimizda menga buning butun uchurini evatib beringlar, men berishni xohlayman, berib ashada Uyg'urlarni men ko'rishni xohlayman deb shunday dedi. Aprin agar sende Kanada Sharq Turkiston jamiyatininki a'zolari Kanadadagi qarindoshlarimiz bu so'zlarni olgan bo'lsa belki suyun deb o'ylayman. Bu haqiqatan yaxshi bir xo'sh qaror bo'ldi. Chunki men buna diqqat qildim, tunadan favqulodda uzatdi va savol so'ramagan bir so'tchi yoki bir bog'la shaytninki a'zosi qolmadi. Buningki biroz tafsilotni siz orqali o'rgangan bo'ldik. Rahmat. Xo'sh, endi hurmatli Abdukim İdris efendimga. Abdukim efendim, endi sizni bu qatim rasmiy bir Uyg'ur tadqiqotchi sifatida taklif qildi va taklif qilishning sababi asosan siz o'tganda yaqinda nashr qilgan bu Qizil Qiyomat nomli kitobingiz sababidan bo'ldi deb o'ylayman. Chunki bu Xitoyninki bu islom dunyosida bo'layotgan so'mirish siyosati, shundaqla bu islom dunyosiningki Xitoyninki Uyg'urlarga yurayotgan irqiy qirg'inchilik qaratda susuz ovozsiz qilishi, sukut qilib turilishi, hatto ba'zi davlatlarning shirik bo'lishi Xitoyning bu xil jinoiy qilmishlarga bu ko'rinish qilingan bir kitobni aytdi, yaxshi bir kitobdi. Siz masalan nimalarni es qildingiz, siz guvohlikdan o'tdingiz, nayti jalb qildi sizningki bergan guvohligingiz. Müşahede sizin bir karşınızda gelip baksak mesela sohbet taklif kılışınızdaki hak görünüşü jaryanı siz sohbetke asas bergen guvalıqınıza kadar. Assalamu alaikum aziz qarindoshlar, menlarni chin dilimdan salomlayman. Menlarni ki bu ko'rib bu masalani texmi o'rganib bu davoyimizga sahip chiqib bu bizning ishimiz, o'zimiz o'tirib anglashimiz kerak, o'zimiz o'rganishimiz kerak, o'zimiz bilishimiz kerak. Bundan keyin boshqalarga bildira olamiz. Men bu har kun o'rganyapman. Shuning uchun bu vaqtlarni chiqarib, bu programmalarni ko'rib, qilganlarga qizg'in tabriklayman. Rahmat. Her biringlarni aytib javob atdinglar. Bu Farhat efendim, Baxtiyor efendimlar bo'lsa, bu haqiqiy bir xalqarалық bir studiodek ishlayotdi. Tarjimon boshqa yerda, o'zlari bu yerda, resimni boshqa yerda elyotdi. Kecha kunduz javob atdinglar. Bu masalani xalqimizga bildirish uchun sizlarni chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. O'tganda birinchi Uyg'ur sotiga mehmon sifatida va ayolim Rushan Abbas vaqtida bizning mening oilam va adimiz Rushan Abbas to'g'riliq bütün qarindoshlar to'g'riliq guvohlik berganda birga hamroh bo'lib kelgan edim. Bu vaqtida bilganingizdek bu kitob ham inglizcha va turkcha chiqqan. İngilizceninki ismi Menace, China's Colonization of Islamic World and Uyghur Genocide.
Bu kitobni bu so'tchilarga taqdim qilish fursatiga erishgandik. Qaytib borgandan keyin ulardan xat keldi. Dediki, bu haqda bir mutaxassis sifatida sen bizga bir guvohlik bergan bo'lsan. Men albatta suyundim va uningki o'ziga loyiq shartlari bor ekan. Ondan kelimelik bir report yazışık doğru geldi. Ondan keyin bir qancha reportlarni taqdim qilib, axir bu yoqqa qaytib keldik va guvohliklarimni berdim. Ben o sotda deganimga o'xshash, guvohligimni deganimga o'xshash, biz Sharqiy Turkistonliklar, Uyg'ur, Qozoq, Qirg'izlar musulmon xalq. Biz O'rta Osiyo va islom dunyosidagi sivilizatsiyaga eng tuhfa qo'shgan xalqlarning biri. Biz Cumhuriyet Müslüman dese bu Xitayga o'xshash Asiyalık, başkalık, Janubiy Sharq Asiyalık o'xshash bir insonlar emas. Biz aş o'rta Merkezi Asiya, Afg'oniston, Pokistondagilarga o'xshash o'ltirimiz, tamoq yeymiz, uxlaymiz, tush ko'ramiz. Bizning shunday soqollarimiz bor, chiroylarimiz boshqacha. Bu bizning Xitoy xalqi bilan yoki davlati bilan hech qanday bir aloqamiz yo'q. Shunday bir millat. Ve e'tiqodimiz bizning islom. Ama afsuski bu qo'shni davlatlar bo'lsin, bizga qo'shni davlatlar bo'lsin, islom davlatlari bo'lsin yoki islom davlatlaridagi qisman mustaqil institutlar bo'lsin, islomiy tashkilotlar bo'lsin, maktablar bo'lsin. Bularning hammasi Xitoyningki ta'tir tashviqotining qurbonlari bo'ldi. Cümleden Müslüman devletlerideki Müslümanların 70-80%'i Şarkı Türkistan'da bizden dinimizga, etikadımızga, bizge elip birlivatkan bu zulümünü beliştin mehrum kaldı. Biz vay bu Müslümanlar cem turvaldı o badavatimiz Müslüman devletlerdeki bütün medyalarını onlarınki hakimiyetleri kontrol kıldı. Kapkagan az kısmını mı hakimiyetliklerinin taraftarları kontrol kıldı. Ve Xitay bu devletlerde nurgun meblağ saldı. Bu Xitaylar setiv aldı nurgun hakimlerini ve insanlarını ve özlerimi teatr teşvikatını nahit obdan ebbad desek buludu. Bunun da Cumhur İslam Cemiyeti'ni işletti ve çet eldeki İslami enstitülerden işletti. Şundan bu karındaşlarımız mehrum kaldı ve ahırda hepimini yığsam bu İslam devletleri bu Uygur kırgınçılıkıga bizdeki vatandaki Şarkı Türkistan'da Xitayning e'tiqodimizga erib berilayotgan urushiga bizningki e'tiqodimizning eng asosi bo'lgan Qur'oni Karimningki kopiyalarining ko'ydirilishiga masjidlarimizning barlog'iga aylantirilishiga narisiyda bolalarimizningki ateist kafir bo'lib yetiştirilishiga bile bilmesden şerik bo'lib qoladi. Bu nayt echinarliqdir vaqa. Shuning uchun biz buni o'tirg'i qo'yib amaliy ahvolni so'zlashga delil isbot paketlar bilan bu yerda so'zladik. İnşallah buningki maqsadmi islom dunyosidagi qarindoshlarningki va bu Angliyada bilganingizdek butun dunyodagi musulmonlar yashayotidi. Bularning bir bilib bundan keyin Şarkı Türkistanlıklarga, Uygurlarga, Uygur mazlumlarga bir duadı bolsunmu? Buluş bir ümidimiz bu ameli hakikatni bir görüşni arzu qilamiz. Hakikaten ben avval qız sotdan tart hozir diqqat qilyapman. Mushu islom olimi, islom dunyosiga munosabat masalalardagi temada tunji qatim o'tirib qo'yilishadi. Shunday Ro'shan xon. Bu tema tunji qatim o'tirib qo'yilishi va bir Uyg'ur tadqiqotchi tarafidan Ro'shan xonim masalan tunugin siz riyosatchilik qilayotgan Uyg'ur harbiy tashkilotining tadqiqotchisi va yoki program yetakchisi Juliya xonim maxsus shu Xitoylarningki Uyg'ur o'smirlarga qaratilgan ming yuyish harakati to'g'risida nayt sistemli bir doklad berdi. Sizning tashkilotingizga vakolatlanadi. Tunugin nayt yaxshi sot aytdingki bu nayt yaxshi bir bosiga erishdi deb qarayman. Bu vaqtdan bir zat bersangiz Juliya xonimningki. Juliya o'zi ishki Mongoliyada 10 yil yashadi maktabda yosh o'smir bolalarga maktab ichib dars berib shunaqa
Maarif, Xitayning maarif sistemasi bilan 10 yil birlashgan. Shu jarayonda shu Mo'ng'ullarga, Mo'ng'ul tiliga Xitayning yurgizayotgan shu siyosatlarining qanchalik bolalarning psixologiyasiga, ularningki yetilishiga hem ularning shu Xitoyningki idealistik, Xitoyning shu kommunistik ideyasi bilan tarbiyalash, kallasini juyish, yosh vaqtidan tortib, kichik vaqtdan tortib shularga berayotgan shu butun siyosiy hareketlerininki Uyg'urlarga Uyg'urlarning shunun uzundan beri yuzinayotganligini va buning shu genosidning bir kuchli omil ekanligini tafsiliy tushuntirib. Rahmat Rashad xonim, hurmatli televizor ko'ruvchilar, sud hay'ati qisqa dam olishdan keyin asta-asta kirib yerini elishga boshladi. Bugun nihoyatda muhim 3 lager şahidi var. Sizler köpünçanlar körep bakmagan, anlap bakmagan, hazırgıçı bilinmegen, oturgu çıkmagan 3 Şarkı Türkistanlı Kazak lager şahidimiz bugün kayni-kayninden. Birazdan keyin birisi, onundan keyin 3'ten keyin, 3'lük tamaktan keyin, yani 2 Kazak lager şahidimiz bu özünki lagerlarda kögen zulümleri ve başka sebdaşları tatvatkan zulümler hakkında nait tepsili malumat verdi ve bu Kazak kardeşimiz şundak çok tehdit, besim, lage karamay, ming teste şu lagerlarda izlevatkan özünki Uygur olsun, Kazak başka kardeşlerinki şu derdini anlatmayız deyip Atay'tan London'a gidip geldi. Birazdan keyin bular guvalık verdi. Aziz kardeşler, dikkatinize sotman devamında olsun. Birazdan keyin görüşelim. Rahmet sizlerge. Mr. Chairman, our next witness is Mr. Nathan Rooser. Thank you. Chair, Nathan Rooser is a researcher within the Australian Strategic Policy Institute. He works in the International Cyber Policy Centre at ASPI. His research on the nature, scale and growth of the camps, as determined through satellite imagery, have been featured in many international
media and research outlets. He has also published on the destruction of Uyghur culture and religious heritage in Xinjiang. Mr. Ruser we have recalled Mr. Ruser. He has given testimony in June and will now be providing further testimony at these hearings. In his report, he provides details of the different strands of his research, including analyzing situation in Xinjiang around tracking the floor space of detention facilities, analyzing the destruction of Uyghur cultural and religious heritage, examining and mapping the location of over 380 different suspected detention facilities that have been constructed since 2017, and finally tracking the changes and declining birth rates in Xinjiang. Mr. Ruser, my understanding is that you haven't got a presentation, but could you let me know if you do? Yes, good morning. Thank you for having me again. I don't have a specific presentation, but there might be a few times where I can share slides that might be illustrative to some of your questions. If right. That First makes of all, sense the sound quality, not your fault, Mr. Ruser, the sound quality is poor. I can't hear it. Is it any better if I hold the microphone closer to me? I think that's going to make quite a lot of difference, but... Okay, I'll do this. Try again. Put it... Good morning. Is this any better? That's a lot better. So good morning to you too. Off you go. Good morning. Yeah, so I'm not specifically presenting a sort of slide deck, but I do have a few slides that might help with some of the questions that come. Thank you. So I'll start with a couple of questions and then Shular arqılıq sizlarning so'ragan savolarga javob berishim mumkin. Meningki bir savolim bor, ham bizningki boshqa a'zolarning ham sizga savolashi mumkin. Sizningki tadqiqot uchurlaringizda Xinjiangdagi qurilmalar ustida ep bo'lgan tadqiqotingizda Xinjiangdagi bexatarligi uchun yangidan taraqqiy qildirayotgan o'rinlarninki yoki vositalarninki ko'payayotganligi haqida, undan boshqa islom dini bo'yicha zaratkorlik yoki masjidlarninki o'zgarishlari haqida bir savolim bor. Birinchi savolim, sizning tadqiqotingiz va analizingizga asosan, ya'ni siz tayyor qilgan yoki to'plagan rasmlarga asosan shuningda so China often specifically cites, I guess, the 2008 Sichuan earthquake as a reason to sort of pursue a lot of these urban development policies and these Xitoy yolg'iz Aldılar, mesela Sichuandagi yer tevrashlimisida qo'llangan bundaq bir texnologiyani keyingi vaqtlarda Xinjiangda nihoyatda ko'p qo'llandi. Men bilaladim, yani demakchi bu texnologiya satelit rasmlar orqali to'naladim. Bupmi Xinjiangdagi shaharlarning qayta qurilishi yoki bo'lmasa ba'zi o'rinlarning chaqib o'tilishi, o'zgartirilishi qatorliqlarni shu satelitdan ko'rgan bo'ladi yoki sun'iy amradni qabul qilgan rasmlar orqali ba'zi shaharlarda 30-40% degidek Uyg'urlarningki qadimdan tatbiq qilayotgan o'z aloyidliklari bo'yicha bo'lgan binolar qayta deymiz chaqib o'tildi, hamda o'rniga qayta silindi. Bu Uyg'urlarninki shu 40-50% shu binolarlari yoki turgan uy o'rinlari 100 yillar, hatto 1000 yillarcha kelayotgan bir urf odatlar edi. Bularning hammasi o'zgartirilganligini ko'rgan bo'ldi. Undan boshqa masjidlarninki taxminan 800 dan oshiq masjidni tepib chiqdik. Buning ichida yerimidek degidek ular chaq o'tilgan yoki o'zgartirib o'tilgan
and there are media sources. Xitayninki şəhərlərini qayta quruş siyasət əsasında şəhərlərinki jiq özgərganligini həm məscidlərni çaqqanlığını həm görəlidik. Məscidlərninki orni qayta məscid selinmedi üyəgə. Anything to back up this idea of this urban renewal and the urban development. Әмді бұл Қытайныңки шәһәр тәрәққияты və şəhərini qayta quruş siyasətinin bir qismi. Əgər Qashqar hotellərə basаңlar, bu binanınki burun qandaq görülganlığı, qandaqlığı, hazır qandaq halat kelganliklari to'g'risidagi farqlarni ko'ralaysizlar ham xalqlarninki deyishcha bu o'rinlarni bir madaniy shahar shakliga aylantirib, uni sayohatchilarninki bir Disney ko'rgazmaxonasiga o'xshash bir o'ringa aylantiryapti. Bular yerliklarninki uylarini alayda qilib selib ko'rgazmaxonalar muzeyxonaga ko'rgazmaxonalardagilarni ochdi, ammo bularni majburiy holda o'zlarining turgan uylarini boshqa yangi salgan binolarga ko'chirib, ularni oddiyroq kontrol qilish yoki nazorat qilish mumkinchiligini yaratdi. Nima uchun bu taraqqiyotlar shu yerlik xalqlarga foydasi bormi? Uyghur madaniyatini saqlab qolishga foydasi bormi, yo'qmi deganda buningda Uyg'urlarninki uylarninki, uy joylarninki ko'proq chiqilishi hem onun orada yeni binalarninki selinishi yalnız Şinjan'da emas, Jungo'nunki başqa yerlarda maşındaq bor. Without consulting appropriately with the people that live there. Bundaq taraqqiyot planlari, yeni shahar qurish planlari bu uyninki yer zaminninki egalarininki ruxsatini elish olmaydi, ham bir xil qonun bilan yapmag'adi buni. Thank you for that. Ko'p rahmat sizga. Give us your views on, and I do realize that you're basing your opinion on satellite imagery and sort of imagery from the top rather than from within. Nevertheless, you have written on, for example, the increased securitization of the area. You've mentioned the blanket demolition of indigenous housing and siz mushu sun'iy emra resimlari orqali bergan uchurlaringizda sizninki masjidlar yoki Uyg'ur uylarini nemishqa qandaq o'zgartganligini chaqqonlik haqida uchirib berdingiz. Sizcha bu o'rinlarni chekib o'tish yangi bir holatni yoki yangi bir nimalarni sog'anligi Uyg'urlarningki turmush hayotida qandaq o'zgarishlarni va foydaliqlarni keldimi? Mush to'g'ri tushunib bergan bo'lgan bo'lsangiz, buni satelit orqali tushuna olishimiz sal tez, ammo buningki Uyg'urlarni nazorat qilishga foydasi ko'p bo'lgan bo'lishi kerak. So you sort of see the demolition of neighborhoods in a way that allows them to create Uyghur mahallaninki chekilib yo'q qilib o'tilishi ehtimal bu shu rayonninki bexatarligi uchun deb qilgan bo'lishi mumkin, chunki buni ratlik holatdagi soqchilarning tekshirishiga qulay bo'lgan holatga keltirish maqsad qilgan bo'lishi mumkin. Hozir Uyg'urlarni yangi binolarga ko'chirib o'tirlashtirgan vaqtida ularni nazorat qilishga qulaylik, ularningki maslanga har xil texnikalar orqali ularni nazorat qiladigan uskunlarni ishlatalaydi. Bundaq bo'lgan vaqtida Uyg'urlarningki o'zininki burunqi erkinliklarga selishtirgan vaqtida o'zining erkinligini bekrak yo'qotgan bo'ldi. Ham o'zininki madaniyatini yo'qotayotgan bo'lgan bo'ldi, ammo ehtimol
toilet yoki xali joy o'birnilarda ba'zi bir taraflarda foydasi bo'lgan bo'lishi mumkin deb qarayman. Placed in these high-rise buildings. Thank you for that. And my final question, in your view, mening oxirgi bir savolim significant changes Muşundaq nəhayət çoğ həcmdəki özgərtiş bu məlum bir müddətlikmi yoki davamlıq yapmadığan bir xil sistemimi? Or the end of 2019, and you'll notice a lot of qualifying language there because it's no means a blanket thing, but you've seen sort of some of the convenience police stations at least scale back a little bit. Some of the camps become less securitized. 2019 ve 2020 yıllardan keyin yeni selingan qayta tərbiyələş orlarındakı özgürüşlərini həm köygünü buldu. Uygurların mədəniyyət örf adetleri to'g'risida aytgan vaqtida buning roli ham boshqacha. Masalan, Qashqa va Urumchilik shaharlarni qaraydigan bo'lsak, 2009-2010 yillarda bu yoqninki bu şəhərlərinki çəkiliş yoki özgərtişdə jiq özgürüşlər oldu. Onundan keyinki vaqtlarda bu yoqqa selinadigan Uyg'urlarning urf odatlari bo'yicha selinadigan binolarning selinishida jiq özgürüşlər oldu. When it comes to sort of the relocation of people for labor programs, mesela mecburi işlep çıkarılan zavodlarınki qurilishiningki selinishidimi jiq o'zgarishlar bo'ldi. Ondan boshqa that's happened in Xinjiang, even if there was the will to reverse them, a lot of these changes are quite irreversible because Uyg'urlarninki ishlab chiqarish ishlariga qatnashish tarafdagi biz erishgan bu sun'iy amra rasmlardan ko'ramiz, ularninki jiq farqlar bo'ldi. Albatta buni satellit rasmlari orqali ko'rish, yer yuzida turib ko'rish bilan jiq farqli. Undan boshqa Karavotlik maktabdamiz bu ota-onalardan ayirib yoki ayirib tarbiyalash maktablari ninki qurilishlardagi o'zgarishlarni ham ko'rgan bo'ladi. They don't seem to be so much a loosening of the firmness that the party officials are pursuing these policies in Xinjiang, but more the confidence that these harsh measures have in some way sort of affected the security situation there according to their own metrics. Yani partiya hükümet ve hükümet işleydiganlarninki talepleri boyunca yani şu rayonda nazaretçilikni kuchaytirish yo'llarındaki de jiq o'zgarishlar bo'lyapti. Uyg'ur madaniyati ve as in 2017, that sort of urgent threat, I think, has been addressed in the eyes of many policymakers in Xinjiang now, which is why we're seeing some of these. Uyg'urlarninki madaniyati tarafdan nurg'ulg'an shu Xitoy siyosatchilarininki tashviqot maqsadlari asosida yangi o'zgarishlar ham bo'lyapti. Mening bir qancha savolim bor sizga. Biz aldın qatim köp savollarni so'radik albatta. Ehtimal bu qatim ba'zi bir savollarni so'ramoqchiman. Aldın qatimki bergan guvohligingizdan keyin ba'zi savollarni ehtimal xizmatdoshlaringiz bilan so'zlashgan bo'lishingiz mumkin. Hükümetdeki qaysi organlar biz aldın qatim yana biz siz bilan qilgan suhbatimizda mushu masjidlarni yoki bo'lmasa boshqa bir mushu tutib turish markazlarini qurishda qaysi o'rinning buyruqi bilan yoki yo'l yo'riq bilan bo'lganligini tepib chiqaldingizmi? That is still forthcoming. Buningda hozirgacha men sizga qaysi o'rindan bevosita tushgan buyruqligi haqida biz tadqiqotimizdan oxiri chiqmadi.
But what I will say is that it's a very whole of government approach to a lot of these things. Әмәлиятте mush нәрсәләрнең muşu булдыган булып аткан muşu özgürüşләрнеңки һәммәсе дә партияның яки хөкүмәтнеңки бевасита буйрук белән булып атканлыгы унысы эник. Мәлум bir райондагы алайда bir сиясәтнеңки колланылышы кәсәк буны әмәлиятте ашылык ная яки onun tüven dərəcəlik organlarınınki öz alayidligi asasida bulub atqan buluş kerak. Bu aşu rayon xarakterlik bir berilgan çoğ siyasi bir siyasetninki talepleri boyunca. Bularda yuqur dərəcəlik rəhbərlər bilan ən tüven dərəcədəki icra qilguvchilarning yani bunu qandaq əməliləştirişləri buyruq asasıdır buludu. We also asked about details of the citation of the institute's reports in Australian parliamentary or committee hearings. Avstraliya hökuməti tərəfindən sizlərning müş tayarlagan uçurlarını berdiganligi to'g'risida deyilgan. Bu to'g'risida qandaq bo'ldi deganda bizningki tədqiqatlarımız yuqori dərəcəlik bir qiziqish yuqori dərəcəlik yo'lda berib o'tira. Albatta bizningki bu tədqiqat ishlarimizdan hammasi Avstraliya hökuməti bilan münasibati yo'q. Bu bizning o'zimizningki tədqiqat yo'limiz. Bu keyingi vaqtlardagi majburiy ishlab chiqarish uchun ishlatayotgan shu adamlar to'g'risidagi uçurlarımızı hem hükümet bilan yollaganligi hem hükümetninki bu taraflarda yeterlik aldın eliş işleri siyasetlerinde bo'lmaganliklari. In many cases the preamble of sort of discussions. Thank you. Rahmet. Just on the question you mentioned about independence. Sizler müstakil tədqiqat doğrusu sözdünüz. Ben işlemenki Şinjan Data Projects'de bununla Amerika tarafından iqtisadi yardım verildi. Hem UK how the institute manages independence around those kind of grants. Muşundaq dövlətlər tərəfindən berib atqan muşundaq iqtisadi yardım astıda sizlər özlərinizki müstəqil tədqiqat aparıb atqanlığınızlarga qandaq nim berə aləysizlər? Müstəqilliyinizləri isbatlab berə aləysizlər? Şinjan projesida Amerika tarafından berilgan bu fondlar albatta bizningki bu tadqiqot projelarimizga sungan iltimoslarimiz asosida olgan iqtisodiy yordamlar, ammo bularning hammasi bizningki özümüzdeki məqsədini, müstəqil aldı məqsədimizni yazımız, tədqiqat məqsədimizni, həm bizdənki qınmaqçı olan məqsədimiz bu, mandaq nemegi erişələyimiz deyilən uçurunu yollasaq buludu. Şunlaşqa bunun özünün müstəqilliği var, onun həmmisini biz özümüz belgiləyimiz. Biz mədəniyyət toğrusunda kelgan vaqtida biz tünüginki bir bu guvalıq berişdə təxminən 25 mingdek məscid barlığı, bunun içində 10-15 ming məscidninki çek ötülgənligi xəbərini guvalığını anladıq. Səncim şundaqmı deb sorğanda, məncim şundaq deb qarayman. Bizim tədqiqatımızdan görə 2004-2005 yılları 25 mingdek məscidninki barlığını bilgini bo'latdi.
the upshot is there are about 24,500 mosques in Xinjiang in 2004-2005. Yani 2004-2005 yıllarda 25-20 mingga yaqin masjidniki bağlığını hükümet tarafından nimbergen ekan. Şur. Yani biz Şinjan'da Uygurlarni din tarafdan nim qilmayotimiz, tosmayotimiz. Şunlaşqa mushunchalar ko'p masjidlarning bağlığını özleri e'lon qilgan. Bu bizningki tadqiqotimizdagi nayt yordam qilgan bir sonliq ma'lumot. Biz Xitoylarningki har xil masalan Google Map China Xitoy Jungo deganga o'xshash nurg'un shu Jungoninki xarit nimalarda qildimmi? Nayt ko'p isbotlarga erishdik. We then wanted to sort of go outside these points of interest databases, and what we did is biz undan boshqami yana har xil noya, yeza, mahalla ayrim kirish orqali yana satellit rasmlardan shuning ichidan biz o'rinni belgilab chiqdik ko'plarninki. That's when we started looking at post-2017 imagery to determine what their current status is. Yani şu hükümetin 2004-yıllarda 2005-yıllarda bergen şu ma'lumotga asosan bugungi masjidlarning sonini selishtirish orqali qanchalik chekilganligini bilalaymiz. Mening bilishimcha 8 mingdek masjid chek etilgan, 7500dek masjid har xil usullarda zaxmlantirilgan. Yani deymiz, onu o'zgartib o'tilgan yoki munorini elbatgan yoki gumbazlarni elbatgan ham islom xarakteriga ega binokorlik usullari o'zgartib o'tilgan. Masalan, Janub Xinjiangdagi nayt cho'ng bir masjidning kirish ishkininki hem namoz o'qiydigan xutbasininki chek o'tilganligi ham o'zgartib o'tilganligini ko'rdik. Shu bizningki kuchlik o'zgartishga uchraganligiga bo'ldigan yana bir isbot. We also coupled that with, well, this wasn't part of the sort of estimation, but what we've heard from recent visitors is that about 75% of the mosques that do remain sort of physically standing in Xinjiang, which we're not sort of able to assess from space. Hozircha taxminan 7000dek bir masjidni Xinjiangda ko'rgani bo'ladi. Ama biz mushunga agishib maqsaq, bundan keyin shu masjidlarning shu yerda bor yo'qligiga borib, qarab turib yana fuqalaymiz. Remain physically standing, so that remaining 1/3 are sort of locked or shut or unopened in some way. Yani bu masjidlarning u yerda turishiningki o'zi masjidning ichida rasman ikki qulploqliq emasmi? Bu deganlik emas. Ondan başqa har xil tavob qildigan o'rinlar yoki zaratkorliklarningki o'zgarishlari ham qatorliqlar ham uchurlari bor. Nayt ko'p masjidlar chek o'tilgan hem müştorchilik uchurlar bor, islomni cheklash nimasi. Sencha bu o'rinlar qaysi taraflarda ko'proq yuz berdi? Partiya maktablarininki Janub Xinjiangdagi partiya maktablarininki hujjatlardan ko'ra shulardan olgan uchurlarimizga asosan ba'zi hujjatlarda ya'ni bergan buyruqlarda yoki shuningdek hujjatlarda asoslangan vaqtida buni ko'rgani bo'ladi. One thing I would add is that most of those sort of third that remained were quite low-key mosques to start with. They weren't ones with Islamic architecture to start with. So we don't have complete figures on this, but by far the majority of
mosques that originally had minarets and domes, they've been removed. Normalda mescitlerning hammasiniki gümbez munaları bulaş gerek, ama keyinki vaqtlarda nayet köpleriniki ele ötildi. Bu hazır emlilik tötças normal bir binaga aylanıp qalgan, ama o mescitler şu ornuda ba. Onu şu satelit arqılıq tepip görəlidik. Whether you're looking at the individual prefectures or whether you're looking at urban areas. Bunun da məslenge biz alayda bir rayon yoki nahiye yoki qandaq o'rinlarda yuz berganliklarini ham biz ko'rish mumkinligini ko'ramiz, ham islomsizlashtirish harakatlarining ham shuningga bir qaror beramiz. And I do believe from Ürümçidagi bir qancha masjidlar taxi shu joyda bor, ham mening bilishimcha u yoqdagi Ürümçidagi masjidlar ham namoz o'qishga echib o'tiglik. Chunki bundaq bo'lishining sabab bu shaharningki butun dunyoninki ko'z oldida bo'lganligi uchun ola aşındaq tuğan buluş mümkün. Bunu Qashqa yoki Xotan bilan selishtirgan bo'lmaydi. Ya'ni xotanlar degani, ya'ni chet bir yaqin bo'lganligi uchun bu ayrim. Qashqadagi ba'zi bir cho'ng masjidlar yoki tavafgahlar, zaratkorliklar taxi buzib o'tilmaganlarmi bor, albatta hammasi emas. Maslanga Aqsu yoki boshqa yerlik o'rinlarda qadimdan tatib kelayotgan Uyg'ur urf-odatlaridagi qabr selish usullari selingan shu butun qabrlar o'rnidan evitilgan, chunki bu qurilish planiga to'g'ri tushmagan bo'lganligi uchun. Shunlashqa bu yerda hozir bo'layotgan ikki masala, birisi masjidlarni buzib tashlash, yana birisi shu zaratkorliklarni buzib tashlash. Tutuluş o'rinlari haqida bir savollarim bor. Masalan, siz 380 jiq 2017-yildan 300dan oshiq 380dan oshiq bir nimalik yangi tarbiyalash markazidagi qurilganlar haqida uchirib bergandingiz. Buga atigami bu haqda uchiramiz. 380 Muşu yeni selingan qayta tarbiyalash kampninki o tarbiyalash kamp bilan uningki turimidan farq ekanligini qanday bilaladingiz? Men bu to'g'risidagi uchurlarni sizga yo'llab bera olaman. Buningdagi farqliliklarni yo'llab beray. Buningdagi farqliliklar ularningki selish uslubida jiq farqliliklar bor. Maslanga bu qurilmalardagi o'xshamasliklarga asosan buni biz bilib olish mumkinchiligimiz bor. Bu buningdagi shu minoratlar nima deymiz, botellar asosan Then there's the tier 3, which appear to be the sort of T1, T2, T3 degandek bir qancha kategoriyalarni tadqiq qilibdi. Bu T3 nomerlik buniki qandaq tutib turish markaziga keltirib ekanligini tushuntirish birozda ta'sirrak. T4lik bo'lgan vaqtida biz uni aniq bila olamiz. U klassik bir turma, ya'ni there are different ways to sort of break up these facilities, and that could change those numbers. So for example, the BuzzFeed investigation has sort of looked at the same facilities and sort of split them into two or merged them into one. So those figures are a bit rough, but in our database, yeah, it's keyingi vaqtlarda Xitoylar o'xshash bir o'rinni o'xshash bo'lmagan maqsadlar uchun ishlatishlar bo'ldi. Shu turmalar yoki yig'ib turib qayta tarbiyalash kamplarini bularni o'zgarishlari shunga asosan bo'ldi. We've also had some estimates about biz taxminan mushu kamplarga
solindigan odamlarning taxminiy sonini ko'ralaymi, anglayapmiz. Sencha qanchalik odam shu kamplarda bo'lishi mumkin desa, buni nihoyatda diqqat bilan ifoda bildirsak bo'lmaydi. Chunki buningda o'xshash bo'lmagan turma yoki yig'ilish o'rinlarida yoki mush kamplarda ichidagi odamlarningki son tarafda o'xshash emas. Ba'zi rayonlarningki yuqori bos, ba'zi rayonlarningki to'varrak. The figure of 1 million does not seem at all absurd based on the size and the scale of these facilities as far as the capacity goes. Another way that I sort of like to buningki cho'ng kichikligini masalanki 1 million yoki mandaq deb berishga bo'lmaydi. Chunki buning ichiga har xil masalanki ko'p ham oz odamni bir kameraga solash mumkinchiligi bilan munosabatlik. If that makes sense. So mencha buni Xinjiangdagi 14-15 million Türk xalq bor, yerlik xalq bor desak, mushu xalqlarga asosan her bir mushu turmalar yoki kamplarningki soni bilan selishtirgan vaqtida qanchalik odamga birdan kamp yoki turmaliklarningki to'g'ri kelganliklarini savatini chiqara olamiz. In the last 3 or 4 years, or for example, it would be New York City constructing 55 different detention facilities for Black Americans in just Amerikan deyli, Amerikanninki o'zidan 2017-yilları masalanga New York shahrining o'zidan qara afrikaliklar uchun selingan turmalarninki soni qarab turib selishtirsak, ma'lum bir scientific bir natijaga erisha olamiz. I don't think can be firmly put down at the moment, but I think, yeah, BuzzFeed's figure is what appears to be the most reliable. So you would say 1 million is not unreasonable. Would you be prepared to say what a range? Yani biz bu yerda milyonlagan odamlar bor desak, yani xatolashmagan bo'lamiz, shundaqmi? Endi bu yerda eng az bo'lganda qanchalik, eng yuqori bo'lganda qanchalik odam sig'dirug'ini bo'ladi deb qarasak bo'lsa, bu bakka yanada murakkab bir javob beradigan savol. Buningda masalanga shu selingan binalarninki ichiga kiradigan turadigan odamlarninki soni o'xshash emas. Taxminan mening farzimda eng az bo'lgandimi 1,5 milliondan 1 million 600 mingdan oshiq odamlar tura oladi hozir deb qarayman. Az bo'lgandimi? My question relates to neighborhood demolition. Mening savolim mahallarni chiqib tashlash bilan munosabatlik. Mening bilishimcha, masalan Shanxayni deyli, low level housing, displacement of masalan Shanxayda egiz bo'lmagan, ya'ni tuvan qavatlik yoki qavatsiz bo'lmagan binolar asosan yo'qolib ketganlik. Do you have any numerical data? Masalan Shanxayda aniq ko'rgan bo'lgan bilan Xinjiangdami ashundaq egiz binolar bilan tuvan binolarningki farqlari ham qandoq bo'layotganligi to'g'risidagi bir databasega erishgan bo'lamdi desa, uzun bo'lmagan vaqt ichida shundoq bir uchurga erisha olishimiz mumkinchiligi bor. Buni boshqa Xitoy ichki o'lkalardagi shaharlarningki o'zgarishiga asosan Xinjiangdagi masalan Manas nahiyasidagi o'zgarishlarga erishib manyapmiz. Uning ichida yana birisi Qarqashdagi mush ishkinaga erishib manyapmiz. Bu yerda agar xohlasang men bir rasmlar bilan ko'rsatay, agar masala chiqmasa. Have a more firm figure on this, but right now I would say that within most cities it's over a quarter,
and often more than a third to a half have been demolished. Mening bilishimcha, nayt köp şehir nailerde Şinjan'ınki yerimden köprek müşundaq binalar qadimqi konu binalarning hammasi çeqilib o'zgartib salindi. Sort of pursuing of a project, sort of a road being built or something needing to occupy that space. Buningda nurg'unlagan bir sabablar, masalan, yo'l to'g'ri kelib qoldi yoki ma'lum bir sabablar bilan chiqishim kerak degan bundaq banalar Şinjanga to'g'ri kelmasligi mumkin. In the calculation of the possible number of detainees in the wide range of penal institutions, clearly there are two estimates that need to be made. Yani muşu kamplarga, turumlarga solunduğan adamlarınki sani hakkında elbette bir toğru bir sanık erişi sel tez. Ama muşu selinga binalarının içige sığılış deymiz, içige sığıdığan adam sani muşu rayondaki nüfus bilan bir münasebetlik bir mümkünçilik bilan bağlanış barmı? Bu mu? Çünkü bundaq yeni selingan binalar şu rayondaki nüfus karakterlerine asasen selingan buluş gerek dep qarayman. Bu kuruluş sel təsirək bu hazır əmdə məsələn bəzi kamplar yoki bəzi yeni selinayotgan binalar ki biz sirtdan qarab ko'rib olalaydigan alaydiliklarni o'zgartirib bo'lyotadi. Shunlashqa buni bilmek hamda ta'sirlashyotadi. Мәсәләнгә burun baldurak muşu qayt tərbiyələş mərkəzlərinə tutulğan adamlar ilə həm bir yerdə buluşuna tayin ular ehtimal resmi turumlarga ötkəlgən buluşı mümkün. Onun ornuna yenilik qoşuldu. Şunlaşqa bu şundaq turuqluq yana təqəddüm köp yeni tərbiyələş mərkəzlərinin quruluşu bu yerə kirilgan adamların sanının köpüyüdə otqanlığından direkt biriş gerek. Labor programs, but are out of the detention. Yani birisi məsələn turumlar tutup turuş organları bilan mecburi emgek saldığan zavutlar üçün selinğan bu binalarnınki fərqini sel fərqlər dösək yaxşı buldu dep qarayman. In your experience or in your opinion, the release from the detention centers into the community, the gradient of freedom is much shallower than it would be in Australia or the US or anywhere. Do you think that might be a motive? In other words, there's not that much difference between being in an education centre and in the wider community, given the surveillance levels and the inability to cross borders, etc. So I think there is a difference when it comes to the strain put on local police officers. Normalda tutup turuş orulları yoki qayta tərbiyələş orullarınki işləp çıxırış, məcburi işləp çıxırış üçün işletilayotgan adamlarınki turduğan orullarınki münasibətlər doğrusunu sorğan sualığa bunun içinde bir qancha yollar bilan tushundirish to'g'ri keladi. Masalan, bu yerda ishlaydiganlar yoki bu boshqariladiganlar albatta yerlik saqchilar tarafidan nazorat qilinadi. Bularning har ikkisi o'xshashlam, ammo bunun içinde burunroq tutilgan yoki turumlarda yotgan odamlarni bu ishlab chiqarish o'rinlariga yötkigen buluşu gerek. Are you able to say if the doors on high-rise, new build, domestic accommodation are all subject to entry and exit cameras? Muşu yeni selingan bütün
no, that's not something that we can tell. Binalarninki hammasida mushundaqalik nazorat qildigan bir kameraninki balıqqa ishlamsan deganda, yo'q, men uningga aniq men bir narsa demayman, uningga hammasida qaysi darajada nazorat qilish uskunalari kameralarning balıqlarni. But that appears to be quite that's sort of across the board in Xinjiang. So a lot of the Han communities have these similar levels of sort of neighborhood watch security, and it's hard to sort of ascertain how that differs. In my remaining 50 seconds, if there were 50 sekund vaqt ichida surveillance cameras at every door of new-build properties, yangi sağan binalarninki hammasining oldida agarda nazorat qilish kamerasi bor desak, buningda ashundaq bor deb qarasak, mush kameralar bo'lsa bu odamning bor yo'qligi, nima harakat qilayotganligini ko'rib turdi, foydasi bor deb qarayman. There wasn't some level of security cameras at the entrance of all of these buildings. Agarda mushu binalarninki yangi silayotgan binalarninki yoki shu vaqtdagi odamlar turgan binalarning hammasida mushdaq nazorat qilish kameralarninki bo'lish mumkinchiligi meni hayron qoldirishi mumkin, ammo men o'ylaymanki ular shunday qilishi mumkin, ammo men shuning hamma uyda baya yo'q deganga men javob beradiganqa to'g'ri odam emas. Mr. Ross, sizga ko'p rahmat, siz ikkinchi qatim kelib guvohlik berganligingiz uchun. Bu vaqt sizga to'g'ri bo'lgan bo'lishi natayin, rahmat sizga, ko'p rahmat. Thank you, Mr. Chairman. We now have 3 Kazakh fact witnesses. Endi biz 3 Qozoq guvochimiz bor. Buningki birinchisi tushlik tomoqdan burun, ikkisi tushdan keyin bo'ldi. Birinchisi Behtali Nur. The witness of Kazakh heritage was involved in vegetable trade. In November 2017, the witness was preparing to travel to Kazakhstan to visit the state. Guvochi Qozog'istonga interrogated. Tuqqunni yo'qlash sabablarini qilib chiqqan. Bu chiqishdan burun shu yig'ilish markazlariga yig'ilingan, u yoqda ko'p qiyin qistoqlar, ham psixologiya tarafdan, mental tarafdan, ham fizikal tarafdan ko'p qiynoqlarga uchragan. Yana shu o'zi turgan kamplarda 10 minglarcha o'ziga o'xshash boshqalarninki bal tutib turilayotganlarninki bog'lar haqida uchurlarni berdi. Ba'zilarninki tayoq zarbasidan o'lganligini, ko'rganligini aytdi. Ham 8 oy shu kampda turish orqali o'zininki salomatligini nihoyatda kuchli ta'sirga uchragan. 17,400 yuan. 17,400 pul to'lab salomatligini Mr. Nur, thank you for davolashga hukumat bundan pul olgan, ham 7 oylik ayoli balani balasi tushib ketishga sabab bo'lgan. Men sizga 2 qisqa savolim bor. The first one is that in your statement you say that the detention camp they beat you every day, and they beat you with a plastic rod by asking reveal your Sizni tutib turgan o'rinda har kuni sizni tayoq bilan urib jazolaganligi haqida so'zlagandingiz, yo'llabsiz. Shuni qanday har kunida jazolanganligingizni tushuntirib bergan bo'lsangiz. Sizning o'sha sud tыңдалымына kelib o'tirganingiz uchun ko'p alqış bildiraman. Mening qisqa g'ana 2 so'rag'im bor. Birinchi so'roq, siz o'zingiz yozbangizda aytibsiz, lagerda bo'lgan кезде bizda kundelikda urатын, ya'ni plastikalik tayoqdan urib, o'z qilmisingda jasirib o'tirsin, so'ni mo'yinda deb oslay qiynaytin degan ekansiz. Sol joyinda aytib o'tsangiz. I'm sorry, I can't hear him. It's on.
Please. Қайта сөйлейсіз. Алғашқы лагерге ұстап кірген кезде солай болған. Сол 26 терроршы мемлекетке шыққандығым үшін сол қылмысыңды мойында деп бізді қатты жолбарыс орындық дейді. Соған отырғызып 24 сағат қинады мені. Сол болған нелер. Және ол жерде көп айтатын әңгімелер. Дайым сөйтіп бізді қатты сұрақтарды қылады. It happened in the very beginning that I detained. They accused me of visiting one of the 26 terrorist countries. That's why they questioned me and asked me to reveal my crime. I was seated on a tiger chair for 24 hours. And there were many other things happened all the time that when they questioned, it was like a severe interrogation. You say that you were bitten every day by a plastic rod. Can you explain that a bit further? Сізді күнде пластик таяқпен ұрғандығын айтыпсыз. Сол туралы толығырақ тоқталсаңыз. Жақсы естілмей тұр. Дұрыс. I can't hear you. Can you repeat the question for the witness, please? Sorry, can the witness sit a bit closer to the microphone, please? Микрофонға кішкене жақынырақ отырасыз ба? Ау. Микрофонға жақынырақ отырсаңыз. Естіліп тұр ма сізге? Енді естілді. Сіз лагерде болған кезде сізді күнде пластик таяқпен ұрғандығын айтыпсыз. Сол жайында толығырақ тоқталсаңыз. Ол 2 күн алдында мені ұстап түрмеге 2 күн қамады. Сол көздегі не ғой, мен сұрақ қылған сұрақтарын айтқам ғой, сол кезде. Сен не үшін Қазақстанға барасың, не үшін қандай адамдармен араластың Қазақстанға барып, терроршы адамдармен араластың ба, соны айт дейді. Мен не үшін кіммен араласып, сендер айтып бер десем, айтып беремайды өздері. Сен айт дейді. Сол құр қинайды, сол жерде ұрады, ұрып қатты қинап, қолдарымызды апарып, бас бармақтарымыз зорлық түрде бір қағаздарға қол қойғыздырады. Біз не қағаз екен білмейміз, апарып зорлық түрде басқызды айтыр, не қағаздар айтыр білмеймін енді. I was locked up in a prison during the first 2 days. It happened when they questioned me. So they asked why I went to Kazakhstan, what kind of people I met or communicated with while I was in Kazakhstan. So they asked these questions and they tortured me, beat me, and coercively coerced me to sign papers that I did not understand what was written on it. Mr. Noor, you also refer in your statement to a young man by the name of Ablemit that was in your cell and was beaten and tortured by the guards. Can you explain the situation of Ablemit for the tribunal? Nur Mirza, meni естіліп тұр ма? Иә. Why am I hearing my own voice? Айта бер. Нұр Мырза, сіз өзіңіздің жазбаша куәлік сөзіңізде тағы жас Аблемит деген жігіт жайында айтыпсыз. Яғни ол жігітті ұрып соғып қинағанын айтқан екенсіз. Осы туралы толығырақ түсіндірсеңіз. Жарайды. Ол жігіт менімен бірге жатқан, түн ішінде бірге жатамыз соны камерде. Сағат 12:30-дарда ол жігітті бір күн алып шығып кеткен. Содан көрмедік, 4 күннен кейін қайтып алып келді ол жігітті. 2 қолын салғып, 4 күннен кейін алып кеп кеште кеп тастады. Ертең-ерте ана бізді басқарушы сол Қытай бастық маған тапсырма берді. Бақталы, мына баланың 2 қолы істемейді. Сол үшін сен мынаны дәретке отырғызасың,
Өнен кейін тамақ жегізесің деп маған тапсырма берді. Мен соны 10 неше күндей тамақ жегізіп, дәретке отырғыздым. Ол ана бүтін біз отырған жердің бәрі камера, ол жерде сөйлей алмайсың, артық әңгіме айта алмайсың. Біз ана әжет дәретханаға кіргенде ғана әңгімелестік. Сол кезде ана баланы мен жетектеп әкіріп, сол жерде киімін шешіп, дәретке отырғызғанда, сонда айттым, қайда кеттің, қайда апарды сені? Десем, осындай мені апарып, Гобау дүйдікі 4 күн асып қойып, жерге түсірмеді дейді. Баста аяғым жерге тимеген дейді. Кейін 4 күннен кейін қолтығы сіңірлері созылып, жерге тиіп, сол 2 қол істемей салғып алып кепті. Сонда маған көрсеткені, Бақталаға жейдемді төрші деді. Ұйғырша айтқанда көйнегім дейді. Көрші деді, көрсем төк таяқпен күйдірмеген жері қабапты. Сонда айтқан, баланың айтқан, акам үйткенше өліп қасам болмамды, мен немеш қылдым дейді. Сонда о баланың қылмысы тек қана достармен бір мәшреп дейді ұйғырлар бас қосу. Соған барған, сол тек қана қылмыс. Сонда сен қылмысыңды мойында, bütün терроршылар не деді саған, анау жанындағы балалар не деді деп, соны айт деп қинады. Бүйтіп қалғанша ака өліп қалсам болмай ма дейді. Жас бала. Mr. Noor, can you make your statement shorter so that the interpreter can translate for the tribunal? Сіз айтқан кезде кішкене қысқаша сөйлесеңіз, аудармашы аудара алу үшін. Иә, сол. Қысқаша сөйлегенде сол көрдім. Мен осыны аударып алайын. Ау. Осыны аударып алайын. Yeah. We were with him, like I was with him in the same cell. And one day it was like around 12:30 midnight, and he was taken away. And he was only taken back after 4 days, and he was paralyzed when he was taken back to the cell. And the head warden, who was a Han Chinese there, he asked me to help Ablimit to eat food, and whenever he wanted to go to the toilet, I needed to accompany him. Since the cameras were installed everywhere and we were not allowed to speak in the camp, the only place that we could speak was in the toilet. So once when I took him to the toilet, I asked him what happened. And he said that those guys were from the State Security Bureau, and they took me to a place and hung me from the ceiling, and my feet did not touch the floor. So after 4 days, my body stretched to a degree that my feet reached the floor. So because of this torture, I thought like, what had I done? Instead, I should have died instead of experiencing such torture. And he was beaten up by electric baton as well. So he was tortured and ended up in the detention center because he attended a mashrab, which is kind of gathering for Uyghur people. Mr. Noor, do you want to add anything else to your statement? Нұр мырза, сіз өзіңіздің тағы да айтқыңыз келетін нәрсе бар ма? Ау. Тағы да қоса кететін нәрсе, айтқыңыз келген нәрсе бар ма? Бар. Мен енді ана 2015 менің әйелімді апарып баламды зорлықпен түсіріп, парша-парша қылып баламды өлтірген. Міне қағаздары бар, қатысты қағаздар бар, ана нелерді мен жіберіп қойдым ғой деймін, ана нелерді. Сол кездегі менің әйелімді зорлық түрлі 2 рет талдырып, 6 айдан өткен баламды паршалап алып тастаған. 2015 12 айдың 9-ы. Yes, I do. So in 2015, my wife was forcefully made an abortion. By that moment, she had been already pregnant for over 6 months.
And I have all the relevant documentation, like the fetus inside her body was ripped off. And like during that time, she passed out twice. It happened on December the 9th, 2015. Thank you, Mr. Noor. The tribunal has got some questions for you now. Рахмет сізге, Нұр мырза. Өзге алқа мүшелерінде сұрақтар болуы мүмкін. Mr. Noor, good morning. Thank you very much for coming. You've given a very detailed statement of the treatment that you and others experienced while in detention, and also about the experiences of your wife, which you just mentioned. So we're very grateful for you for coming to talk about this. Sure. Okay. Shall I translate now? Қайырлы таң, Нұр мырза. Сізге көп рахмет, себебі сіз өте толыққанды жазбаша куәлік беріпсіз, және қазірде өзіңіздің әйеліңізге болған жағдай туралы барлығын анықтап айтып отырсыз. Сол үшін біздің алғысымыз сізге өте көп. Рахмет сіздерге. Thank you too. If we can go back to the beginnings of your detention, and at the time you were arrested, can I just ask, were you a Kazakh citizen at that stage? Біз сіздің қолға алынған уақытыңызға қайтсақ, сізді тұтқындаған кезде сіз Қазақстан азаматы болдыңыз ба? Жоқ, мен Қытай азаматы, бірақ бұрын сол дайым мен сол Қазақстанға сәй саудасы дейміз ғой, сәй саудасын өткізіп жүргем. Сол ұстаудың алдында 2 ай бұрын біздің паспортымды алғам, заңды өздері берген. Ал енді 2017 11 айдың бір күні мені сол Қорғастан алып кетті. No, I was a Chinese citizen, and I used to have a business. I was selling vegetables to Kazakhstan. And at that moment, 2 months prior to that day, I got back the passport from the local authorities. And on November the 1st, 2017, I was detained at the Horgoz border. And can you tell us what travels you'd had in Kazakhstan before you were detained in November 2017? 2017 жылы қарашаның 1-іне дейін Қазақстанда сізде қандай да проблемалар болды ма? 2019 ба? 2017 жылы қарашаның 1-інде ұсталғанға дейінгі. Жоқ, ол кезде ұқпайды екенмін мен, білмейді екенмін. Ондай проблема болған жоқ. No, I don't know about it. There were no any problems before that. I'm sorry, was your question about Kazakhstan or Xinjiang? No, about Kazakhstan. Yeah. What travels Mr. Noor had done in Kazakhstan before his arrest? Oh, travels? Travels, yes. Okay. Was he a regular visitor to Kazakhstan before? Одан бұрын сіз Қазақстанға жиі барып келіп тұрдыңыз ба? Иә, мен 2007-ден бастап Қазақстанға өткем. Сауда мен өткем, саудаға келемін, барамын, қайтам, туыстарым да бар енді. Сөйтіп жүргем. Yes, started from 2007. I had visited Kazakhstan and China back and forth because I had some business to do and I had relatives there. And can I ask, therefore, what the passport was? Were these travels done without a passport, or was this a new passport replacing an existing one? Сол кезде сапарларыңызда паспортыңыз болды ғой, әрбір өткен кезде. Ол паспорт кейін жаңартылған паспорт берді, жоқ сол паспорт па? Иә, солай. Екінші паспортым ғой жаңағы. Yes, it was my second passport that was newly issued. Because when you were first detained by the police and spent 2 to 3 days in a police station, the questioning all seemed to be about the people that you had met in Kazakhstan.
following the grant of this new passport? Себебі сіз осы жолы ұсталғанда сіз 2-3 күн бойы полиция мекемесінде сұраққа тартқан және сұрақтардың дені сіздің Қазақстанда қандай адамдармен жолыққаныңыз жайлы, яғни жаңа паспортыңызды алғаннан кейін. Жақсы естімей жатырмын, дұрыс. Бұл сұрақты қою себебім, сіз жаңа паспортты алғаннан кейін Қазақстанға барып келгендігіңіз туралы сұраған ғой сізді ұстаған кезде. Иә, солай. Yes, it was like this. But apart from saying that you had, or suggesting that you had met terrorists or bad people, I think they were called, did they give you any idea who it was that they were concerned that you had met while you were in Kazakhstan? Олар сізге Қазақстанда болған кезіңізде қандай да жаман адамдармен немесе мәселен террорист адамдармен кездескеніңіз деген кезде нақты қай адамдарды меңзегенін айтты ма? Жоқ. Олар айтпайды. Мен айттым, сұрадым. Мен кіммен араласып, қандай терроршылармен араласып, сендер айтып бер десем үндеймейді. Сен айтасың дейді. Сен қылмысыңды мойында дейді. Жаман адамдармен араластым деп қол қой дейді. Мен не деп қол қоямын? Қайсы адаммен сендер тауып беріңдер, мен өзім көрмеген адамды қайтып, мен жаман адам, кімді ұстап берем мен дедім. No, they did not. And they would not tell you. And I asked them back what kind of people I have contacted with that, or what kind of people you mean that who were related to terrorism. But they did not say anything. Instead, they asked me to confess my guilt, and that was it. And they asked you, while you were detained in the police station, to sign a confession, which I think you said to counsel was written, I think, in Mandarin, which you didn't understand. Және сіз сол жерде қол қойғандағы бағанағы өзіңізді мойындау қағазы бәрі Қытай тілінде болған, және сіз Қытай тілін түсінбейтіндігіңізді айтқансыз, дұрыс па? Иә. Yes. During your time at the police station, you say that you were tortured, and torture including being confined to a tiger chair. Could you give us a bit more detail about the torture treatment you received in the police station? Полиция мекемесінде болған кезде сізді қинағанда, сізді жолбарыс орындыққа отырғызғаны туралы айтқансыз, осы туралы айтсаңыз. Сол аудандық Гобау дейді, сүйерге апарды мені. Ана екі сақшы сұрады, біреу Мұрат, біреу Еркін деген жігіт. Сонда ана кейін Мұрат шығып кеткенде, ана Еркін мені байлап қойып, чапалақпен ұрып, мойында дейді. Мен нені мойындайын? Сөйтсем, ұрады да, сен мойында. Сонда нені мойындаймын дедім. Әйтеуір қағаздарда келді, сонымен қолымды тартып апарып, бүйтіп басқызды әйтеуір. Немен екен? Бассаң да басасың, баспасаң да басасың дейді. Қытайша жазған. Мұндай бір тамға басқан бір қағаздарда келді, 5 тамғалы. Апарып басқызды. Немене тамға екен мен түсінбеймін. Кейін мен сөйерде 24 сағат сол жолбарыс орындықта отырдым. Сол кеште ертең отырғызған адам, ертеңге дейін сол сөйерде отырдым. Мен түсірмеді, сол жолбарыс орындыққа байлап қойды. Аяғымнан, қолымнан осылай. Ертесі Шинжың Тайсыр дейді, сөйерге апарып сұрады, өйерге де апарып байлап қойды, мені көзірмен. Сонымен оның ертесі 3-ші күні мен ана концлагерге кеште қараңғыда кіріп тастады. Әзірге үйрену орталығы дейді, негізі сол, ода бір лагер ғой, негізі. Ода түрмеден де арғы жаман ғой ол. So they were from the state security team, and there were 2 guys named Yerkin and Murat. When Murat was out of the room, Yerkin tied me up and beat me and ordered me to confess. And I asked what should I confess, what crime I had committed. But instead of replying to me, he gave me some papers which were pre-written in Chinese and with stamps, and he just ordered me to sign those papers.
Then I was seated on a tiger chair for 24 hours. It started from the early morning the previous day and continued to the early morning of the second day. And my both legs and hands were tied to the tiger chair. Thank you. After 3 days, you were taken to a detention center, and you said that the detention center that you were in was primarily for men but not old men, and that women and older men were kept separately. Could you say a bit more about your daily routine? You describe in your statement 10 to 15 hours of sitting without movement and daily beatings. Осы 3 күннен кейін сізді лагерге алып барған. Сіздің жазбаңыз бойынша ол лагерде тек жас ер кісілерге арналған дедіңіз. Өйткені әйелдер мен жас үлкен ер адамдар басқа бөлек лагерде болған. Және сіз сол жерде 10-15 сағат бойына еш қозғалыссыз орындықта отыратындарыңызды айтыпсыз. Осы туралы баяндасаңыз. Biz meni akirdi yıqavlu deydi ekan, yıqavlu degen nege kirdi? Men 6-cı qavatda turdum, yıqavlu bir ne deymiz? Bina deymiz goy. Bina boldu. Sonun 6-cı qavatında turdum. Onun bärinde bütün kolmen açılатын esikler, her bir binada birden esik osunday. Saqçılarning qo'lin tanıydı. Olar bas açıladi, kirgizedi. So her bir 6 qavatda 6 esik bo'ladi. Bärinde bir esikte 2 dem saqçı turadi şu yerde. Önün keyin bizdin esigimizde 2 esik bo'ladi. Osunday çinjirmen baylaydı, açpaydı, biroq açpaydı. Sol enkeyip tömen qarap kirgizedi 2 esik, 2 çinjir. İçine kirgizip jiredi, sırtımızdan kolpunu basadi. Sol üydün içinde kamera. Bizdin key кезде bizdin jadaqqa 12 adam, key кезде 8 adam endi awısıp turadi o yerde. Bugün bar adam erteң жоқ. Awısıp turadi. Qayoqqa ketip жатқанын bilmeymiz. Kechte alıp ketedi. Үлкендер bölек жатады, әйелдер bölек жатады. Кейін біздің ана жерге сыймады. 9 мыңнан астам адам болды. Кейін сыймай, әйелдерді, үлкен адамдарды жоғары жаққа жөткеп кетті. I was taken to the number 1 building number 1, and I was placed on the 6th floor. And before going to that particular room, we went through several gates, and every gate was opened only with the fingerprints of the policeman. And every gate was flanked by 2 policemen. Like the door of the cell room was chained to the wall, so you cannot open it wide. So you have to bend a bit to be able to enter the cell room. And the amount of people varied. In the beginning, there were 8 people, and there were times that there were 12 people in one room, and that they were changing the people all the time. And once the number there reached kind of more than 9,000 people, it was too crowded. Then they like transferred the old men and the women to another camp. You describe in your statement the very poor quality of the food that you were given in prison. Could you just say what was the quantity of the food like? Did you get sufficient quantity to eat? Siz айтыпсыз, түрмедегі тамақтың сапасы өте нашар деп. Жалпы осы тамақтың мөлшері туралы айтып өтсеңіз, жеткілікті болды ма, қарындарыңыз тойды ма? Иә, ертең-ерте бір суық күрішті қайнатып әкеледі, бір тал мол береді, осындай ғана бір тал мол. Осындай ғана. Оны енді қарнымыз тоймайды. Түсте де оны алып келеді, кеште әйтеуір бір чыңсайды қорған күрішпен бірдеме береді. Оны кішкентай ғана бір не береді, осындай ғана. Одан артық бермейді. Қарнымыз тоймайды енді. Шынында тамақтың өте нашар. Ол енді оны кесір болмасын, оны итті ішпейді о тамақты.
For the breakfast, we would be given like congee, a very cold congee, and with a steamed bun, which is only this big. And in the evenings, we would have some fried celery and a little amount of fruit. So the food was really bad there. Even the dogs wouldn't have eaten it. In your statement, you said, in addition to the example which Council referred to of the man who was severely beaten, that you witnessed many other people being paralyzed and killed, particularly young people, who were taken away at night and not returned. Can you give any idea of the numbers of people that you saw or were aware of who were paralyzed or killed in prison? Sorry, in detention center. Siz жаңа bir жас жігіттің бағанағындай салданып қалғанын айттыңыз. Осы туралы сіз басқа да жас балалардың осындай жағдайға ұшырағанын айтыпсыз. Жалпы сізде қанша осындай адамдардың саны қанша болды білесіз бе шамамен? Бағанаға қандай өліп кеткен ба? Салданған. Жетеді. Ол бізде бағанаға оқыту үйі бар, бағана 15 сағат отыратын. Осылай отырасың, 15 сағат отырасың. Сонда енді теңнен 80% адамды көресің енді. Бүтін аяқтары ісіп кеткен, бүтін мүгедек, салданып кеткен адамдар жетеді. Соны оқысаң да оқисың дейді. Зәңбілге салып, әкеп анеге тастап қояды мүгедек балаларды әкеп. Тұрамайды орнынан. Соқыр адамдар. О, соқыр адамдар қайтып оқиды. Оқиды дейді, отырғызып қояды анеге. Екі көзі жоқ, екі көзі. İşte Мәулен деген біз Чапчал аудандық бір ұйғыр жігіт әкеп қойды, екі көзі су қараңғы. Оны екі адам жетектеп отырғызып қояды. Оқыса да оқиды дейді, оның бәрі өтірік қарасаң, соқыр адам қайтып оқиды, нені көреді? Бәрін әкеп тастап қояды, бағана мүгедектерді әкеп зәңбілмен тастап қояды. Оқысаң да, оқыса да ол оқу емес ол жердегі негізгі. Тек қана қызыл әндерді айтады, оқу емес. Не микроқан балалар бар ол жерде, дашешін. Солар оқуын қажеті жоқ қой. Шетелде оқыған балалар бар. Ол оқу емес. Yes, there were enough people who suffered like this because we would have to sit for 15 hours, and I could say like around 80% of the internees were like their legs were swollen off because of the long time of sitting on the chairs, and eventually some of them became like disabled, and they did not care if we learned something or not, because they would bring those disabled people, including the completely blind guys, to sit on the stool and just study. Because I remember there was a Uyghur guy named Maulin who was completely blind, and the two like guards would accompany him and just take him to the seat, and he would be sitting there too. And their purpose was not to teach us anything, because among us there were people who finished school in Mandarin Chinese language, and there were people who had studied abroad, so they did not need any education. And so in most cases, we learned how to sing songs. And thank you. One last question from me. After 8 months of detention in the center, you collapsed and were taken to hospital. Could you tell us what the nature of the illnesses you were suffering from, and what was the quality of the facilities in the hospital you were taken to? 8 айдан кейін сіз ауру себебінен сізді докторханаға алып барғанын айтыпсыз. Жалпы қандай ауруға байланысты алып барды? Және ол орталықтың, яғни докторханадағы жағдай қандай болды, сол туралы айтып өтсеңіз. Мен сол 2018 6 айдың 26-сы түстен бірі менің алдымда бір және Әбілмет деп және бір Чапчал аудандық жігіт құлады. Жығылды, оны анандай жерге тастап қойды, өлмейсің дейді. Өлсе өлсін деп ана жерге тастап қойды. Басына қан құйылып болып жатты. Түстен кейін, сағат 4-тен кейін мен жығылдым. Мен жығылып, қан құсып, менде есімді ұқпаймын. Мен 15 күн
сол Чапчал аудандық доғдырханада құтқызу үйінде жаттым. 15 күннен кейін мына жағында 3 қабат бұрын Паңизан дейді. Паңизан доғдырханасы болатын, соны лагердің доғдырханасы қылып жасаған, бүтін биік, бүтін сыммен қоршаған, бүтін әскерлер қоршап тұрады сыртында. Сол бәрі ұқсас, лагердің доғдырханасы бір доғдырхана кіріп шығады, қалған кезде сол ұқсас негізі. Сол. О да бір о жерде әйелдер де бар, негізі көп адам, лагерден шыққан адамда күніне пәлен 100 адам ауырып тұрады, шетінен дауаланған, шетінен кіргізіп тұрады сол жерде. Негізі бәрі кесел болып шықты о жерде. Сау адам шыққан жоқ, мен ойымды. Мен көргенде бір сау адам шыққан жоқ о жерде. On June 26, 2018, in the morning, first the guy named Ablimit from Chapchal County passed out. Nobody cared about him. He was lying on the floor. In the afternoon, I fainted and I vomited blood. So my case was serious, and I was taken to the hospital, and I spent 15 days in the emergency room. Actually, the hospital I was taken to had been or used to be a disease prevention center, and it was repurposed to a hospital for the camp detainees. But it was almost like the prison, because we were being monitored. We would be being monitored all the time, and there were like more than 100 people taken to that hospital almost every day. And to be honest, everyone in those camps ended up being somehow sick. I did not see anyone who did not develop any disease after spending time in the detention camp. During your 24 hours in the tiger chair, were you released to go to the toilet? Сізді жолбарыс орындыққа 24 сағат отырғызған кезде дәретке баруға рұқсат берді ме? Ау. Сіз жолбарыс орындыққа отырған кезіңізде 24 сағат бойы сізді дәретке баруға рұқсат берді ме? Берді, бір рет қана тәрі сындырғанға берді, бір рет берді. Yes, I was given permission to go to the toilet only once. When detained, were blood samples taken from you? Siz ұсталған кезде сізді қан анализіңізді қалай неден алды, қай бөліктеріңіз денеңізден алды? Oh. Okay, could you just repeat your question, please? Yes, were blood samples taken from you? Сізден қан анализ алды, солай ма? Қан? Қан тапсырдыңыз ба? Ау. Қан тапсырдыңыз ба? Тапсырдым. Біз доғдырханада тұрғанда әйтеуір қанап тұрды. Білмеймін, бір аптада 3 рет ап тұрды. Мен 3 ай доғдырханада жаттым сол жерде, 3 ай 20 күн. 3 ай 20 күнде енді білмеймін, 10 неше рет алды бекен? Yes, blood was drawn from me, and I spent 3 months and 20 days in the hospital, and in total maybe it was a dozen times that they drew blood. Did you see the container into which the blood went, and if so, can you say roughly how large or small it was? Сізден қан алған кезде қаныңызды құйған сол ыдысты көре алдыңыз ба, қаншалықты үлкен немесе кіші? 3 тал алады бір рет алғанда. 30 граммен мөлшермекен, біреу 30 грамм ба, 20 грамм ба, сондай. Бір 3 тал әкеп кетеді, 3 тал. They would bring 3 such containers, small containers, and I think about 30, okay, he used gram, yeah, so it's 30 grams. Was any reason given to you for why blood samples were being taken?
сізден не үшін қан алғанын жалпы өзіңіз білесіз бе? Қалай ойлайсыз, не үшін қан алды деп ойлайсыз? Білмейміз енді. Біз онда сұрау құқығымыз жоқ. О жерде Қытайда біз сөйлеу құқығымыз жоқ. О жерде Қытайның мемлекетінде біз сұрай алмаймыз. Біз бір ауыз пікір еркіндігіміз жоқ қой, о жерде әңгіме айтуымызға болмайды. Бер десе береміз, ұрса ұрады тұрып береміз, сол амалымыз жоқ о жерде. Аз ұлттардың несі сол ғой. I haven't got a clue. We didn't have the right to ask or speak. So we needed to do what we were asked to do. So it is the general situation for all the ethnic minorities. Mr. Vetch. Бұдан кейін бізді бүйтіп мазақтайды, да? Мазақтау мен білмеймін. Сендер аз ұлттар айвансыңдар дейді. Сол милициялар бізді көзімізді бақырып, сыңку дейді, да? Сендер көретін күндерің осы, бұдан кейін де, бұдан мәңгі көретін күндерің осы деп мазақтайды бізді. Күліп тұрып сөйтеді, да? And the policemen there would taunt us, saying, "You are the beasts, and this will be your life in the future. That you will spend the rest of your life like this." In your statement, you described the number of people in your cell, initially 8, rising to 12 people. Could you tell us how big the cell was? Siz sol yerdeki bölmede basında 8 adam, кейін адам саны 12-ге дейін жетті дедіңіз. Осы бөлменің үлкендігі қаншалықты? Біздің бөлменің үлкендігі 3 метрде 3 метр ме екен? I think it was around 3 by 3 meters. And you also described that in other cells there were a greater number of people, up to 40. How big were those cells? Were they different in size from your cell? Siz тағы басқа бөлмелерде 40-қа дейін адам тұрғанын айтыпсыз. Ол бөлмелердің үлкендігі қаншалықты? Ненің? Бөлме ма? Камералар. Кейбір бөлмелер үлкен, ода 40 адам, 35 адам, 30 адам, 20 адам жататын бөлмелер бар, ұқсамайды. Оны мен кешкі сұраққа алып жүрген кезде, кешкі сұрақ дейді, біздің лагерде кешкі сұрақ қылады. Сол кезде алып жүргенде, сол кезде байқағам, сол кезде 30-40 адамның жатқанын көріп қалғам. Санхаулу дейді, Санхаулудан көргем. Санхаулудікі сондай үлкен екен, бірақ 40 адам, 30 адам, 20 адам жатады екен үйлерінде. There were different cell rooms, like there were rooms for 40 people, 35 people, or 20. And I was able to see them when I was being taken to the evening question. They would call it evening interrogation. And while I was being taken to that, on my way to that interrogation room, I saw them. And it's mainly located on number 3 building. And very last question, because we have run out of time. So those cells in which there were 40 people in a cell of 3 meters by 3 meters, then not everybody could have lain down to sleep, by way of example. I'm sorry, what was your question? So those cells, 3 meters by 3 meters, containing 40 people, there was not enough room to sleep. Is that correct? жаңа сіз айтқан 3 метрде 3 метр үлкендіктегі бөлмеде 40 адам тұрғанда оларға орын жетпейді ғой, дұрыс па? Иә. Yes. Thank you very much. Көп рахмет. Mr. Sabi, any questions from Council? No, sir. Thank you very much. Before I thank Mr. Noor, and for the benefit of those who are watching, the tribunal which responded to a request from the World Uyghur Congress is described as looking into alleged offences committed in respect of both Uyghurs and Kazakhs. And has the tribunal from the beginning been seeking and willing to call Kazakh witnesses as this witness and the next two demonstrate?
Yes, sir, they're all from Kazakh heritage. Mr. Nur, thank you very much for coming to give evidence. Your evidence is now concluded. Nur Mırza, sizin kelip kualiktен ötkenize көп рахмет. Sizin kualыңыз аяқталды. Аяқталды. Рахмет сіздерге. Thank you very much. Do we get a credit mark for finishing at 1 o'clock? We have another witness. Birde tükemdu ya ki yana bakma. En bir tuva tövende bakki oturmayı. Also of Kazakh heritage. Thank you. Hem o Kazak o şahitlik balık. When the witness returned to China in May 2017 to visit his sick father, his passport was confiscated by Chinese authorities. In July 2016, he was then arrested, interrogated, and taken to a detention center. He was accused of watching illegal videos about Islam and installing on his phone an illegal application. In detention, the witness was deprived of food and beaten, transferred several times between prisons and detention camps, and he was later subjected to forced labor in a clothing factory. He was eventually released, although he remained under close monitor. I have a few questions for the witness. I'll ask the first one and I'll pause for the Sualım ne? Tercüman götürüp vermen. You say that while in detention you were beaten several times, including, for example, with an electric baton. And indeed, one time you ended up unconscious in hospital following a beating. Could you tell us a little more about these beatings and the details of how you were beaten? Siz kualik sözіңізде бірнеше рет сізді ұрғандығын айтыпсыз. Соның ішінде сізді электр таяқпен ұрған, және солардың бірінде сіз осы ұрғаннан кейін есіңізден танып, докторханаға алып барған екен. Осы жайлы айтып өтсеңіз. Алдымен бұл ішіндегі кісілерге үлкен бір сәлем. Ассаламу алейкум. Мен бір сәлем беріп қой. Енді жаңағы түрмеде жаңағы өзі сұрап жатқан, ұрып талдырып жүрген жағдай, өздеріне қарсы шықтық. Енді өйткені мен өз жерде істеп отқан әрқандай бір қылмысым жоқ. Не үшін мен әкеп қамайсыңдар деген сияқты көптеген талас сөз болғаннан кейін, бұл жерде ұрып талдырды. Сол кезде Тарбағатай аймақтық халық докторханасына апарып, сол жерде Аспекүлде жатқанда есім жиған кезде бірақ білдім. First of all, I would like to greet all the panel members. Yeah, it happened because I resisted, as I did not commit any crime and ended up there. So vice versa, I asked them back why I was detained. That's why they beat me up. And after I passed out, they took me to the Tachung Regional People's Hospital. And when I came to myself, I was receiving infusion in the hospital room. If I may delve a little deeper, however, and please do ask the witness if he is ready to speak about it or not. Could you describe some of the details of these beatings? You do mention in your statement the use of, for example, an electric baton. Did it involve kicking? What could you describe these beatings in a little more detail? Please do ask the witness if he's prepared to speak about that. Егер сіз психологиялық жақтан дайын, осы туралы айтуға дайын болған жағдайда ғана бұл сұрақты сұрап отырмыз. Сонда сіз мысалы бағандағы электр таяқпен ұрғанын, басқа да қинаулар көрсеткен мәселен тебу сияқты. Егер қиын көрмесеңіз, осыны айта аласыз ба? Егер ол қиын болса, айтпауыңызға да болады. Жақсы естілмеді дауысың. Қайтадан дұрыстап айтпеш? Сізді жаңа қинаулар болды ғой, электр таяқпен ұрған, сосын тепкен деген жағдайлар. Егер сіз осыны айтуға қиналмасаңыз, осы туралы айтсаңыз, егер жоқ, мен бұны айтпаймын десеңіз де болады. Айтуға болады.
I can talk about it. Енді сол кезде өздеріне қарсы тұрдық. Қарсы тұрғаннан кейін бұдар сол бізді анау хаузы деп айтамыз ғой енді, сол жерде түрменің ішіндегі. Содан бөлек алып шығып, жаңағы суға түсетін үйі бар, ода камера жоқ, сол жерге әкеп ұратын. Жаңағы таяқпен, өздерінің дөк таяқпен сөйтіп сол жерге әкеп, камера жоқ жерге әкеп бізді ұратын. Because we resisted, that's why since there were cameras in other places, they would take us to the separate washroom where there wasn't a camera installed. So they would beat us using electric batons. Thank you for that. And could I ask you, were such beatings something exceptional, or were they dispensed quite regularly at the camps? Осындай ұрып соғулар ол жерде жиі бәріне кездесіп тұратын жағдай ма еді, жоқ әлде бірлі екілі болып қалған жағдай ма? Қалай дейсің? Осы жағдай сізге ол лагерьде жиі болып тұратын жағдай ма, мәселен ұрып соғулар жаңағы айтқаныңыз, әлде бір-екі рет болып қана қалған жағдай ма? Бұндай жағдай жиі болып тұрады. Өздеріне қарсылық қылған кезде бұл жағдай үнемі жиі қолданып тұрады. Оған көніп кеткенбіз ғой. Such situation would happen a lot. Whenever you resist them, they would do this. Thank you. Could you give us examples of how you would resist the guards? What do you mean by resist them? Сіз қалай қарсы тұрдыңыз? Қарсы тұру дегенде не айтасыз? Оларға не айтасыз? Немесе соны түсіндіріп өтсеңіз? Енді бұл жерде жаңағы тамағы өте нашар. Енді оны шынымен айтқан кезде даладағы итке берсе де жемейтін тамақ. Ал енді қарнымыз тоймайды, бірақ енді өзің жан сақтау үшін ол тамақты жеуге тура келеді. Сол кезде біз айтамыз, дұрыстап тамақ бер, болмаса қарнымыз тойғызып бер деп, тойғызып бер деп. Сол кезде жесең же, жемесең қой. Де, сол кезде қарсылық қыламыз, сол кезде бізді сол алып барып, сол жаңағы суқанаға алып кеп, камера жоқ жерге әкеп сабайтын. Енді бұдан кейін айтпайсың деп. The food there was really of bad quality, and to be honest, the dogs wouldn't eat that kind of food. So we would ask them for good food and enough food. Whenever we asked this, they would get angry and they would say, "Oh, it's your choice to eat or not eat it," and they would afterwards take us to that room and beat us up. Thank you for that. Could you give us a sense of the command structure in the camp? Was, for example, in respect of these beatings, would there be a commander who orders police to beat prisoners? Or, for example, was this each individual guard being free to beat prisoners according to their own will? Could you give us a sense of the command structure? Сіз сол жердегі бұйрық берілу жағдай туралы айтып өтсеңіз, мәселен, сіздерді ұру үшін ұрып соғатын бұйрықты біреу бере ма, сол жерде арнайы командирлер бола ма, сол бұйрықты беріп отыратын, жоқ әлде бүкіл күзетші немесе сол жердегі сақшылар өз еркінде ма, кімді ұрып соғады, қашан? Қайсар, дауысың жақсы ұғылмай тұр. Сол жердегі естіліп тұр ма? Иә, енді. Сол жерде бұйрықтың орындалу жағдай туралы айтып өтсеңіз, мысалы, ол жерде арнайы командир бар ма, сол жерде айтып отыратын, пәленді ұру керек, соғу керек деп бұйрық түсе ма, жоқ әлде сол жердегі сақшылар немесе күзетшілер өз еркі бойынша адамдарды ұрып соға бере ма? Ол жердегі ішіндегі әдеттегі сақшылар өздері қолынан келген бәрін істей береді. The ordinary policemen inside the camp could do whatever they wanted. So they could, but the fact that they would take you, for example, to a room with no cameras suggests, therefore, that they didn't want these beatings to be recorded and that they were therefore acting not according to camp regulations. Would that be a correct understanding of what was happening?
Бірақ та олар сіздерді ұрып соққан кезде камера орнатылмаған бөлмеге апарып ұрып соғады. Демек, бұл лагердің ережелеріне қайшы болғандығы себепті олар бұның камераға түсіп қалғанын қаламайтын шығар. Қалай ойлайсыз? Қайталаш? Сіздерді ұрған кезде камера жоқ, бөлек бөлмеге апарып ұрып соғады, иә? Иә. Демек, осы лагерде өзінің ережелеріне қайшы болған себепті солай істейтін шығар, себебі камераға түсіп қалса, мүмкін бұл лагердің ережелерінде жоқ шығар осындай ұрып соғу деген. Қалай ойлайсыз? Осы туралы не ойлайсыз? Енді өздері қолынан келгенше қарсы шыққан кезде жаңағы сол камера жоқ, суханаға апарып, жаңағы су шашып, сол төк таяқпен, я болмаса жаңағы қолында таяқтармен ұратын. Енді ол кезде біздің қол аяғымызда, мен түрмеде 98 күн жаттым. Қол аяғымда кісен 7 килограммдық. Сол кезде де түрмеде де солай болатын. Ода да сол суханаға апарып сабайтын бізді. Қарнымыз тоймады деп қарсылық қылған кезде бізге жаңа сол ойына келгенін істейтін. They would beat us, with whatever they had in their hands, like sticks or electric batons, and they would do it only in that room. And the same thing happened while I spent 98 days in the prison. So in the prison and in detention center, they would do the same thing. That whenever they would beat us, they would take us to that room. Thank you. My final question. So from your experience, either in the prison or in the detention camp, have you ever seen or heard of a prison officer or a guard being disciplined or reprimanded for beating prisoners? Жалпы сіз түрмеде болған кезіңізде және осы лагерде болған кезіңізде осы сол жердегі қызметкерлердің ондағы адамдарды ұрғаны үшін қалайда жаза алғанын көрдіңіз ба? Иә, көрдім. Өз көзіме кеп бір рет мына тамаққа тоймай қап, екі ұйғыр жігіт бар, Әбдірашид, бірісінің аты Ділшат деп. Екеуі бір моманы таласып қалды. Артық бір мома кеп қалған екен, соған таласып, сол жерде екеуін де жаңағы төсекке жатқызып қойып, ағашпен сол жамбасынан ұрған, көз алдымызға қойып ұрған көргем. Жалпы сұрақ сол жердегі қызметкерлер жайында. Қызмет, мысалы, біреу сол жерде істейтін адам сізді ұрғаннан кейін оларға жаза қолданылды ма? Қайтайшы? Okay, let me first translate what he said, but I think he misunderstood the question. Once there was an incident that two guys, since they were not given enough food, they had a quarrel over one steamed bun. And then for that they were punished. But your question was about the guards, not in... That's right. If very briefly, if you could try to get him to answer that question, then I can move to the panel. Yes. Сол жердегі сақшылар жайында. Сақшылар мысалы сізді ұрды, ұрғаннан кейін оларға қандай да жаза қолданылған кез болды ма? Бізді ма? Жоқ, сақшылар, күзетшілер, сол жерде істейтін адамдар, мысалы сіздер сияқты ұсталған адамдарды ұрып соғады, содан кейін олар қандай да бір жаза алды ма жоғарыдан деген сияқты, мысалы осы басқа бастықтардан өстіп, неге мына адамдарды ұрасыңдар деген сияқты. Мен түк естіп, дұрыс естілмей тұрмын, жаңғырып ше дауыс. Одан кейін мен құлағымда сол түрмеде болғаннан көп таяқ жеп, екі құлағымның пердесі де кеткен ғой. Осында айтып қойшы дұрыстап. I'm having difficulties hearing your voice translation because of the feedback and because I was beaten up while I was in the camp onto my ears and I'm having hearing problems as well. That's why it's being difficult for me to hear you. All right. I think I'll pass it to the members. They will have some questions. Thank you. Before Dame Parveen asks questions, is it possible that headphones would assist him with his hearing? If so, are any available?
that's a question for our technical team. We can certainly explore that possibility. As soon as possible, please, because he gives an account of reduced hearing. Dame Parveen. Сізге қазір естімей жатсаңыз мүмкін құлақ қап береді қазір сол бойынша солай сынап көріңіз. Жақсырақ естілетін шығар. Okay. Thank you. Thank you. Good afternoon, and thank you for coming. When you were working in the iron ore mine, you were phoned by the police to say you hadn't cancelled your household registration, or is it called huku? I'm not quite sure how to pronounce it. Why hadn't you cancelled it, as you'd left the country 3 years previously? Сіз жазбаңызда жазу бойынша, сіз темір кен несінде заводында істеп жатқан кезде сізге хабарласып, сіздің хукауда не жуша қылмағаныңызды айтыпты. Яғни сіз неге ол нені жуша қылмадыңыз? Қалай дейсің? Хукауыңызды неге жуша қылмадыңыз? Мысалы, сізге хабарласып айтыпты, сіз осы нопысыңызды өшірмепсіз депті. Сонда сіз неге өшірмегесіз одан бұрын нопысыңызды? Темір кенде неге жұмыс істедің деп жатсың ба? Темір кенде жұмыс істеген кезде сізге сақшылар хабарласқан. Хабарласқандағы себебі сізді бағанағы нопысыңызды өшірмепсіз депті. Сонда сіз неге нопысыңызды өшірмегесіз? Бұл жерде мен де білмеймін ғой, Қазақстанға біз көшіп кетіп, сол жердегі үйіміздің барлығын сатып, Қазақстан көшіп кеткеннен кейін, ол жерде нопыс, біз осы жақта Қазақстанның азаматын алғаннан кейін барып өшіріледі. Енді ол біз кетерде оны өшіріп кете алмаймыз. Тек сол жақтың азаматтығын алғаннан кейін өшіруге тура келеді. I don't really know about it, but what I thought was like since we moved to Kazakhstan, but I thought after obtaining the Kazakhstan citizenship, only after that we would be able to cancel the household registration back in China. That's why, and it's impossible to cancel it first and go to another country. Before your next question, Dame Parveen, it is possible for the witness to have headphones, but only if he goes up into the gallery. We're all content for him to go to the gallery, but he may prefer to stay where he is, and his question and answers recently have been... Oh, he's gone. Well, there we are. Fait accompli. Thank you. I'm getting a signal that I can start again. The police phoned you and then drove you 600 or 700 kilometers to your home to help you cancel the registration. Were you surprised that they would be driving you 600 kilometers, sorry? Сіздің айтуыңыз бойынша, сізді осы сақшылар 6-700 километр қашықтықтағы жерге апарып, сіздің нопысыңызды өшіруге көмектесетіндігін айтты. Және сізді машинамен сол жаққа алып барды. Осы барыста сіз таң қалдыңыз ба осыған? Неге мен осы жаққа алып бара жатыр деп? Иә, сол кезде мен қатты таң қалдым. Өйткені өзімде бір түрлі үрей қорқыныш болды. Не үшін мен алып бара жатыр деген? Yes, I was surprised a lot because at that moment I had a fearful feeling because thinking that why they were taking me to this place. Thank you.
The council mentioned WhatsApp being illegal. Why is WhatsApp illegal and WeChat wasn't? Және WhatsApp-тың заңсыз болғандығы айтылды. Не үшін WeChat қолдану заңды да WhatsApp заңсыз болады? Сол кезде маған айтты, сен қытайша айтады ғой, фанчан жуанжан деп. WhatsApp-ты не үшін қолданасың? Сенің телефоныңда жаңағы уағыз бар, 5 уақыт намаздың оқуға дәріптеген осындай уағыз бар екен. Сен бұларды не үшін тыңдайсың? Бұның бары осы Қытайда тиымға салынған деп ескертті. Okay, because they told me like you could use WeChat, and why were you using WhatsApp instead? And they also told me that I had some religious preachings on my phone, and they asked why I was listening to these sermons. Thank you. You then were sent to a detention center for 98 days. You were handcuffed and shackled. You were put in a room for 42 people, and you were sleeping in shifts of 10 people. Could you tell me, when the 10 people were sleeping, were you able to sit down? Were the other people able to sit down, or did they have to stand up in the cell because there was no room? Және сіз 98 күн түрмеде өткізген кезде сіздің қол аяғыңызда кісенделген. Және сіз 42 адаммен бірге бір бөлмеде тұрғансыз. Және әр 10 адам ұйықтағанда қалғандары өстіп кезекпен күзетіп тұратынын айтқан екенсіз. Сол кезде басқа адамдар жалпы тік тұра ма, жоқ отыруына бола ма? Не істейді? Жоқ. Ол жерде жататын жамбас орын 7 кісілік қана. Соған сыйғанша жатады, сыймаған жаңа сол бірге күзетіп тұрамыз. Ол тікемізден тік ешқандай қозғалыс жоқ, 2 сағат тұрамыз. No, actually that cell room was only for 7 people, so that's why it wasn't possible for the others to lie down or sit down. That's why while the rest were sleeping, all the other guys would just stand up and without any movement. Thank you. During your 98 days, did you have any contact with your family? Сол 98 күннің ішінде отбасы мүшелеріңізбен байланысқа шыға алдыңыз ба? Жоқ. No, I haven't. Thank you. You were then transferred all over the place, but the first time was to a camp. They removed your handcuffs and your shackles, and you were allowed your own clothes. Was this camp different from before? Сізді бірнеше лагерлерге жеткізген, соның біріне барған кезде сіздің қол аяғыңыздағы кісендерді алып тастап, және өзіңіздің киімді киюге рұқсат етілген айтасыз. Осы лагер басқа лагерлерден қандай айырмашылығы болды? Жоқ әлде олар жалпы жақтан бірдей ме? Жалпы жақтан басқару тәсілі бірдей, бірақ тазалық жағы, жаңағы тамақ жағы ұқсамасыз болды. In general, all of them were the same, but the only difference was the food and the general condition there were much better. Thank you. Then a few weeks later, you were transferred back to prison. By the prison, do you mean to the detention center where you were handcuffed, or was it to the camp? Сосын кейін сіз қайтадан түрмеге алып барды депсіз, сол жерде түрме деп отырғаныңыз түрме ма, жоқ әлде ол да ұстап тұру орталығы ма, лагер ма? Ол Тарбағатай аймақтың сол жерде жеңіл жаза істегендердің жаңадан салған түрмесі екен. That was the prison in Tachung region for the minor criminals. That was a real prison. Right. Thank you. And then you said that this prison was newly built. Were the facilities any better? Сіз ол түрменің жаңадан салынғанын айтыпсыз, яғни ол жердегі құрылыс жақсырақ болды ма? Ол жердегі ішкі жағдай қалай? Қабаттар жақсы болды ма? Ол жерде қабат емес, бір этаж үй, бірақ үлкен сондай әдемі қылып салған. Бірақ тазалықтың барлығын осы өзіміз жасаймыз.
ішін түгел жаңағы орамал береді, сонымен сүртеміз. Ол жерде бір жатақта 42-39 әртүрлі санда жатады. Қабат төсек 3 қабат. It was a one-story building, and we would clean the rooms because we were given cloths to clean them. And there were from 39 to 42 people in each room. I forgot the last one. Oh, yeah. There were like three-level bunk beds. And what were the toilet facilities? Were they in the same room or outside? Tuvalet içinde oldu mu, yok sırtta oldu mu? Tuvalet var içinde, açık. The toilet was inside, but it was open. So was it a flushing toilet or just a bucket? Ол кәдімгі заманауи туалет па, суын жүгеруге болатын, әлде шелек па? Ол жаңа түрмеде заманауи туалет, бірақ беті ашық, бір жақ сол жатақтың бұрышында орналасқан. It was just like modern toilet, but it was located in the corner of the room, and it was open. Thank you. You then had some classes, and you say there was an ordinary class, a strongly managed class, and a strictly managed class. How do they divide you up into these three? Сосын сіздерге класстар жайында айтыпсыз. Қарапайым деңгейдегі қатты тәртіп астындағы және күшті тәртіп астындағы деп осындай бөліпсіз. Қалай бөлінген? Енді ол үшке бөлінген. Ол қытайша яңгуан, чаңгуан, пугуан деп бөледі. It was divided into three classes. In Chinese, Yangguan, like strict, in the Puguan, the normal one, ordinary regulation one, in the Changguan, the strong one. Yeah, sorry, I didn't quite understand. Was this in terms of your educational level, or was it related to something else, like being, more abusive? Ол сіздердің білім деңгейлеріңізге қарай бөлді ма, жоқ әлде басқаша мақсаттар болды ма? Жоқ, ол сол жерге келген адамдардың басына кигізген әртүрлі қылмыс бойынша бөлінді. According to the so-called crimes of the people, they were divided into different groups. Okay, thank you. Then barely a month later, there was a notice from a superior leadership to take you back to the camp. Who was the superior leadership? Сосын бір айдан кейін сізді жоғары деңгейдегі бағанағы басшы сізді қайтадан түрмеге баруға жіберуді айтыпты. Осы айтып отырғаныңыз кім, оның лауазымы қандай? Оның аты түрменің бастығы Пән деген, Қытай. Енді ол жерде біздің үйрену несімізде көбінде қарсы шықтық. Одан кейін енді мен сол жерде мектеп бітіргенім қытайша жарымы қазақша. Қытай тілінде несі барлығы жеткілікті білем. Өзіне біраз қарсы тұрғандықтан, кейін мен жақсы үйренбепсің, қайтадан сол түрмеге бар. Сол жерде үйреніп, сен қателігін танығаннан кейін, содан кейін өз жерге келесің деп мені түрмеге апарған сол болады. His surname was Pan, and he was the head of the prison. And the reason why he did so, because I resisted, and the reason for me to resist is because I went to both Kazakh and the Chinese language school, so my Chinese was really good. That's why I thought like I did not to learn this. And in the end, he said to me that I did not receive enough education. That's why I needed to send back. You said again you were sent back to a camp, but this time you had shackles and a hood on, whereas when you were in the camp before, they took all that off. Осы жолы сізді қайтадан лагерге алып барған кезде сізді қол аяғыңызды кісендеп және басыңызға қалта кигізіпті, бірақ оның алдында лагерге апарған кезде ондай болмаған. Солай ма?
Жоқ, әр жолда сыртқа шығарып, лагерь түрменің арасына жөткөгенде, қарақалпақ аяқ қолыңа көз жасап апарады. No, every time you are transferred between the prison and detention, the camp, you would be shackled and handcuffed and hooded. Okay, thank you. So it seems to me you went from the police station, the detention camp, detention center, then camp, then prison, then camp, and then back to prison. Why were they keeping on moving you? Сізді осылайша түрмеден лагерден ұстап тұрып ортаған, одан қайта лагерге, түрмеге осылай ары бері жөткеуінің себебі не деп ойлайсыз? Енді ол өте оңай, өзіне қарсы тұрдым. Сондықтан мен ары бері жөткеді. Одан бірінші рет мен анау тағы бір жөткеген кезде менің үйімдегі бала шағама, әйеліме телефон соғып, олардың Қазақстаннан Қытайға қайтып келуін ұйғарды. Мен оны атқармадым. Бірінші рет мені 3 айдың 17-сінен сол кезде мені қайтадан түрмеге апарды. Кейін Қазақстандағы саясат өзгеріп, неметкен кезде мені қайтадан 4 айдың 17-сі күні қайтадан жаңағы лагерге келген. The answer is very easy because I was against them all the time, against the rules all the time. And once the reason that they sent me to the prison is because they asked me to call my wife and children in Kazakhstan, so they and tell them to go back to China. I didn't do so, and then on March the 17th they sent me to prison, but after a month then they sent me back to the camp. Okay, so the last camp had factories. And these factories for making cars, garments, food and drinks. You wanted to do the garment factory. What were the conditions like in the factory? Ең соңғы лагерде завод бар екенін айтыпсыз. Ол жерде мәселен сіздерге талдауға рұқсат берген, тамақ жасау, тағы киім-кешек тігу деген сияқты сіз сол киім-кешек тігуге талдапсыз. Жалпы сол заводтың жағдайы туралы айтсаңыз, жағдайы қалай еді? Ол заводтың жағдайы сол мектептің бір бұрышында орналасқан, ішіндегі барлық киім тігу машинаның бәрі Жапондан кіргізген. Көбі ескі, жарымы жаңалау. Енді өз жерде киім тігеміз, кейін бұл киім тіккен завод істегендердің тұрмыш тамақ жеуі, одан кейін үстімізге берген киімі біршама жақсы болды. The factory was located on one corner of the same compound, and the sewing machines were mostly old, made in Japan machines, and some of them were new ones. And compared to the other facilities, the clothes the clothes we were given to wear were much better, and the quality of the food was better. Thank you. Just one last question. You're now at home. Have you any illnesses that were produced while you were under detention? Psychological or physical? Жалпы осы жағдайлардан кейін, тұтқындалғаннан кейін сізде қандай да психологиялық әлде дене жағынан, физикалық жағынан болсын ауру болды ма? Қандай да ауру? Өте үлкен маған бір андай құлағым тыңдау қабілетінен айырылды. Одан кейін денсаулық өте нашар болды. Мен кірген кезде 90 килограмм, 98 килограмм болды. Кейін шыққанда 71 килограммен шықтым. Сол кезде менің денсаулығым өте төмендеп, кішкене бір жұмыс істесем қара терге түсетін жағдайға түскен. Yes, I've lost my health because I lost my hearing ability. And in the very before being taken into the camp, I weighed 98 kilograms, and when I was released, I weighed only 71 kilos. And now I've become so weak that even doing some really simple things makes me get sweat a lot. Okay. Thank you very much indeed. You've been very helpful, and thank you for coming. Көп рахмет келгеніңіз үшін. Рахмет.
You describe a Kazakh man named Kosun who was beaten to death. And then your own experience on the 14th or 15th of October 2017, where you were also beaten and then subsequently taken to hospital. Why do you think they wanted to save your life but expend somebody else's life? Siz айтыпсыз, Qosun деген кісіні барынша өлгенге дейін ұрғанын, және қазан айының 15-і 2017 жылы сізді де қатты ұрғаны сонша сіз емханадан бірақ шығыпсыз. Жалпы осы кезде не ойладыңыз, сізде де қандай барын ұрып сол осылай? Жалпы ойыңыз қандай? Енді Qosun деген жігітті жаңа түрмеде оны ұрып өлтірген. Ол өлгенде сол күні дежурный сол күні Қырғыздікі Умақай деген. Ал енді мен өзім тағы да соның ұруына түсіп, мен сол больницадан бірақ шығып, жаңағы менің басымда сол көзімді ашқан кезде сол жерде түрменің екінші бастығы Тайыр деген қасымда отырғанын көргем. Мен сол түрмеде жатқан сол жерге больницадан шыққан кезде де мен креветте талып қалып, сол есін жиғанша менің қолымдағы аяғымда көздер алынбаған екен. Yes, the guy named Qosun was beaten up to death, and it was done by the Kyrgyz guy named Umaqay. And I was beaten up by the same guy, and I ended up in the hospital. And when I was in the hospital, the deputy head of the prison, Tayir, was there too. And when I came to myself, I realized that I had been shackled and handcuffed, even being laid down on the hospital bed. So when you were working in the factory, were you given a salary? And if so, was it enough to live on? Siz заводта істеген кезде сізге ақша төледі ма, және ол сіздің күнделікті тұрмысыңызға жеткілікті ақша болды ма? No, жоқ. And where was this factory? In which city or village or town? Бұл завод қай жерде, қалада ма, ауылда ма, қай жерде орналасқан? Қаланың сыртына орналасқан. It was outside the city. Which city? Қайсы қала? Тарбағатай. Тарбағатай. And you say that all the items that you sewed had no label on them except on one occasion, and then you were told to take it off. Since you left that factory, have you seen any of those clothes being sold online or in shops, anything similar to the things that you were making? Сіздер заводта киім тіккен кезде, негізінен ол киімнің маркаларын сізге көрсетпегенін айттыңыз, бірақ тек бір жағдайда сіздер көргенсіздер, одан басқа көрсетпеген. Жалпы сіз сол жерден шыққаннан кейін осы сіздер тіккен киімдердің қандайда сатылымда екенін көрдіңіз ба? Сатылымда екенін көргем жоқ, бірақ мен шыққаннан кейін 2018-12 айдың 23-і мен соны шыққаннан кейін мен үй қамақта болдым. Ешқандай еркіндік болмады. 2019 5 айдың 23-і Қазақстанға өздері шекарадан әкеліп өткізіп тастады. No, I haven't seen any of them being sold because I was released on December the 23rd, 2018, but I was still under house arrest until May the 23rd, the day that they accompanied me to the border with Kazakhstan. Okay, thank you. And the last question, as we're running out of time. So you were released, as you say, and you were able to leave the country. Do you know why they allowed you to leave the country? Соңғы сұрақ уақытқа байланысты. Жалпы сізді Қазақстанға шығармады, бірақ ең соңында жалпы Қазақстанға не үшін шығуға рұқсат берді? Менің бала-шағам, әйелім Қазақстанда болды. Сол кезде отбасыларын қауышу үшін бұларды алдында сондай бір саясат
өзгерді ме білмеймін. Сол кезде бізді бір қанша адамдарды Қазақстанға өткізді. Because my wife and children were in Kazakhstan, and I'm not sure, but sometime I think there was a policy, or the changes in policy, and that they allowed people, like family members, to be reunited. Thank you very much. Any questions from Council? Mr. Atabey, thank you very much for coming to the tribunal to give your evidence. I'm sorry that you had to disappear halfway through to give it from upstairs, but we have seen you, and we'll probably see you in the hall afterwards. And so your evidence is now concluded. Mr. Sabi, how long are you going to allow us for lunch? Отарбай мырза, сізге көп рахмет. Дегенмен орта жолда сіз жоғарыға шығып кетуге мәжбүр болдыңыз. Осындай келеңсіздіктер болғанына да қарамастан, жалпы сізді аздан соң осы залда көреміз деп ойлаймыз. Мен бір ең соңғы сөйлесіп бола ма? Can I speak something? Yes, but it's better if it's short. Болады, бірақ өте қысқа айтсаңыз. Мен енді біз осы Дүние ұйғыр құрылтайына кеп қатынасып отырмыз. Жалпы сол жақтағы түркі тілдестердің үнін жеткізу үшін. Енді менің тек артқа қайту жол жоқ. Тек осы алға. Енді осы жердегі Англияның осы маған осы жердің саяси бостандық беруін тілеймін. Yes, I came to give evidence on the tribunal which was organized by World Uyghur Congress, and I came here to be the voice of the Turkic Muslims who are suffering there. And another thing I would like to say or ask is that I asked the asylum status here, if it's possible. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Atabey. We were supposed to have a shortened lunch break of 40 minutes, but we are now 40 minutes over the time. So I suggest 40 minutes lunch break. Until when? That will bring us to 2:20. 2:20, everybody. Thank you very much. Assalamu alaikum, Şeyh Türkistanlıq əziz qarindaşlar, ekran aldıq əziz görürmənlər. Kravatmanlar Dünya Avrupa Diyet Televiziyasının Akmaydan programısı. Bu 9. ayının 10. günü başlanğan bu Xalqara Uyğur Sot Kollegiyasiningki 2-chi qitimliq soti mana bugun 3. kuni qadam qo'ydi va 3. kuni yerim kunlik qismi tugidi. Hozir bir tushlik dam olish chiqdi. Bu shu fursatdan foydalanib bugün 3 cesur lager şahidimiz, yani Qozog'istondan kelgan zo'r jafolar bilan, mushaqqatlar bilan kelgan 3 lager şahidimizning 2 nafari baya ko'rdinglar aziz qarindoshlar. Merdonlik bilan, jasurlik bilan ekranga chiqib, guvohlik berdi. Men bu qarindoshlarimizni sizlarga yana bir qayta tunishtirib o'tay. Tunji bo'lib bugun guvohlik bergan lager şahidimiz Baktali Nur efendim tunji bo'lib guvohlik berdi. Uningdan keyin Yerbaqt O'tarbay efendim hozir buni guvohlik berdi. Sizlar ham shohid bo'ldinglar, nihoyat madonlik bilan. Uningdan keyin 3-chi bizning lager şahidimiz, ya'ni Oltaydan O'ryenbek Kösibek. Bana bu inimiz bu birazdan keyin tushdan keyingi qismda guvohlik berdi. Yana bu qatam Londonga bevosita kelib guvohlik bergan 3 lager shahidimiz. Mana bu 3 nafar bizningki jasur
Kazak lagır şahitlerimiz. Mesela bir yerde Yerbakht efendim 6 aydan özü onundaki Bakhtali Nur efendim bayı birinci ulup tunculuk valık vergen Bakhtali efendim ilininki Çapçal'dan hakikaten tesirlendik silahı anıldığınla tesirlik, cesurluk bilen, medanlık bilen guvalık verdi. Bulamı şu Angliyaga, London'a kilişimi Kazakistan'dan asan bulmadı. Zor, capa, müşakkatler bilen geldi az kırındaşlar. Hazır biz bu kırındaşlarımızdan yürek sözlerini, tesiratlarını sizlerle ortaklaşa bulanı vakitlik muşu sot ötküzülüvatkan yani Churchill House Sarayı bu stüdyomuzu teklif kıldık. Hürmetlik Bakhtali efendim siz tunculuk valık verdiniz. Mesela hazır Xitay sizin sotulda nağa kaldı. Sizin soludu, sizin udu, kıynırdı, hakaret kıldı bay dediniz sotta, nağa cesurluk bilen. Siz hazır bana tuncu ketim Xitay'ın üstüden, Xitay'ın sotlavatkan bir sotta siz Xitay'ın üstüden şikayet kılış, arz kılış pürüstüge iyi oldunuz. Siz hazır kandak bir tuygudu, kandak bir hissiyatı şu valıkını berip boğandı ki mesela. Men katı kuvanıştamın öte. Осы жерге келіп, осы халықаралық ұйғыр сотына қатынасқандығым үшін қазақ атынан өте қуаныштамын. Сіздерге рахмет. Мен осы сотқа қатынасам деп кеше түні ұйықтаймын деп таң атқанша ұйықтай алмадым. Неге? Осы сөздер шыққалы бері түсіме осы Шығыс Түркістандағы бауырлас ұйғыр қазақ бауырларын таң атқанша түсіме кіріп ұйықтай алмай шықтым. Сол үшін осы ерге келіп қазақ атынан осы ұйғыр бауырластарымыздың сотына қатты қуаныштамын. Осы әңгімелерімді ішімдегі дертімді шығарып алғанға өте қуаныштамын. Рахмет сіздерге. Рахмет, hürmetlik Bakhtali efendim. Hakikaten bayı Bakhtali efendim bilen sotluk valık verip oğandaki zalda biraz kısa paranlış imkaniyetimiz buldu Bakhtali efendim bilen. Üzümü dedi ben şu lagırı çıkandaki uxlayamdan bulup akşam keçe uxlayamdan fakat 2 saat uxuldum dedi. Çünkü şu lagırdaki benimki Uygur, Kazak, Kırgız ve başka yerlik benim qarindaşlarım, Şarkı Türkistanlı qarindaşlarımın aç tatkan japaları, kıyın kıstaktır, uçurgan hakaretler köz aldım kilölüp, zaten uykum kemmedi dedi. Bana hazır bu şu sotu guvalık bergendeki işinin bir rahat boğaldığını bir yerde bir dep ötken buldu. Hürmetli Bakhtali Nur efendim, rahmet tebrikleymen sizine hakikaten ait keskin bir şekilde guvalık berdi. Bulup bir yerdeki bugünkü sottaki Lakin tesir kılığını sizinki, şu Xitay'ınki bayı söhbetlerdim, üzere akşam söhbetlerdim dedik. Vurup öttürüvesin meyildi, aşkıgan hakareti kaçıdımı deyim dediniz. Mesela bu vakitte sizde mesela kandak hakaret? Bizde az ұлттарда сендер айвансыңдар, сыңку деп боқтағандары, сендер мәңгі көретін күндерің осы. Сендер әргіз бас көтере алмайсыңдар, осы бұдан кейін көретін күндерің осы деп боқтағандары менің өте аянышты. Менің басқа жермен ұрып өлтіріп еткен болса разы едім. Сол сөздерге мен қатты ішімнен тебіренем. Соны ойласам, ұйықтайғым келмейді. Әлемге шейін мен осы сөзді айтып алғаныма, осы жерде осы сотта айтып алғаныма қатты қуаныштамын. Осы Қытайға қарсы бір ауыз болса да сөзімді айтып алдым, пікірімді. Рахмет сіздерге. Рахмет Bakhtali Nur efendim. Rahmet özü de ötüm aziz kırındaşta Şarkı Türkistan'ınki ili vilayetindeki Çapçal naisinin özü Şarkı Türkistan'lı Kazak kardeşimiz. Yeni bir cesur lagır şahitimiz bayağı guvalık verdi. Bana yenimizde oturdu. Yerbakht Otarabay efendim. Üzümü guvalık verdi. Hoş Yerbakht efendim siz bugün düşten burun kısmında sotun en ahırkı guvaçı oldunuz. Ben okşaş şu sualını sormakçı. Bakhtali efendim sorgan. Bana hazır sottu guvalıkını berip oldunuz. Hazır qanday bir tuyguda? Hazır bak özüm endi sonday жеңіл сезіліп жатырмын да. Өйткені мен Қытайдың маған жасаған соншалықты зұлым әрекеттерін бүтін дүнияға айтып өзім жеткізгеніме. Енді бұдан кейін тағы да сот болса, тағы да қатынасып осылардың және де ашкерлеп содардың барына қатынасуына мен әркез дайынмын. Сол үшін осы жолға дүние ұйғыр соты осы сіздердің бізді бір осындай бір орай беріп осы жерге қатынастырғандарына антайын рахмет айтамыз. Рахмет. Mesela hürmetlik bizninki çöçekli kardeşimiz Orionbek
Köksübek, bu da hazır iki öğlen, iki lager çaydı, iki dostumuz, takdirdeşiniz hazır guvalık verip oldu. Biraz rahat dilde kanımızın, iş kanımızın bir boşluğu aldık, aşağı kırındaşlarımızın derdi bir anlatı aldık dedi. Siz hazır guvalık verirsiniz mesela, üçten keyin sottu da biraz dinkin, tuncu olup. Siz qanday bir hissiyat, biraz ciddilik var mı sizde? Ciddilik var. Özümden osunda kelgenime rahmet aytам. Birinchi Allohga, ikkinchi osundagi Uyg'ur xalqarалық осы соташып отқан ағаларымызға Allah razı olsun деп айтамын. Одан кейін менің осында келудегі мақсатым ол жақта болған оқиғаны, басымнан өткен оқиғаны түгел айтуға, сұхбат беруге келдім. Шындықты айтуға жасырмай. Енді мен Қазақстанға қайтам, қайтып барғаннан кейін менің өмірім бір Алланың қолында деп білемін. Енді ол жаққа барып соттап жібере ме, жоқ әлде атып тастай ма, жоқ әлде пышақтап кете ме, жоқ әлде жоқ қылып жібере ме, бұның бәрі бір Алланың қолында. Бірақ та өзім басымнан өткен оқиғамды тек қана шындығымды айтамын. Соттаса соттасын, мен бәріне дайынмын. Енді мен өлсем де артында қазағым өлмесін. Менің армандаған мақсатым осы. Сіздерге көптен көп рахмет. Rahmet, hürmetli Oryanbek efendim, üstünlük hamisi Oryanbek, Kösbek bayımda büttüm, bizdeki çöçek kardeşimiz ama küçük biraz, bula kırganda biraz küçük atanız bilen billa 80 yıllarda Kazakistan'a çıkıp yerleşken bayımda iki kardeşimdeki guvalıkını alınanlar, biraz dinken Oryanbek efendimdeki mi guvalıkıga şahit polisler aziz kırındaşta. Hem biz hazırkını bu karındaşlarımız Kazakistan'da heldeki bütün Kazak, Uygur ve başka Şarkı Türkistanlı karındaşlarımız bulanın muvaffakiyeti için dua kılıvatıdı. Bulağı güzel tileklerdi bulavatkan karındaşlarımız var. Biz hazır bir Kazakistan'a ulunup bakayla. Mesela Kazakistan, mesela aziz karındaşlar bilirse bu Almata'daki Xitay konsulxanasının aldı da bizdeki şu lager tutqulları yıkıldı. Lager kurbalları yıkıldı. Yüzüne çıkındığın yağı toğutmay Xitay konsulxanası aldı da asası Kazak karındaşlarımız namayış kılıvatıdı. Her gündügüdek tosqulluqlığa, türlük nemelerge qaramay saqçılarının qattiq qopallık bilen orılışı qaramasdan davamlaştırıp azıcık cesurlukla kılıvatıdı. Benim atanam nerede, buruqtu kaldırım nerede, yolduşum nerede veya ki dadam nerede, anam nerede degan namayishni qilib kelyapti ve bu namayishga başlamchilik qilayotgan bizningki Kazak qarindishimiz bu yerda Baybulat efendim ba Qozog'iston Olmutida biz Baybulat efendimga bir kuni ulinib baqayli hurmatli Baxtiyor efendim yurak so'zlarini bir anglab baqayli. Xo'sh, masalan avval qatammi bu efendim Xitay maaşı aldığın qatam maaşı guvalık berishdi işte burun şahitlar şunda qattiq hujum qilganda psixologiya jihatdan ta'dis silib seni unda qilamiz bunda qilamiz Sayragul Saidbay bizning Qozoq qarindishimiz guvalık berishdan burun Xitay bexatarlik tarmoqlari telefon qilib rahatsız qilib qilgan ama hech qanday parvo qilmay qo'rqmay kelib jasorat bilan bir xonim kelib sotda guvalık bergan. Masalan sizlarga mana shunday bir besim bo'ldimi? Masalan sizlerden bir aşında endişe ya teşviş bir nasıl oldu mu? İşkinlerde. Oldu. Oldu mu? Aşında terdit besimler oldu danlar. Oldu. Aylıklıkını görüp ayalımga. Sana yol düşün bir yakı ketip bir chet devletlerge barıp suhbat vermesin, sotlarga katnaşpasın. Xitayдың тапсырған немесе екен. Мындай болған істерді ешкімге айтпасын, сендерге ақша береміз, қайтып келіңдер дегендей әңгімелерді айтып. Mesela sizge mi? Diyarbakır efendim sizge mi işte besim oldu mu? Okşaş. Okşaş. İşinizden okşaş. Aşı nime deyimiz var? Avazın namen tıkvağımız var. Ya ilavak avaz ne ilavak naşa kılgan. Bizning Kazakistan'ın Xitayning evetken adamlar yaşadı. Endi o Kazakistan bizge çıkmaydı onun çatağı yok. Lekin şu Kazakistan'a kelgen şu Xitayning adamları şu hizmet işlevatdı. Xitayning kelgen adamları Allah bevosita aşağıda turup bevosita oilanglarga besim shiltib bormisin, sotga chiqmisin, ularning sotga chiqmisin debmi Allah razı olsun. Mana ko'rdinglar aziz qarindoshlar. Mana hozir chet ellarda biz necha minglagan lager shoirlar bor deymiz. Bu vaqtda xabarimiz bor. O'tganda Baxtiyor efendimni Turkiyaga borgan vaqtida shu sotqa guvohchilarni taklif qilish, qizib chiqish uchun borgan vaqtida Baxtiyor efendimni bilib kelgan nurg'un necha yuzlagan lager faqat Turkiyada bor. Qozog'istonda bor, ama hozir masalan sizlar bilgan sizlarga tunilgan lager shoirlar faqat 9 nafarda. Burunqi hazır bula yani 3 öğlen koşuldu bununla. Güzel bir alaylık varmış Uygur
lager şahit bilen şu Kazak qarindoshlarımızın arasında. Çünkü bulağı boğan besim bizi Uyghur lager şahitleri qarğan çağda neticesi yuqori. Çünkü bularniki abay dep ötdi. Bir devlet emas, ikki devlet hem bir neçe o'rindan bulağı her xil besimler şekilleniyotidu. Yani bulağı o'ziniki ba'zi Kazak qarindoshlarımı tushunishmaslik tufaylidan bularning qilayotgan ishining xatoligini, hatto bularni noto'g'ri ishlar bilan shug'ullanayotganligi to'g'riliq besim qilayotganlar bor. Ya'ni Uyg'urlar o'ziniki millat tarafida yo'qotilayotganligiga shohidlik bersa, bular o'ziniki Uyg'ur qarindoshlarininki beshiga tushayotgan, ham o'zi qozoqlarning beshiga tushayotgan Xitoyning zulmiga guvohlik berishdan boshqa mushu o'zining ichidagi sirtidagi Xitoy emas, hatto Qozog'iston davlatniki besimga qarshi guvohlik beryapti. Bir kembigen asan emas. Onun üstüne bu qarindoshlarımızın hiç qaysısının hizmeti yok. Qozog'iston bu balalar hizmet kılanmaydı, hizmet kısmı hiç kim almaydı. Çünkü guvohlik berdi bular. Bularning ailesinin qanchalik nachar sharoit ekanligini biz shu balalarning o'zi bildi, boshqalar bilmaydi. Biz bu balalar bilan uzun yaqin guvohlik jarayonida akufkada qarindoshlar bo'lib ketdik, lekin mushular qarab turib biz o'zimizning vijdonini ham bir qatim so'roq qilib beqishimiz kerak. Ben tövende Kazakistan'daki qarindoshlar bilan bir uluşbaqay. Alışbaqay bayı Bektir efendim dedi, bayıyalık Baktali efendim dedi. Aşı lagırdaki qarindoshlarım meninki köz aldığımga kelip uykum kelmey, kecha için başında uykum kelmey uxlayamadım. Mana aşı lagırdaki meninki taqdirdoshlarımniki çekivatkan azaptır, dert elemlerini bir dünya xalqaro jamoatchilikka oldida pash qilaligim uchun nayte xursand buldum, rahatladım, içim nayte rahatlandı dedi. Şunu bir yerde mushundaq munbarlarni keçib kelgan guvohchilik bo'lishni, shohid bo'lish uchun o'zini qochirib kelgan qarindoshlarimiz biraz izzat atishni bilish kerak, biraz jasorat qilish kerak. Assalomu alaykum. O'lmaymiz bu yerda bir Allohdan qo'rqayli, biz Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqmaymiz. Qanday qilay? Bu nayte o'rinliq bir gap. Va alaykum assalom. Baybulat efendim. Kamerani? Yaxshi, nimani chiqarsınız? Kamerani. Kameranız açılmadı. Kamera açılmadı. Kamerayı açın. Oslay so'sam bo'ladimi? Assalomu alaykum. Mana. Ha, chiqdi. Assalomu alaykum. Oslay so'sam bo'ladimi? Bo'ldi. Va alaykum assalom. Qandaq Baybulat efendim yaxshi tudingiz? Yaxshi tudingiz. Sizni avar qildik. Rahmat aziz qarindoshlar. Bu 100 kundan buyon konsulxonasining oldida norozilik namoyishi o'tkazayotgan lagerlar yiqildi, mana endi bor. Bugun bu namoyish ekan Xitoy konsuli. Hurmatli Baybulat efendim. Biz hozir konsulxonasining oldidan konsulxonasining oldida Almatadagi. Mene bu Almatadagi Xitoyning konsulxonasi. Siz hozir Xitoy konsulxonasida hozir sizlar? Biz hozir Xitoy konsulxonasining oldida Almatadagi Allah kuch quvvat bersin qarindoshlarımızga, hammanglarga shu fidokor shu Xitoy konsulxonasining oldida 100 kunning yog'i namoyish qilayotgan bütün qarindoshlarımizdan Allah razı olsun. Yani bir narsa bu qarindoshimiz Qozog'istondagi bexatarlik o'rinlari tarafidan 4-5 qatim tutib solangan bo'lsa-mu, hozirgacha bu qarindoshlar o'z urug' tuqqanlarining da'vosini qilishni to'xtatib boqmadi. Mana hozir ko'rdinglar 217-kuni ekan, bugun mana Xitoyninki Almatadagi konsulxonasining oldida namoyish o'tkazilibdi va namoyish o'tkazayotgan maydonga bog'landik. Bular ya'ni meningki bayim deb o'tgandek lager qurbonlari, yiqildi bular. Otalari tutqun qilingan, urug' tuqqanlari tutqun qilingan, oilasidan ayrilgan. Mana shuning uchun shu oilamni qo'yib tuqqanlarimni qo'yib degan nimadan norozilik namoyish o'tkazdi. Xo'sh, Baybulat efendim bugun bu Londondagi xalqaro Uyg'ur sud kollegiysida bugun buni efendim uningdan Yarbaqat o'tarmay qaytaydingizmi? Hadi. Da'vosingiz eshitilmay жатыр. Haqida guvohlik berdi, balkim ko'rish imkoniyatimiz bo'lmadi. Uningdagi efendim birazdan keyin guvohlik berdi. Bularninki bu guvohlik so'qib kelib guvohlik berganligiga qanday qaraysiz? Biz uchun o'sha kishilarning Qozog'istondan barib Londonga qarshi suvi hozir bugun жағдай.
осы Лондонға келіп сотты ұйымдастырған гуалық берді сотта. Ерекше үлкен алғысымызды айтамыз. Ол біздің Қытайдағы жазықсыз қамауда отырған туысқандарымыздың қамаудан, түрмеден, концлагерьден және үй қамаудан босап, Қазақстанға келуінде өте үлкен ықпал етеді деп сенеміз. Rahmet. Baybalat efendim, hazır mesela bu namayışınla 217 gün ökünüşke oraya 217 gün boşta namayışını kılıvatmışlar. Hazır kıldı. Bu hazırlıkçı bu Xitay konsolisi sizlerin bu telefonlarına bir cevap verdi mi? Bu namayış 217 günün yağı sizler kandak bir kıyınçılıklarına kandak bir tozaldılar sürdüler. Xitay bir cevap verdi mi sizlerin telefonlarına? Bizim işimizdeki en ülken kısım ne ki Halit apamız bu kısmın 3 balası birde Xitayda қамауда отыр. Ең жасы осында мінеки жас келіншек әйел кісілер бар. Әрине бастапта осы Қытай консулының алдына шыққан кезде 100 күннен кейін Алматы қалалық полиция департаментінің полицейлері бұл кісілерді бірнеше мәрте ұстап айыппұлдар салған кезі болды. Және осы кісілердің қасында жүрген тікелей эфирге түсіп жүрген мені де бірнеше рет полиция бөліміне ұстап апарған кездерде болды. Айыппұл салған кезде болды және түрмеге қамаған кездерде болды. Енді түрмеде болғанда уақытша қамау орталықтарында. Бірақ осы соңғы кезде біз осы Қытай консулының алдында қонып жатырмыз. Әзірге тыныш. Бірақ осы соңғы кезде біз осы Қытай консулының алдында қонып жатырмыз. Әзірге тыныш. Allah razı olsun. Qarindoshlarimiz bizning duoyimiz har zaman sizlar bilan birga, Sharq Turkiston xalqining duosi har zaman birga. Allah ishimizni qulay qilsin. Mana bu uch qarindoshimiz bu shu lagerlardan qutulib, ming bir tasda jafo mushaqqatlarni tatib, ming o'lib, ming tirilib, mana sog' salomat bugun Londonga kelib, bu yerda sotda xalqaro Uyg'ur sud kollegisida guvohlik berdi. Inshaalloh ashadagi biz tilaymiz, duo qilamiz. Shu namoyish qilayotgan qarindoshlarimizningki, urug' tuqqanlarningki, patroq shu Xitoyning zindondan Біздің бұл наразылығымыз ешқашан тоқтамайды. Біздің тұтқандарымыз келмейінше. Біздің тұтқандарымыз қашан Қытайдың түрмесінен, концлагерьден және үй қамауынан шығып, Қазақстанға келеді. Сол кезде ғана бұл қарсылығымыз, бұл наразылығымыз тоқтайды. Оған дейін қасықтай қанымыз, шыбындай жанымыз қалғанша бар күшімізді салып күресеміз. Біздің тұтқандарымыз қашан Қытайдың түрмесінен, концлагерьден және үй қамауынан шығып, Қазақстанға келеді, сол кезде ғана бұл қарсылығымыз, бұл наразылығымыз тоқтайды. Оған дейін қасықтай қанымыз, шыбындай жанымыз қалғанша бар күшімізді салып күресеміз. Allah hammamiz kuch-quvvat bersin. Hurmatli Baqtali Yarbaqt efendim bu Qozog'istondagi bu qarindoshlarimizningki masalan fidokor, jasur qarindoshlarimiz deymiz. Mana qo'rqmay Qozog'iston bilan Xitoyning munosabatini bilamiz hozir. Shunday bir sharoitda mana shu jasur onalarimiz, singillarimiz, adillarimiz chiqib bu namoyishni qilib o'tibdi. Bu yerda Baybolat efendim boshliq bütün qarindoshlarımizga yurakdan salom. Duayımız her zaman sizler bilen billah. Allah sizlerin texnik kuch-quvvatga yetsin. Yarbaqt efendim bu qarindoshlarımizga sizningki deydigan yurak so'zingiz bormi Londondan? Bor. Сіздердің сол Лондон сотына барғандарыңызға біз өте қуаныштымыз. Біз бұл жерде яғни жалғасты бұл әрбір сотқа барып қатынасамыз. Сіздердің осы соттан қатысуларыңыздан жауаптарыңызды алып, көңілдерің көншіп, үйлерің отбасы оралғанша біз осы жерде қайтпаймыз. Жақсы, рахмет. Біз де сіздермен біргеміз. Лондон сотына барғандарыңызға өте қуаныштымыз. Біз бәріміз бірге барғандай болдық. Rahmet sizin yürek sözünüz. Amin, amin. Rahmet. Baybolat bavurım, birgemiz biz. Birgemiz. Hemen birgemiz. Bәріміз біргеміз. Hürmet Baybolat efendim sizin avar edem. Siz üç balamız deyim. Rahmeye satı aldı, rahmen orada rahmen. Siz köp rahmet. Ahir verden yürek sözünüz var mı?
Мен Алтынай Бұны бір сөз. Жолдасым Ерболат Құсманұлы қазірге дейін Қазақстанға келе алмай отыр. Қазақстан террорист мемлекет деп. Мен Құлнұр Қостөйлет. Мен Құдай қосқан қосағын сәрсенбіге ақпар 2017-те шекарадан өткен кезде телефоннан WhatsApp шықты деп ұстап кетті. Содан бері отбасымызға жібермей отыр. Мен Макен Жамила, мен екі туысымды іздеймін. Біреу менің туған інім Нұрлан Макен ұлы. Екінші менің күйеуім Тоқтар Оспанғали ұлы. Менің анам Анархан Қанатбек 71 жаста тек намаз оқығандығы үшін 11 жылға сотталды. Мен Нұрсат Ермекбайқызы, туған ағам Бірлесбек Ермекбайұлы имам болған үшін жазықсыз Қытайдың кинасының құрбаны болып, ағам түрмеде 12 жылға сотталып кетті. Ағам араша болыңыздар. Мен Мырзан Алмақан, туған ағам Бақытқан Мырзанұлы, имам болдың деп 14 жылға соттап отыр. Қазір 5 жыл болды, сотталып жатыр. Үрімжі қаласы Бейінтан түрмесінде жатыр. Жазықсыз. Менің туған ағам. Сонен кейін айта кететін мына кісі Жарқынбек деген кісі Тұрсынғұл Нұрахай тетеміздің күйеуі. 10 жылға сотталған осы Қазақстанға келген үшін. Мына жерде Азамат Айболатұлы Гүлбарам Өмірәлі тетеміздің бауырының баласы. Мына жерде Кенжебек Анархан. Мына жерде Қастер Әкімханның отбасы, әйелі, балалары отыр. Мына жерде менің інім Баймұрат Наурызбек мұнда түрмеде отыр. Жалпы сіздердің бізге осылай тікелей эфирге шығып, біздің хал жағдайымыздан хабардар болып жатқандарыңызға көп рахмет. Осы Лондонда өтіп жатқан ұйғыр сотын, осы ұйғыр трибунасын ұйымдастырған барлық ұйымдастырушыларға, қатысушыларға баршаңызға Алла разы болсын. Осы ісімізден үлкен нәтиже шығады деген үлкен үміттеміз. Рахмет баршаңызға. Sizlerge Allah'tan şükür tileyimiz. Rahmet hemmanlarga Allah'tan şükür tileyimiz. Az kırındaşta hakikaten konuğumuzun ait yerim boldu. Рахмет баршаңызға. Сіздердің уақыттарыңызды алмайық. Біз осы іс-шарамызды жалғастыра береміз. Рахмет баршаңызға. Рахмет. Әз қырындаштар, көдіңлі hakikaten көзіміз yaşardan ait, hayacanlandık, жүргіміз ait qattiq azaplandı. Muşu körünüşlerini görüp Mustabit Komünist Xitay hakimiyetinin ne kadar rezil, ne kadar faşist, ne kadar bir işplas hakimiyet boğallığını ama körüp ağıl buludu. Aşın aziz kırındaşlarımız 217 günün yağı artık sözleştiğine hacısı yok. Yol dışına arılğanlar var, dadısına arılğanlar var, balısına arılğanlar var. Bana hazırlıca ola vatanda xuddi şu kardeşimiz burun azap uqubat çekkendek hazır azap uqubat çekiklik Allah şu Qozog'istondagi qarindoshlarimizningki ishlarini oson qilsin. Sizlarga ko'p rahmat. Birozdan keyin hurmatli bizning 3-lager shoidimiz O'ryanbek Ko'sbek efendimga birozdan keyingi boshlanadigan sudda muvaffaqiyat tilaymiz. Aziz qarindoshlar, hozir suhbatimiz hurmatli Baxtiyor Ömer efendimning riyosatchiligidan davom qiladi. Biz ba'zi davlatlarga ulinamiz va muhim suhbatlarimiz bo'ladi. Boshlang'ich oraliqda men bu qarindoshlarimizni uzib riyosatchilikni Baxtiyor Ömer efendimga o'tkazmayman. Aziz qarindoshlar, birozdan keyin ko'rishamiz. Tamam, rahmat. Rahmat. Assalamu alaikum qarindoshlar. Hozir tushlik damlash vaqtidan foydalanib bir necha sirtdan sotni yaqindan ta'qib etayotgan Uyg'ur faoliyatchilar, siyosatchilar bilan ko'rishmoqchi. Dunyo Uyg'ur qurultoyiniki ijroiya komiteti raisi Samat Ablo apandi, muavin raisi Samat Ablo apandi bilan bo'lishmoqayli. Hozir bu yerda texnik xodimlar ovozni sinayotganligi uchun bir sal shovqin bor.
Assalomu alaykum Samat. Va alaykum assalom. Surat pardon. Nahmedan tartish programmamizga hoş geldiniz. Rahmat, Baxtiyor. Balkim necha kundan shu Nahmedanni yaqindan ko'rib kelyapsiz. Ovoz sizniki o'sha 3-kunga qadam qo'ydi, 2-kunga qadam qo'ydi, 2-qatim. Sizniki o'zingizniki bo'lgan taassurotingizni so'zlab bersangiz. Ovoz balkim yaxshi chiqmayotidi, chunki tuvanda ovoz chiqmayotidi. G'ij ovoz bor. Marhamat Samat. Ne bo'ldi? Assalomu alaykum Baxtiyor efendim. Assalomu alaykum. Ekran oldidagi qarindoshlar. Ovozim kelyaptimi Baxtiyor? Kelyapti. Men Ben 3 günden beri soatning ikkinchi qatimliq soatni ko'ryapman. Bu qatimki soat o'xshashsa
Ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshasa ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshasa ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshasa ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshasa
Ben 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshasa ben 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshasa
Ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshashsa ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshashsa ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Ben bu 3 günden beri sotning ikkinchi qatimliq sotni ko'ryapman. Bu qatimki sot o'xshashsa